Sen dualarım içindeki en güzelsin. Balkim şunun için kalbim senge aşıktır. Muallif Dilorom Qosimova. Asıl muhabbat. Har insonda shisha kabi nozik ko'ngil bor. Men hozir 18 yoshdaman. Tikuvchilik hunarini mukammal darajada egallaganman. Maktabda ham yaxshi baholarga o'qib bitirdim. Tim qora sochlarim belimga tushadi. Yaqinlarimdan aytishicha qora mag'iz bo'lsam ham istarali, yuzi nurli qiz ekanman. Bu gaplar menga juda yoqadi. Ammo men hamma qatori sevib, sevilib, shirin orzular qilib ulg'aymadim. Sababi men gapira olmayman. Sodda tilda aytganda, saquvman. Ammo bu hech qachon menga xalal bermagan bir ish qilishimga. Ba'zi-ba'zida men ham qo'shiq xirgoya qilgim keladi. Qur'onni ovoz chiqarib o'qigim keladi. Ammo bu imkonsiz. Maktabni tamomlab uyda tikuvchilik bilan shug'ullana boshladim. Alhamdulillah, yosh bo'lsam ham ikki shogirdim bor. Ularga hunar o'rgatish menga juda yoqadi. Men faqat saqovman xolos. Eshita olaman. Aqlim hamma narsaga yetadi. Ammo hozir deyarli hammaga to'rt murchasi sog' bo'lganlargina kerak. Qalb bilan hech kimni ishi yo'q. Uyda oila a'zolarimiz bilan qo'l mimikasi orqali gaplashaman. Buyurtmachilar bilan esa avval ularni tinglab, keyin qog'ozga o'zimni fikr va gaplarimni yozib bildiraman. Dugonalarim birin-ketin unashtirilib to'ylari bo'la boshladi. Men o'zim uchun liboslar tikib o'shalarni kiyib borardim. To'g'risi, menga avval tikilgan nigohlarni payqayman. Ammo so'qovligim sabab bunday nigohlardan ta'sirlanishdan o'zimni tiyaman. Qiz bolani hayajon bosadi albatta. Lekin men haqimda bilgach ularning nigohi o'zgarishi, ya'ni achinish hissiga yoki de umuman uzilishini avvaldan taxmin qilganim uchun bu narsalarga umid qilishga ham qo'rqaman. Namozda, sajdada doim shunday tuyg'udan asrashini Allohdan so'rayman. Asta-asta sinfdosh dugonalarimni to'yib bo'lib, deyarli qizlar qolmadi mendenga. Qishloq joyda yashaganimiz uchun ko'pchilik qizlar o'qimasdi. Bu orada 3 yil o'tganda men 21 yoshda edim. Shu 3 yil davomida 10 ta qizga tikuvchilikni o'rgatib, usta qilib chiqardim. Hozirda yana 4 ta shogirdim bor. Menga ham sovchi kela boshlagandi bu yillar davomida. Ammo yoshi ancha katta. Hatto dadam tengalardan ham bor edi. Meni haqqim yo'qdir nozlanishga. Ammo meni aybim faqat zabonsizligim edi. Aqlim ko'p narsaga yetardi. Unday amakilarga nechanchidir ayol bo'lgandan o'zim tengi yigit qizlarga ona bo'lgandan o'z hayotimni shunday ichi davom ettirganim yaxshi. Birovga zararim tegmasa, hunarim orqasidan topgan daromadimda ro'zg'orga qarashsam, men sig'indi ham emasman. Hammani munosabati yaxshi oilamda, ammo bir kun bir qarorga kelishga majbur qilarkan hayot. Meni so'roqlab kelayotganlarning soni kundan kunga ko'paya boshladi. Nuqsonim unchalik katta emasdi. Shu sababmi uyimizdan ayollarni keti uzilmasdi. Lekin baribir bir manfaat ko'zlashayotganini sezardim. Ayajon, menimcha ular Nilufarni hunari orqasidan topadigan mablag'iga qiziqayapti-yu. Kelinoyimni gapidan sergak tortdim. Gap poylash odatim yo'q-ku. Gap men haqida ekani uchun qiziqdim. Nega unday deysiz, kelin? Bir kiyim ko'ylakni qanchaga tikadi? Haqqini talab qilib olish kerak-da. Yana shunga o'xshagan gaplarga aytaman-da. O'zi ko'nglim chopmadi qizim. Uchinchi xotinlikka so'rashyapti. Undan ko'ra uyda olib o'tirganim ham yaxshi. Mana shu holat edi. Doim yosh katta va nechanchidir xotin qilishga so'rashardi. Bir kuni o'zimdan 5 yosh katta insondan sovchi keldi. Hali uylanmagan. Bir yil oldin avtohalokat natijasida oyoqlari ishlamay qolgan ekan. Fotihalangan sevgan qizi uni bu holatda tashlab ketgan ekan. Nega meni so'rashdi, zabonsiz ekanim uchunmi? Uchrashdim. Yuzi nurli, istarali yigit. So'zlari ham ma'noli. Buvim mahallasidagi dadamdan bir necha yosh kichik insonga rozilik berganini aytdi. Men erda yotganim yo'q edi-ku. Ichimdan toshib ketayotgan bir dunyo gaplarim tomog'imga tiqildi. Qani endi soqov bo'lmasaydim, bor hislarimni to'kib solsam,
men rozi bo'lmayotgandim. Ammo majbur bo'ldim. Deyarli farzandi tengi qizga ko'z tikkan amakidan qutulish uchun o'sha yigitga roziligi berdim. Har qalay u parvarishga ham muhtoj, men esa aqlim joyida. Unga suyanch bo'la olaman. Har qalay bu dadam tengi insonni qo'yniga kirib, o'zim tengqur farzandlarini o'g'lim, qizim deyishdan ko'ra afzalroq. Rozi bo'lganingizdan quvondim rosta. O'sha yigit bilan bir xonada yolg'izman. Javob qaytara olmayman. Xijolatdaman. Nilufar, uni yuziga qaradim. Keyin afsuslanmaysizmi? Savoliga bosh silkib yo'q ishorasini qildim. Rahmat sizga. Biz hali havas qilgulik juftlik bo'lamiz. Men ilk bor yigit zoti oldida hayajonlandim. Ishona olmasdim bo'layotgan voqealarga. Hammasi tez. Juda ham tez bo'ldi. Yigitning ismi Anvar edi. Bizdan oldingi mahallada yashashardi. To'yimiz belgilanib zakstan ham o'tdik. Kelin, siz yuravering. Men o'zim Anvarni yetaklayman dedilar biz bilan kelgan qarindoshi. Men esa o'zim degandek aravachaga qo'l cho'zdim. Bunda ikki erkak qiyofasida mamnunlik aks etdi. Nilfar, senga qiyin emasmi? Anvarga so'radilar. Men yana bosh silkib inkor etdim. Qo'ling orqali suhbatlashishimiz mumkin. Men imo ishoralarini o'rgandim. Ularni mana shu gapi meni ko'zlarim yoshlanishiga sabab bo'ldi. Nahotki meni tushunish uchun ularni o'rgangan bo'lsa. Nega yig'laysan? Men seni xursand qilmoqchi edim dedi. Boshini xiyol ortga tashlab menga boqarkan. Juda ham xursandman. Qo'l harakatlari bilan jilmayib unga tushuntirdim. Unday bo'lsa yaxshi. Hech yig'lamagin, xo'pmi? Xo'p, yana jilmaydim. Ichimdan qandaydir iliqlik tuya boshladim qarshimdagi insonga nisbatan. Hamma narsa o'z o'rnida bo'lib, to'yimiz ham bo'lib o'tdi. To'y islomiy tarzda o'tdi. Bir kun oldin nikoh o'qildi. Bizga hamma baxt tiladi. Ya'ni meni yaqinlarim, dugonalarim kelib, oila baxti nasib etgani uchun baxtli bo'lishimizga shirin tilaklar bildirib o'tishdi. Meni kattalar oq fotihasi bilan yangi uyim bo'lmish kiyovni uyiga olib ketishdi. Meni ilk kechada hayron qilgan narsa Anvar akam shu holida namoz o'qiymiz Nilfar degani bo'ldi. Ba'zi insonlar bor. To'rt muchchasi sog' bo'lsa ham namozga kelganda erinchoqlik qilishadi. Ba'zi insonlar bor, namoz o'qib turib ham dillarni og'ritadi. Menga ilm o'rgatgan muallimi ustozim hech qachon dil og'rituvchilardan bo'lma deb ko'p ta'kidlardi. Ilm o'rganishim ham biroz cho'zilgan. Hamma o'qib dars topshirsa, menda buni imkoni yo'q edi. Muallimam aytgan arab harflarini men yozib ko'rsatardim. Ammo shukrki o'rganib olganman. Biz birgalikda namoz o'qidik. Nilfaram, dedilar yoqimli ovozda. Egalik qo'shimchasi qo'shilganigami yoki halolim tomonidan aytilganigami? Bu juda yoqimli va chiroyli eshitildi. Hayajondan jovdirabgina nigohimni ularga qaratdim. Kel, bu kecha bir-birimiz haqimizda gaplashamiz, dedilar. Men oddiylikda o'tgan hayotimni ularga so'zlab berdim. Bular juda zerikarli gaplar. Boshingizni og'ritib yubormadimmi? Men hayotimni asosiy sahifalarini ishoralar orqali tushuntirar ekanman. Ko'z uzmay meni kuzatdilar. O'zimdan yana xijolat bo'ldim. Meni zabonsizligim deb ko'zlari tolib qolmadimikan? Halolim bilan bog'liq har narsa menga qiziq, dedi savolimga javoban. Yuzimga nogohon kulgu yugurdi. Siz ham so'zlab bering. Menmi? O'ylanib qoldi-da. Boshqa safar. Kel, bugun uxlaylik, dedi yuzimga boqib. Kelajagini birga xayol qilgan insonidan ayrilish og'riqlimi? O'zimga tushunmasdim. Nega bu savolni berganimga ham. Bu samimiy insonni ichki kechinmasiga juda qiziqdim. Boshimga tushgan ko'ngilsizlikdan bir narsani tushundim. Birga xayol surish, birga hayot qurishgacha yetib bormasligi mumkin ekan. Siniq jilmaydilar. Endi uxla, kech bo'ldi. Boshqa kuni aytib beraman, dedilar. Men itoatkorona bosh silkadim. Keling, yotib olishingizga yordamlashaman. Aravachasini yotoq yoniga surdim. Senga og'irligim tushmaydimi? Yo'q. Bu meni vazifam-ku. Anvar akaga yotog'iga yotib olishiga ko'maklashdim. Rahmat senga. Arzimaydi, jilmaydim. Men hozir shkafni ochib o'zimga tungi libos qidirdim. Ko'pini kiyish tugul qarashga ham uyaladi inson. Bir ixcham pijama oldim.
Xayriyat, bitta bo'lsa ham yopig'i bor ekan. Tortinibgina yotoq yoniga bordim. Uyalma. Kel, uxlay qol. Ancha kech bo'ldi. Indamay uni yoniga, yotoqni chetiga yotib oldim. Avval hech tuymagan qandaydir ajib hisni tuydim. Ohista ko'zlarimni yumdim. His qilyapman. Menga qadalgan nigohlarni. Yuzlarim qiziy boshladi. Uyqu eltib uxlab qoldim axira. Nilufar. Nilufar. Tanish. Allaqachon qadrligi ham aylangan ovozdan ko'zlarimni erinibgina ochdim. Nilufar, charchaganmiding? Uzr, uxlab qolibman. Bomdod vaqti bo'lyapti. Seni shunga uyg'otgandim. Aslida bezovta qilmoqchi emasdim. Lekin, dedi o'zidan xijolat bo'lib. Rahmat sizga. Aslida men sizni uyg'otishim kerak edi. Tez o'rnimdan turib Anvar akani aravasiga o'tishga ko'maklashdim. Hammomga olib kirdim. O'zim amallayman. Seni qiynab qo'yibman. Unday emas. Bu meni vazifam. Ularga tahorat olishga yordam berdim. Aslida yuz qo'lni yuvganda masx tortganda o'zi suv quyib ishlatsa savobli deyilgan. Ammo Anvar akaga biroz qiyin. Oyoqlarni kichik tog'orichida yuvib o'zim artib qo'ydim. Rahmat senga, dedilar yuzimga mamnun boqib. Arzimaydi. Endi meni biroz kutib turing. Anvar akani yotoqxonaga olib chiqib, keyin o'zim tahorat olib namozga tayyorgarlik ko'rdim. Birga namoz o'qidik. Allohdan Anvar akani oyoqlariga shifo so'rab duo qildim. Men nima qilaman endi? Bilmadim. Avval uylanib ko'rmaganman. Birinchi tongda nima qilishlarini bilmayman, jilmaydilar. Birinchi tongda chiqmaydi. Sen qayerdan bilasan? Tushunarsiz qaradi. Yoki senda birinchisi emasmi? Gapidan ko'zim va og'zim teng ochildi-yu. Bu nima deganingiz? Sekinroq harakatlantirdi barmoqlaringni. Men yaqinda o'rgandim-ku. Tez harakat qilsang, anglamay qolaman. Ularni gapidan keyin barmoqlarimni biroz tez harakatlantirib yuboribman. Kelnoyim ilk tongidan chiqmagan. Shundan bilaman. Sal qovog'imni uydim. Anvar aka jilmaydilar. Sal egilgan. Men tushunqiramaygina xiyol egildim. Ikki yelkamdan tutib o'ziga tortdi. Peshonamda Anvar akani lablarini his qildim. Menda harorat ko'tarilishi sodir bo'ldi-yu. Tirnog'imdan soch tolamgacha qizigandek bo'ldim. Barcha odumlarni o'tkazishdi. Men kechgacha o'sha qaynoq harorat bilan yurdim. Tushlikda Anvar akani menga jilmayib qarashlardan uyalib ketdim. Qizim, men ertaroq yotaman. Anchagina charchabman shekilli. Yanayam sizga rahmat. O'g'limga yelkadoshi bo'lishga rozi bo'lganingiz uchun. Ilohim o'zingizdan ko'payib, havas qilgulik oilalardan bo'linglar. Ayajon, ya'ni Anvar akani oilalari ko'zlarida yosh bilan rahmat aytib duo qildilar. Qani endi bu duolar uchun minnatdorlik bildira olsam, yaxshi gaplar bilan ko'ngilni ko'tara olsam. Yo'q. Buni imkoni yo'q menda. Ayajonni mahkam quchib oldim. Go'yoki shu yo'l bilan ularga rahmat aytib, yig'lamasligini so'ragandik. Ular ham meni quchib, keyin qayta-qayta duo qilib xonalarga kirib ketdi. Dadajon, ya'ni Anvar akani dadasini choyxonasi bor ekan. Kelnoya, siz kelganingiz mening foydamga bo'ldi-da. Anvar akani ukalari kechirik qilish barobarida kulib gap boshladi. Men esa nega degandek jo'tiradim. Yana tilsizligimdan xijolat bo'ldim. Har tong bomdodga meni uyg'otardi ibodatga tayyorlanish uchun. Siz kelib biram mazza qilib uxladim-e? Ay aka, Anvar aka sochiq otgani uchun norozi qaradi. Sen ham ibodat qilsang bo'ladi. Menga yordam qilganingni bahona qilib, tushlikkacha uxlarding-ku. Ularni samimiy hazillariga havasim keldi. Shukr, bizni oiladek inoq ekanlar. Idishlarni yuvib joyladim. Bu ikki yigitni gapi hech tugay demaydi. Ertalabdan buyon tik oyoqda, yugur-yugur bilan ancha toliqibman. Ukasi bilan tinmay hazil-huzul qilayotgan Anvar akaga savol bermoqchiman-ku. Qanday o'zimga qaratishni bilmayman. Axira, sekingina tirsagiga turtdim. Ha, Nilufar, gaping bormi menda? Nigohlari biram yoqimli. Men kirib ketaveraymi? Kirib ketavering, kelnoya. Akamni o'zim olib borib qo'yaman. Biz doim bir mahalgacha chaqchoqlashib o'rganib qolganmiz. To'xtamay biddilla yotgan qaynimga hayron qaradim.
Ko'zingizni kichikroq oching, kelinoya. Meni qanday tushundi? Anvar akadan so'radim. Tushunaman-da. Akam majburlab kelinoying kelsa qiynaladi deb ishoralarda so'zlashni o'rgatgandan keyin. Ya Alloh. Bu qanday baxt. Men ming o'ylasam-da bunday e'tiborni kutmagandim. Hayol ham qilmagandim. Qarshimdagi inson qanday insona? Ko'zlarim yoshlandi. Albatta quvonchdan, shukronalikdan. Kunlarim bir maromda o'tardi. Anvar aka juda samimiy inson edilar. Qanday qilib bu insonni tashlab ketgan ekan o'sha qiz? Menga juda qiziq edi. Ammo so'rashga tortinardim. Qaynokam Adham mendan atiga bir yosh kichik edi. Anvar aka sog'liklari sabab uyda ish qilardilar. Bu oilani sandiqchilar oilasi deb atashardi. Chunki sandiq, javon, shunga o'xshash narsalar yasashardi. Adham bilan dadajon mahalla boshidagi do'konda ish qilishardi. Anvar aka ham borib turardi. Ammo orada dam olishi, doktor aytgan mashqlarni bajarish kerakligi uchun kuni bo'yi do'konda ish qila olmasdi. Nilufar, charchab qolmayapsanmi? Kechki payt oyoqlarini uqalayotsam gapirib qoldilar. Baribir sezmaydi bular. O'zi charchagansan. Undan ko'ra daming ol. Noumid shayton deydilar. Nega yurib ketishingiz mumkinligiga ishonmayapsiz? Menda ishonch degan tuyg'u o'sha halokatdan so'ng tashlab ketilganimdan so'nib bo'lgan. Ichimdan nimadir chirt etib uzildi. Hali ham uni unutmagansiz-a? Anvar aka menga so'zsiz tikilib turdilar. Sukut alomat rizo. Ko'nglimga shu gap o'rnadi. Yig'lagim keldi. Kichik chillamiz chiqishiga 2 kun qoldi. Inson shunday kam fursatda kimgadir bu qadar bog'lanib qolishi mumkinmi? Shunday deb o'ylaysanmi? Sinchko qarab savol berdi. Bir narsani unutma, Nilufar. Sen men uchratgan eng go'zal nasibimsan. Eng go'zal nasib u. Uning bir og'iz gapidan qalbimda yengillik tuydim. Bir inson darveshga sen bergan savolni bergan ekan. Darvesh, hamma nimadir gapirmoqchi bo'lib yurgan bu yolg'on dunyoda seni eshitishga tayyor kishini uchratishdir deb javob bergan ekan. Bilaman, sen meni eshitishga tayyorsan. To'g'rimi? Ko'zda yosh bilan bosh silkidim. Kel yonimga, senga o'z hayotimni so'zlab beraman, deya qo'l cho'zdilar. Men hayajon bilan o'tirdim. Qo'limni qo'yib yubormay gap boshladilar. Meni eshitishga tayyormisan? Jilmayib qo'limga ishora qildim. Tushundi. Yana qaytib berasan, deya qo'limni qo'yib yubordi. Tayyormisan? Seni ranjitib qo'yishni istamayman. Suv tashnalikni qondirgandek, haqiqat qalbni yuksaltiradi. Men tayyorman. Sen o'zgachasan, dedi ikkala qo'limdan ham mahkam tutib. Men uni juda qattiq sevdim. Rashk qildim. Hatto o'zimdan ham asradim. Doim nima desa olib berishga harakat qilardim. Uni bir tabassumi uchun har narsaga tayyor edim. Anvar akaning gaplaridan vujudimni tushunib bo'lmas hislar qamrab oldi. Men o'sha qizdan qizg'onayapmanmi? Bilasanmi nima? Bizni Fotihamiz osonlikchi bo'lmaganda. Qarshiliklar ko'p bo'lganda. Ammo biz doim birga bo'lamiz deya kurashib, yaqinlarimizni ko'ndirgandik. Ammo u birinchi sinovda yoq meni tark etdi. Foydasiz bo'lib qolgan bir buyumdek kechib ketdi. Tanimasam-da u qizdan jahlim chiqdi. Shunday insondan osongina kechib ketganiga tan bermadim. Kimga qanday bilmadim, ammo Anvar aka men uchun ideal inson qiyofasida kashf bo'lganda. Nuqson kimda yo'q. To'rt muchasi sog' bo'lsa ham, qalbida nuqsoni bo'ladi ba'zilarni. Mana shu narsa haqiqiy nuqsondir. Har ne bo'lsa, shukr qilishimiz kerak. Buning ortida albatta hidoyat bo'ladi. Qo'limni ozod qilib ular bilan suhbatlashdim. O'sha hidoyatni boshi senmisan? Yuragim qinidan chiqqudek ura boshladi. Qadringizga achinasizmi? O'zimdagi vaziyatdan chiqish uchun savol berdim. Yo'qotgan narsamga achinmayman. Zero u boshqa shaklda qaytib keladi. Xuddi sen kabi. Xuddi sendek. Yuzimni kaftlari orasida ekanini sezib ulgurmasimdan, lablarimda qaynoq haroratni tuydim. Yaxshiyam to'ydan oldin halokatga uchraganim. Keyin bo'lganda uni asl yuzini ko'rishga kech qolgan bo'lardim. Sen menga nasib etmagan bo'larding, go'zal nasibam. Bir daqiqa oldingi holat yana takrorlandi. Nafas olyapmanmi? Yo'qmi? Bilmay ham qoldim. Shuncha kundan buyon bugun ilk bora Anvar akani quchog'idan uyg'ondim. Bir yotoqda uxlasak-da, men chekkada biqinib yotardim.
Bugun ular meni qo'yib yubormadi. Hatto qimirlamay uxladim. Anvar akani avaylabgina uyg'otdim. Uyatdan yuzlarim qiziy boshladi. Holatimni sezib kulib qo'ydilar. Bizni tongdan bir xil hayot kutardi. Birga ibodatdan boshlardik kunimizni. Inoq oila. Adham bilan dadajon ketadi. Anvar aka asosan uyda ish qiladi. Ayajon ko'p vaqtini kitob o'qish bilan o'tkazadi. Nilufar, beling og'riyaptimi? Bir kuni kechqurun ularni yotog'iga yotishiga yordamlashganimdan so'ng belimni ushlagandim. Bir zumda sezib so'radi. Biroz kechgacha mashinada o'tirib ish tikkanimga to'liqqan ko'rinadi. To'yimizga bir necha oy bo'lgani uchun tikuv mashinamni olib keltirgizib, hunarimni ishlayotgandim. Balki men sababdor. Ko'zlarida ilojsizlik aks etdi. Sizni menga og'irligingiz tushgani yo'q. Umuman hech kimga og'irligingiz tushmayapti. Oyoqlarim ishlamayapti deb yotib olganingiz yo'q. Doim harakatdasiz. Inshaalloh hali sog'ayib ham ketasiz. Sen baribir boshqachasan. Qandaydir beg'i bor. Mehr ila boqdilar. Mendagi bel og'rig'i ertasiga ham, indiniga ham qolmadi. Negadir belimga og'ir tosh bog'langandek tuyulardi. Qizim, sizga nima bo'ldi? Biron joyingiz og'riyaptimi? Ayajon sezib qoldilar shekilli. Asta savolga tutdi. Yaxshiman ayajon, biroz belim og'riyapti. O'tgan oylar davomida ayajon ham meni ishora orqali tushuntirishimni bilib olgandi. Ha, bolama. Ayol kishisiz. Jussangiz ham o'rtacha. Anvarjonimni hali u yoq, hali bu yoq qilish belingizni toliqtirdimikan? Mayus boqdilar. Yo'g'i, unday emas. O'tirib ish tikkanimga bo'lsa kerak. Menga Anvar akani og'irligi hech tushmasdi. Ularga foydam tegayotganidan quvonardim. Bu meni vazifam. Bu Alloh bergan sinovim. Menga shu sinovni beribdimi? Demak, unga kuchim va bardoshim yetishiga ishongan. Alloh menga ishonganda, nega men o'zimga ishonmasligim kerak? Bir hafta o'tdi hamki, mendagi holat o'zgarmadi. Qaytanga ishda ham bo'g'ilib holsizlangandek bo'ldim. Bu holatimni oyijonga aytganimda, men umuman kutmagan gapni aytdi. Bu homiladorlikdan bo'lishi mumkin ekan. Bu gapdan uyalib ketdim. Anvar akam eshitsa nima der ekan? Suyunarmikan? Kechgacha shu xayol bilan yurdim. Bu orada bir ikki Anvar aka Nilufar yaxshimisan? Xayoling qayerda deb so'rab qo'ydilar. Yaxshiman dedim u, ishlarimni qilib yuraverdim. Aslida xayolim rostdan joyda emasdi. Bu gapni Anvar akaga qanday aytishni o'ylardim. Kechki ovqatdan so'ng xonamizda xufton namozini o'qidik. Agar ayajonning taxminlari chin bo'lsa, Solih, Soliha farzand etishini so'rab duo qildim. Qani, bu yoqqa kelchi. Anvar aka meni yoniga chorladilar. Xo'sh, Nilufaram, menga nimani aytmoqchisan? Qayerdan bildingiz? Nimadir aytmoqchiligimni. Hayron qaradim. Seni har bir harakatingdan bilaman. Nimadir o'ylaganingni, nimadir qilmoqchi ekanligingni. Haligi ayajonni aytishi bo'yicha bel og'rig'imni sababi. Xo'sh, to'xtab qolganimga savol nazari bilan qaradilar. Uyalibgina ayajonni gapini aytdim. Anvar aka biroz indamay turdilar-da, meni mahkam bag'riga bosdi. Rahmat senga, Nilufaram. Menga oila, farzand, bir umr armon bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Sen menga oila baxtini berding. Mana endi ota bo'lishimga ham sababchi bo'lyapsan. Gaplaridan ko'zlarimga yosh keldi. Men shu holimda kimgadir baxt bera olganimdan xursand edim. Ismini nima qo'yamiz? Chiroyli ismlar tanlab qo'yishimiz kerak. O'g'ilga ham, qizga ham. Meni bag'ridan bo'shatib, yuzimga quvonch bilan boqib gapirardi. Chiroyli, ma'noli ismlar o'ylashimiz kerak. Hali aniq emas-ku. Ayajonning taxmini bu. Ismga erta emasmi? Taxmini chin bo'lsin. Abu Dardo radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Qiyomat kuni o'z ismlaringiz va otalaringizning ismlari ila chaqirilursizlar. Ismlaringizni go'zal qiling", deyilgan. Men ham farzandlarimga go'zal ismlar tanlayman. Zero qiyomatda ismlardan uyalmasinlar. Baxt nima u? Yashab turganimiz o'zi baxt emas. Ilojsizlik naqadar og'ir. Ba'zan xo'rligim keladi. Ammo mendan ham dardli insonlar bor deya shukr qilaman. Sen men uchun Alloh hadiya etgan eng go'zal hadiyasan.
Muhabbat nima bilasanmi? Ko'zlariga boqdim. Muhabbat Allohning nihoyasiz ummonidir. Sen esa men o'sha ummon ichida topgan eng qimmatli marvaratimsan. Anvar akaning gaplarida doim samimiyat aks etib turardi. Buncha go'zal gaplarni qayerdan bilar ekan? Ba'zida ichimga shayton kirib oladimi? Bunday gaplarni o'sha unashtirilgan qiziga ham aytganmikan deb qizg'onib o'rtanib qo'yaman. Oradan vaqt o'tgani sayin Anvar akaning oyoqlari tuzala boshladi. Juda quvonardim. Menda yana bel og'rig'i paydo bo'ldi. Avvaliga yana homiladormikanman deb shubhalandim. Xavotir ham oldim. Rostdan shunday bo'lsa qanday qarayman? Ahmad va kichik bolam bo'lsa, Anvar akaga vaqt ajrata olmaslikdan, ularni parvarish qila olmaslikdan xavotir olardim. Ammo oyning ma'lum sanasi kelganda bu narsa yo'qligiga amin bo'ldim. Ammo nega belim og'riyapti? Sira tushunmasdim. O'tib ketmasdi. Kun emas, oylar o'tsa ham. Qara, Ahmad, la ilaha ya iyaha illalloh iyayah. Nima qilyapsizlar? Tinmay Ahmadga bir kalimani qaytarayotgan Anvarga savol berdim. O'g'limga kalima o'rgatayapman. Mendan oldin boshqasi o'rgatib qo'ymasin. Bu bizga Rasulullohdan qolgan meros. Kalimani va Fotihani o'zlaringiz o'rgating deyilgan. Tili dadillashsa, Fotihani ham o'rgataman dedilar. Men ham o'qigandim. Yosh bolalaringizga o'rgatadigan birinchi kalima la ilaha illalloh bo'lsin. Fotiha surasini o'rgating. Har o'qiganda sizga savobi yog'iladi. Bu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning aytgan gaplari edi. O'g'lim Ahmad chuchuk tili bilan dadasini ortidan takrorlarkan, quvonchdan ko'zlarim yoshlandi. Men ham ayta olganim dedi. Bu menga armon bo'lsa kerak. Ammo farzandim ayta oladi. Kelin bo'lib tushganimga 4 yil to'lay deganda, ayajon qaynimni uylantirish harakatiga tushdilar. Bu orada o'g'lim 3 yoshga to'lib qolgandi. Anvar akam ham yura boshlaganda, endi avvalgidan ko'proq ishlardi. Uchastka yer olishdi, yangi uy solishga harakatni ham boshlashdi. Anvar aka ayajonga usta tushiraman deganda, avval ukangni uylaymiz. Ikki kelin birga usta boradi. Nilufaroyni o'ziga qiyin bo'lib ketadi. O'zi sog'ligida muammo borga o'xshayapti dedilar. Mehribonim belim tez-tez og'riqib berishini payqagan ko'rinadi. Nilufar, senga nima bo'lyapti? Ayam sog'ligida muammosi bor deb aytdi. Nega men bexabarman? Kechqurun Anvar akam meni savolga tutdi. Men ayajonga indamagandim. Belim tez toliqayapti. O'zlari sezib qoldilar shekilli. Qarasam nigohlarida cheksiz dard. O'ylanib qoldilar. Ko'p ta'kidlarda senga yuk bo'lyapman deb. Yana shuni o'ylayaptimikan? Men sog'ayib senga bee'tibor bo'lib qoldimmi? Nahotki buni sezmagan bo'lsam. Kechir meni Nilufaram. Kechir deya bag'riga bosdilar. Kunlarimiz shukronaliki bilan o'tardi. Anvar aka meni juda avaylardi. Bilmadim, qishloq joyda ekanimiz uchunmi, shifokorga ha deb ham yuguravermasdik. Xalq tabobatidagi ota-bobolarimizdan qolgan usullarni qo'llab yuraverardik. Qo'y yog'ini isitib surtish kerak degan qo'shni ayolni maslahati bilan ayajon shunday qildirardi. Zora og'riq qolsa, ammo sal-paysal topgandek bo'lardi. Shu sabab yuraverardim. Adhamdan ko'ngil qo'ygani bor yo'qligini so'rasak, yo'q, o'zingiz topaveringlar degan javob oldik. Ayajon mahalla ayollari, qarindosh ayollar bergan tavsiyalar bo'yicha katta kelinoyimiz, ya'ni o'zlarini ovsinlarini yonlariga olib, darvoza qoqqani yurardilar. Adhamga ham ha deganda yoqadigan qiz topilavermadi. Adham, rostdan yoqtirganingiz yo'qmi? Ha, kelinoya, yo'q. Nega so'rayapsiz? Ayajon aytgan navbatdagi qizni ham bo'lmaydi degandan keyin qiziqib so'radim. Hammani rad etyapsiz. Shunga qiziqdim-da. Bitta sevib Fotiha qildirgan akammi? Xo'rsinib qo'ydi. Nikohimga olmaguncha qiz zotiga yaqinlashmayman deb qasam ichganman, kelinoya. Taqdirimga Alloh xayrlisini yozsin. Deyarli tengqurligimiz uchun gapimiz yaxshi qovushardi. Mulohazali yigit edi. Nahotki shuncha qiz ichidan didingizdagidek qiz chiqmagan bo'lsa, anchasi bilan uchrashganini chamalab so'radim. Uchrab qolar kelinoya. Uchrasa eng avval sizga aytaman. Adham kulib qo'ydi. Men ham ortiq savol bermadim.
bir hafta o'tmay o'sha qiz uchradi. Kelnoya, ayamga ovsinim tayin bo'ldi deya vering. Adham bu gal uchrashib qaytgach shu gapni aytdi. Aytganidek eng avval menga aytdi. Ayajon ham xursand bo'ldi. Sarpo suruq deganlaridek, bir zumda to'y harakatini ham boshlab yuborishdi. Kuz fasli emasmi? Sovuqqa qolmay to'yni o'tkazamiz deya bir daqiqa tinim yo'q. Ikki tarafda yugur-yugur, oilamizni nasib qilsa yangi a'zosini ismi Sarvinoz edi. Juda qiziqdim Adhamni bir uchrashuvda o'ziga maftun etgan qizga. Kuzda kelin tushursak, bahordan uchastkaga usta tushiramiz. Qanchada bitishini bilmadim-ku, lekin bitsa biz ko'chib o'tamiz u yoqqa. Shu uydan ko'chib ketishimizni o'ylasam tushkun bo'laman. Bu uyda meni qancha xotiralarim, xijolatlarim, sabrlarim, quvonchlarim bor. Ammo katta o'g'il ko'chishi kerak. Bu avloddan avlodga o'tib kelgan an'ana. Kutilgan to'y kuni ham keldi. Ajoyib urf-odatlar bilan to'yni o'tkazdik. Ovsinim bo'ladigan qiz juda xushsurat, yuzlari nurli qiz ekan. Adham uchun yaratilgandek. Bir-birlarga juda mos ekan. Mendan ko'ra oppoqqina qiz ekan. 2 yoshga boqsangiz havas qilasiz. O'zimni ilk kelinlik onlarim yodimga tushdi. 4 yildan oshiq muddatda nimalarni ko'rmadik. Anvar akamni yurib ketishi, Ahmadni bezabon emasligi mo'jiza edi. Turmushimiz davomidagi men shukr aytardim bariga. Opa, oshxonada kechki ovqatdan so'ng idishlarni joylar ekanmiz, Sarvinoz gap boshladi. Siz kirib dam olavering, o'zim yig'ib qo'yaman. O'zi kuni bo'yi charchaysiz, belingiz ham og'riyapti-ku. Rad etib bosh silkib qo'ydim. Sarvinoz ishora qilsam tushunmasdi-da, siz bilan ishora orqali gaplashishni o'rganib olishim kerak. Uy muhitini o'rganaman deb sizni ham qiynab qo'yyapman yozdiraverib. Doim nimanidir so'ramoqchi bo'lsa, qog'oz bilan qalam olib keladi. Adham yonimizda bo'lsa, u tushuntirib beradi. Yozishimga hojat bo'lmaydi. Begona joyda uxla olmasdim. Joy tanlardim deb kechasi bilan uyqumni o'chirib chiqasan-ku. O'sha paytda o'rgatib qo'yaman. Oshxonaga Adham kirib keldi. Uni gapiga kulib qo'ydim. Voy, jinnimisiz? Sarvinoz uyalib bir menga qarab, yerga qarab oldi. Opamni oldida sharmanda qildingiz-ku? Uyalma. Bu opang to'ylarni ertasiga kirib ketsam maylimi deb so'ragan men oldimda. Ishora orqali so'rasam tushunib qolgani yodimga tushib qayta uyalib ketdim. Sarvinoz ham na uyalishni, na kulishni bilmay, Adhamni yetaklab chiqib ketdi. Qishi bo'yi qurilishga to'plangan materiallarni yig'ib, erta bahorda usti tushirdik. Sarvinoz ikkimiz birga ularga tushlik tayyorladik. Erkaklardan qay biridir tush payti kelib, ustalarga yegulik va choylarni olib borardi. Alhamdulillah, oilamiz ahil va tinch. Yaqinlarim sog' va salomat. Bariga shukr. Ish shu yo'sinda ketsa, kuzga borib biz ko'chishimiz mumkin. Uch erkakning hunari orqasidan yaxshigina daromad kelardi. Sezib yuribman, Sarvinoz qandaydir o'zgarib qolgan. Sarvinozdagi holatlar men Ahmadga boshqorong'i bo'lgan paytlarimni eslatardi. Shularni o'ylab qilgan taxminimdan shirin entikdim. Ahmad ham aka bo'larkan-da. Uyga yana jajji farishta kelarkanda, ilohim, o'ylaganlarim chin bo'lsin. Opa, siz bularni qayerdan bildingiz? Taxminlarim yozilgan qog'ozni o'qigach, Sarvinoz hayrat bilan qaradi. Ahmadga homilador ekanimda shunday bo'lgandim. Yozganimni o'qib ko'zlari chaqnab ketdi. Rahmat, opa, biram xursand bo'ldim. Biroz uyaldi. Oxirgi uyga borganimda kelnoyim shuni shama qilib kesatgandi. Ukasiga kelin qilishmoqchi edi-da. Dadam qaychiquda bo'lmaydi. O'rtada gap qochsa, ikki oila tinchi buziladi degandi. Ukasini ayolida yangilik bor ekan. Meni chaqib olgandi. Angladimki, Sarvinoz ichidan siqilgan ekan. Kelnoyisini gapidan keyin. Ko'p o'tmay bu yangilikdan butun oilamiz xabar topib xursand bo'ldilar. Adham Sarvinozga yana ham e'tiborli, mehribon bo'lib qolgandi. Bu davr ham bir davrda. Qancha bo'lsa erkaligingni ko'tarishadi. Farzandimni ko'tarib yuribdi deb. Bir lahzaga o'sha hislarni yana tuygim keldi. Boshimda bu sinov ham bo'lsa. Anvar akamga qarar ekanman, menga qaratilgan nigohlarda cheksiz aybdorlik hissi mujassam edi. To'g'risi, ancha tushkunlikka tushib qoldim. Homiladorlik ham bu safar og'ir o'tardi. Muolajalar ham sal og'riqni kamaytirardi-ku, baribir butunlay qo'yib yubormasdi. Oila a'zolarimiz bu haqda eshitib ancha tushkunlikka tushdi. Ayam, boshingda shu ham bormidi deya ancha yig'ladi. Dadamning ko'zlarida mehr va achinish qorishib ketgandi.
Akam ham qo'lidan kelgancha bu haqda surishtirdi. Turnikka tortinish Grisha uchun foydali ekan. Men ko'p o'tirib ish qilganim va Anvar aka oyoqqa turguncha ularni suyaganim uchun bu kasallik paydo bo'lganini aytishdi. Agar shunday bo'lsa ham men afsuslanmayman. Allohni bir sinovi deb qabul qildim buni ham. Turnikka tortinganda beldagi umurtqalar orasi ochilar ekan va qisilib qolgan Grisha yengillashar ekan. Ammo homilador xolimga bu biroz qiyin edi. Bu arada Sarvinoz va Adham o'g'illik bo'ldi. Ismini Akbarjon qo'yishdi. Juda shiringina edi. Menda homila kattargani sari og'riqlar kuchayardi. Kechasi bilan uxla olmay ingirab chiqardim. Anvar akam ham menga qo'shilib tunni bedor o'tkazardi. Ba'zida og'riqni zo'ridan yig'lab yuborardim. Bir dard bilan yukli bo'lish ham qiyin ekan. Farzandimni qo'limga olguncha ming o'lib tirildim go'yo. Ammo faqat sabr dedim. Allohga shukr. Ikkinchi farzandim ham to'rt muchchasi sog' bo'lib tug'ildi. Bu safar uyimizda 40 kun turdim. Anvar akam qat'iy talab qo'ydilar. Qizimizga Muslima deya ism qo'ydik. Ahmad bu orada ikki uy orasida edi. Dadasini sog'insa ketardi, meni sog'insa kelardi. 41-chi kuni Anvar akam keldilar. Menga sog'inch bilan qarab, tashqarida kutaman deya chiqib ketdi. Narsalarimizni kelinoyim yig'ib berdi. Chiqsak, Anvar akam bilan dadam nimalarnidir berilib gaplashardi. Hamma bilan xayrlashib uyimizga ketdik. Uchastka ham bitgandi bu orada. Sarvinoz kam bo'lmasin. Hech bir minnatsiz menga yordamlashardi. Hatto farzandlarimning kirlarini ham siz tegmang, men o'zim deb Akbarjonning kirlariga qo'shib yuvib qo'yardi. Anvar akam ham mehribon edi. Men shukr qilardim. Dard bersa ham mehribon yaqinlar qo'shib berganiga. Ayajon va dadajon bizni kuzda emas, bahorga chiqib ko'chirishga qaror qilishdi. Keyin bu yerdagi eski imoratlarni buzib, Adhamga yangi uy solishlarini aytdilar. Bari men uchun yosh bola bilan qiynalmasligim uchun. Qanday mehribon yaqinlarim bor. Bahorgacha Muslima ham sal qo'lga kirib qoladi. Yaxshi bo'ldi derdim. Ammo yangi uyda meni yangi og'riqlar kutib turganini bilganimda edi. Aslo bu uydan ko'chmasdim. Rejalashtirilganidek bahor faslida yangi uyga ko'chadigan bo'ldik. Bu vaqtda Ahmad 4 yoshga to'lib qolgandi. Muslima ham 3-4 oylikda injiqliklari kamayib, yarim yoshga yetib qolgandi. Ko'chganimizdan keyin ham hamma erkaklar oilaviy do'konda ish qilishib, katta hovlidagi nurab qolgan uylarni buzib, o'rniga yangi uy qurish uchun harakatda edilar. Avvaliga hammasi yaxshi edi. Keyin asta-sekin Anvar akam qandaydir o'zgara boshladilar. Qandaydir be'tibor, qo'rs bo'lib qolayotgandek edi. Muslimani juda yaxshi ko'rardi, Ahmadni ham. Ularga bilganicha dinimizda bir nimalar o'rgatishga intilardi. Ammo menga nisbatan munosabatlari avvalgidek emasdi. Hatto holimni so'ramay qo'ygandi. Bir kuni juda kech keldilar. Svet ko'p o'chardi. Kechasida chaqmoq chaqib, momaqaldiroq gumburlay boshladi. Yoshligimdan juda qo'rqaman shu holatdan. Farzandlarimni amallab uxlatdim-u, o'zim hech uxla olmasdim. Anvar akam kelganda quchib rosa yig'ladim. Nega yig'laysan? Yosh bolamisan? Jilmayib yuzimga qaradi. Oy nurida yaltirab turgan ko'zlarga boqdim. Chaqmoqdan qo'rqaman. Faqat chaqmoqdanmi? Yoki qorong'ulikdan hammi? Faqat chaqmoqdan. Yaxshi. Meni bag'riga bosib joyimizga yotdi. Nilufarim, men katta shaharga yuk olib boraman. Ilojini qilsam tez qaytaman. Biror kun qolishim ham mumkin. Sen qo'rqmaysanmi? Asta qimirlab qo'ydim. Gapira olmasam bu holatda qanday javob beraman? Tushunib meni qo'yib yubordi. Qo'rqmayman. Lekin sog'inamiz. Mo'ltillama. Tez qaytaman. Rostdan tez qaytdilar. Ular yasagan sandiq javon va boshqa narsalar ko'pchilikka yoqib, buyurtmalari ko'paya boshladi. Bir necha oy ichida Anvar akamni ham katta shaharga borishlari ko'paydi. Ba'zida 2-3 kunlab ham qolib ketadigan bo'ldi. Qishloq joy, mahalla ko'y inoqligi uchun xotirjam edik. Bir kun bu xotirjamligimizga ko'z tegdi. Yo'q, aslida meni xotirjamligimga. Anvar akam bu safar 3 kunlik safardan har doimgidek yolg'iz qaytmadi. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Anvar akamga ishora qilgach, yonidagi qizga kulib qaradim. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Negadir Anvar akam ham ishora bilan javob qaytardi.
Hayron qaradim. Assalomu alaykum. Qiz shirali ovozda salom berdi. Malika, bu meni ayolim Nilufar. U sizni eshitmaydi, gapira olmaydi ham. Ya'ni kar va soqov. Anvar akamni aytgan gaplardan ustimdan muzdek suv quyilgandek bo'ldi. To'g'ri, men soqovman, ammo kar emasman-ku. Nuqsonimni tili bilan qo'pol qilib aytganini eshitdim-ku. Nega? Nega bunday dedilar? Ko'zlarim bir zumda yoshlandi. Sog'inib kutgan insonim menga kelib ulgurmasdan osor berdi. Nilufar, bu bizdan tovar olayotgan savdogarning qizi. Ismi Malika. Biroz masasi yo'q ekan. Havo almashtirsin debdi doktorlar. Shunga vaqtincha biznikida turadi. Meni rostdan kar o'rniga chiqarib, yana ishora bilan tushuntirdilar. Yolg'on gapirib nima topar ekan? Qalbimga qancha azor berganini bilarmikin shu 5 daqiqa ichida. Xo'p degandek bosh silkib qo'ydim. Ko'z yoshimni ko'rsatmaslik uchun teskari qarab oldim. "Xo' anavi chetdagi xona bo'sh. Joylashib bo'lsangiz bo'laveradi," dedi qizga. "Xo'p bo'ladi. Men kiyimimni almashtirib chiqaman." Qiz xuddi nozlanib gapirgandek tuyuldi menga. Yotoqxonamizga o'qday otilib kirdim. Juda alam qildi. "Seni sog'indim." Ortimdan kirib quchdi. Nega endi gapiryapti? Yana ishora qilmaydimi? Ilki bora bu quchoqqa kirgim kelmadi. Siltab tashlagim keldi. Men ovqatga urnay. Mehmon keldi axir. Bag'ridan yo'liqib chiqib shuni tushuntirdim. Meni sog'inmadingmi? Qanchalik sog'inganimni bilsangiz edi. Eshitmayapman. Eshitmayapman. Ishora qilib ayting gapingizni. Shunday harakat qildim-da, yig'lagancha chiqib ketdim. Sezdirmayman degandim, aytib yubordim baribir. Xafa bo'lganimni bildirib qo'ydim. Oshga sabzi, piyoz to'g'rab, o'choqqa o't qaladim. Yog' qizishini kutayotgan paytim Malika yonimga keldi. Arosat ko'ylakda, oppoq oyoqlarini ko'z-ko'z qilgandek ko'rinardi ko'zimga. "Osh yeymizmi?" qozonga qarab savol berdi. Endi bosh silkimoqchi edim. "Iya, eshitmasligi esimdan chiqibdi-ya," deya mendan uzoqlasha boshladi. "Anvar aka, Anvar aka," yig'laganimni ko'rdimi, yo'qmi, ortimdan chiqishga yaramagan erim Malikani ikki og'iz gapiga uchib chiqdi go'yo. "Tinchlikmi, Malika? Nimadir kerakmi?" qizdan astoydil so'ray boshladi. "Nimadir kerak bo'lsa bemalol aytavering. Meni qachon mahalla aylantirasiz? Zerikdim. Nega uyalmay birovni eriga erkalanyapti? Meni eshitmaydi deb o'ylasa ham, Anvar akani oilali ekanini biladi-ku. Nahot shuni o'ylamasa. Oyjon," ichkaridan uyqusiragancha Ahmad ko'zlarini ishqalab chiqdi. Peshindan keyin uxlab asrdan keyin turardi ikkisi ham. "Dadajon, dada!" Anvar akamni ko'rib yoniga uchib bordi. "O'zimni polvon o'g'lim." Anvar akam Ahmadni ko'tarib oldi. "Men yo'q. Ayiz bilan singlingizni qo'rqiladingizmi?" nigohini qizga qaratdi. "Yuring, ichkariga kiraylik, keyin gaplashamiz." Anvar akam shu gapni aytib Ahmadni erkalatib choy ichadigan kichik uchamizga kirib ketdi. Malika ham uyoq bu yoqqa bir qaradi-da, o'g'lim bilan erimni ortidan kirib ketdi. "Men rashk qilyapmanmi? Tushunmayapman o'zimga. Balki meni u qizga kar va soqov demaganda bunchalik kuymasmidim, ammo ichim yonayapti." Ovqat tayyor bo'lib dasturxon yozdim. Bu orada Muslima ham uyg'onib dadasini qo'yniga chiqib olgandi. Katta laganga osh solib keldim. Kichik oila bo'lganimiz uchun Ahmadni idishini alohida qilmay birga yerdik. "Voy, bu bola kichiklikopda yemaydimi ovqatni?" Malikani gapiga to'g'risi jahlim chiqdi. Anvar akamga qaradim. "O'g'lim anchadan buyon biz bilan bir idishda yeydi ovqatni." Mendan ko'zini olib qochib Malikaga tushuntirdi. "Ha, mayli. Men yosh bolalar bilan bir idishda ovqat yemasdim." Qo'limdagi qoshiqni mahkam siqdim. "Qani endi gapira olsam, gaplarga yarasha javob qaytarsam. Bolalardan jirkanmaslik kerak, Malika." Anvar akamni yumshoq ohangidan jahlim chiqdi. "Shartda turib ketgim keldi-ku, astag'firulloh," dedim. "Xo'p, Anvar aka, uzr, xafa bo'lmang yana. Yana o'sha nozu karashma. Ey Allohim, bu qanday sinov yana? Bardoshimni bu yo'l bilan sinama, iltimos." Tanos xonim ovqatdan so'ng yastanib o'tirdi. Idishlarni yig'ib tashqariga olib chiqib yuvdim. Ishlarimni bo'lib Muslimani oldimda uxlatgan olib kirib ketdim. Ahmad dadasini quchog'ida, dadasi esa Malika bilan bir nimalarni gaplashardi. O'lay agar
asabiylashganimdan qulog'im rostdan kardek ularni gaplarini eshitmadim. O'zimizni xonamiz bilan bolalar xonasiga bir ayvondan kirilardi. Muslimani uxlatgach, xufton namoziga tayyorlandim. Uyda bo'lganda doim birga o'qirdik. Ularni yoniga kirdim. Xufton vaqti bo'ldi, o'qib olamizmi dedim kirib. Men keyinroq o'qiyman. Sen o'qib, damingni olaver. Ahmadni ham o'zim uxlataman. Bu javob meni qalbimni ikki marta ezdi. Bu to'yimizdan buyon birinchisi. Xufton vaqtida uyda bo'lsa doim birga o'qirdik. Ikkinchisi gapini yana ishora bilan aytgani bo'ldi. Doimgidek sizni kutib turaman demadim. Bo'g'zimga yig'i tiqilgancha bu xonadan chiqib ketdim. Allohim, sen kechiruvchi zotsan. Kechirishni yaxshi ko'rasan. Meni kechirgan. Xufton va vitr namozlarini ado etgandan so'ng joynamoz ustida ko'z yosh bilan shu duoni o'qidim. Qalbimga o'rnashib olgan yomon gumondan qutulishni istadim. Bu gumon uchun Allohdan uzr so'rab duo qildim. Anvar akam hech kiravermadilar. Qalbim isyon qilsa ham, zabonsizligim sabab biron nima deya olmasligimdan xo'rligim keldi. Tashqariga chiqsam, o'tiradigan xonamizda hech kim yo'q. Anvar akamning oyoq kiyimi bolalar xonasini ostonasida turardi. Ahmadni uxlatayotgandir, o'yladim-da, xonamizga qaytdim. Charchabmanmi, ko'zlarim yumila boshladi. Ertalab uyg'onganimda yonimda Anvar akam meni quchgancha uxlab yotardi. O'zimdan uyalib ketdim. Ulardan gumon qilganimga asta turtib uyg'otdim. Ha, Nilufar, nima? Ko'zlarini ochmagani uchun yana turtdim. Jimgin, ozgina uxlay. Axir bomdod o'qish vaqti bo'lyapti. Uyg'otishim kerak. Yana turtdim. Uf, jonga tegding. Uxlay deganda tinch qo'ysa-da, yoki gapir deganda gapirsa, turtavermay soqovlarga o'xshab, jahl bilan qo'limni siltab tashladi. Boshimga dunyolar quladi. Nega? Nima uchun? Axir soqovligimni biladi-ku. Ey Allohim, bu qanday gap endi? Bomdod namozi eshiklarini tozalash, nonushta tayyorlash, hammasi ko'z yoshlarim hamrohligida o'tdi. Men ertalabda yengil taom yerdim. Shirguruch qilib bersinlar Anvar aka. Malika nozlanib Anvar akamga gapirdi. Taajjubki, Anvar akam uni gapini menga ishora bilan yetkazdi. Oxirida buyruq ma'nosida tezroq bo'lishimni ham bildirdi. Biz nima yesak shuni yesan. Meni vaqtim yo'q. Alam bilan tushuntirdim. Men senga tez tayyorla dedim. Istamayman. Majbur emasman. Majbursan. Bu safar ovozi bilan aytdi. Tez tayyorla. Ovozi bir necha pog'ona balandladi. Mana shunisi oshib tushdi. Kerak bo'lsa, o'zi tayyorlasin. Alam bilan xonadan chiqib ketdim. Xonamizga kirib yig'lab yubordim. Anvar akam vajohat bilan kirib meni o'ziga qaratdi-da, yuzimga bir shapaloq urdi. Men shapaloq zarbidan yerga o'tirib qoldim. Qalbimda kuchli og'riq bilan Anvar akamga qaradim. Nega? Sen menga nisbatan hurmatsizlik qilding. G'ururimni bir pul qilding. Menga jahl qilishga qanday hadding sig'di? Menga nafrat bilan qaradi. O'zingizchi, meni kar, soqov deb qalbimni parchalaganingizni bilasizmi? Nuqsonimni oshirib yuzimga aytishingiz shartmidi? Boshqa ayol oldida o'zgarib qoldingiz. Hatto shuncha yilda ilk bor birga namoz o'qishni rad etdingiz. Bular menga qanchalik og'ir botganini bilasizmi? U sizga har nozlanganda ichim yonib ketyapti, yonib. Eplasang sen ham nozlanib ko'r. Hayrat bilan boqdim. Nega unday qaraysan? Men erkak kishiman. Maqtov eshitish erkaklarga yoqadigan xislat. Sezibsan, sezibsan. Yashirishdan foyda yo'q. Malika, meni ikkinchi ayolim. U bilan tanishganimizga ancha bo'lgan. Ilk shaharga qatnab yurgan paytlarimda edi. Hech qanday savdogarning qizi emas. Havo almashtirgani ham kelmagan. U endi doim shu yerda yashaydi. Bu gaplarni eshitguncha o'lganim yaxshi edi. Ishonganimdan shu gaplarni eshitish, kamsitilish boshqa ayolni deb menga qo'l ko'tarish, bunchalar qismatim achchiq bo'lmasa, meni aybim nima? Ko'zlarim Anvar akaning yuzini tiniq ko'rmayapti. Ko'z yoshlarim tiniqlikni to'sib qo'ygandi. Bilasanmi? U juda shirin so'z. Har qanday erkakni aqldan ozdirar darajada erkalanib gapiradi. Yana men ko'p farzand ko'rishni xohlayman. Muslimada qiynalganing uchun ayam boshqa tug'maydi deb turib oldi. Ey Alloh, shu so'zlarni eshitguncha rostdan kar bo'lsam bo'lmasmidi? Katta bo'lmasam bo'larkan.
yoshligim yaxshi edi. Mehr qo'ymasam bo'lar ekan. Qalbim chil-chil sindi. Muhabbating meni yaraladi, Robbim. Men ketaman. O'rnimdan turib tashqariga chiqmoqchi edim. Bilagimdan tutib to'xtatib qoldi. Qayoqqa ketasan? Men ruxsat bermayman. O'ziga yaqin tortdi. Erni ruxsatsiz ostona xatlaganini gunohini yaxshi bilasan-a? Nega? Qo'lini siltab tashlab ishora qila boshladim. Nega qolishim kerak? Sizga kerakli shirin so'zni men hech qachon bera olmayman. To'g'ri, bera olmaysan. Biroz jilmaydi. Xuddi ustimdan kulgandek. Ammo qo'ling juda shirin. Malika shirin so'zga, sen esa shirin taomga to'ydirasizlar meni. U oshxona bilan kelisha olmaydi. Buni sen bajarasan. Shunchalikka borasizmi, Anvar aka? Javdirab qaradim. Qani endi hazil desa, Nilufaram aldadim desa, menga faqat sen keraksan, Marvaradam desa. Yo'q, unday demadilar. Erkakchilik, Nilufar bu. Ko'p yig'lama. Bunday vaziyatlar hayotda ko'p uchraydi. Uyalmay meni bag'riga bosdi. Jirkanib ketyapman. Esli qiz bo'lib tashqariga chiq. Non ushta qilamiz, deya chiqib ketdi. Men chiqmadim. Xonamda qamalib o'tiraverdim. Ahmad Muslimani yig'layotganini aytganida u esimga tushdi. Ungacha hech narsani o'ylamay o'tiraverdim. Bolalarim bilan kunimni o'tkazdim. Na non ushta, na tushlik qilmadim. Kechki nima ovqat, Nilu? G'azab bilan qaradim. Unday qaramada, ovqatni harakatini qil. Men hech narsa qilmayman. Tili shirin xotiningiz qilib bersin. Senikidek shirin chiqmaydi-da uni qilgani. Bilasan-ku, ovqatga injiqman. Bir kam dunyo. Shirin so'zsiz ham yashagansiz. Shirin ovqatsiz ham yashay olasiz. O'rnimdan zarb bilan turib ketdim. Yo'limdan Malika chiqdi. Unga nafrat bilan qaradim. Ortimdan nimanidir singani eshitildi. Axir men karman-ku. Qaramadim. Xonamga kirib ketdim. Bu paytda bolalarim uxlayotgandi. Ko'p o'tmay Anvar akani baqirganini eshitdim. Menga emas, kimnidir chaqirib emas, joni og'rigandek edi ovozidan. Yurak qurg'ur tashqariga undadi. Bevafoyimni qo'li kuyibdi. O'choqqa o't qalamoqchi bo'libdi. Avval ahamiyat bermadim. Bo'lmadi. Anavi tannos atrofida Anvar akalab aylanishdan boshqani bilmayapti. Shoshib borib katta kartoshkani olib ikkiga bo'ldim. Bir bolagini Anvar akamning qo'lini kuygan joyiga bosdim. O'ziga ishlatib. Ikkinchi bolagini tezda qirg'ichda maydaladim. Bu nega? Nega kartoshka qo'ydi? Anvar akamni boshida turib bidillayotgan tannozni turtdim-da, qirilgan kartoshkani kuygan joyga qo'yib bosdim. Bu lovullashini qoldirardi va keyinchalik dog' bo'lib qolmaslikni oldini olishga yordam berardi. Bitta o'tin qalashki shunchalik kuydiradimi-ya? Qarab ichim achib ketdi. Xuddi o'zimni qo'lim kuygandek. Anvar aka, balki shifokorga borarmiz? Yo'q, Malika. Shart emas. Rahmat, ancha lovullashib qoldi. Bir gap bilan ikkimizga ham gapirdimi? Malikani ismini aytayapti-yu, nigohi menda. Rahmatni kimga aytdi? Mengami? Yoki hol so'ragani uchun Malikagami? Arzimaydi. Shu qizni ovozi hech yoqmayapti. Anvar aka, yuring ichkariga kiramiz. Qo'lingiz bu ahvol. Uzr, qo'lingizdan taom yegim keldi deganim uchun. Shu gapni eshitdim-u, qo'limni tez tortib oldim. Men ovqat qilmayman deganimga, o'zi qilaman deb qo'li kuydi deb o'ylab ichimni ittirnaganda. O'zim qilsam nima bo'lardi? O'g'lim yeydi. O'zim ham yeyishim kerak. Qizim emizikli och qoladi deb o'zimni ichimdan yeb bitirdim. Shu o'tgan daqiqalar ichida. Ammo Anvar akam xotinini xohishi uchun shunday qilganiga kuyib ketdi ichim. Yonib ketdi. Yig'lagancha xonamizga qaytib kirdim. Yaxshiyam qishloq joydamiz. Sut, qaymoq, kunda bo'ladi. Anvar akam kelishidan oldin Sarvinoz katta kosada to'la qaymoq tashlab ketganda. Bir marta tashqariga chiqdim. Choy bilan non, qaymoq olib kirib bolalarim bilan kechki shuni yedik. Bolalar uxlashdimi? Javob bermadim. Bilib turib so'rayapti. Ko'rdi uxlashganini. Men ertaga ketaman. Vijdon qurg'ur qo'liga qarashga majbur qildi. Ammo yaxshimi deb so'ramadim. Hech qayoqqa ketmaysan. Qo'liga qaraganimni bildi shekilli. Kartoshka yaxshi foyda qildi. Sal avval Malika yana qirib qo'ydi dedi.
nega qalbimni og'ritayapti? Anvar akam bilarmikan, har gapida bir-bir to'kilayotganimni. Ketaman, qolishimga sabab yo'q. Malikangiz bilan esa ishim yo'q. Yuzimni burib oldim. Sabab bor. Ketsang dadam, ayam Malika haqida xabar topishadi. Men sal keyinroq aytmoqchiman. Ungacha seni qo'yib yubora olmayman. Ey xudo, yolvoraman. Rostdan quloqlarimni kar qilib qo'ygan. Meni ado qilmagan. Mayli, yaxshi dam ol. Men bugun Malika bilan uxlayman. Chiqib ketdi. Malikasini oldiga chiqib ketdi. Uyda bo'lgan payti hech qachon yotog'imiz ayro bo'lmagan. Bu birinchisi. Bora-bora bu birinchilar ko'paymasi bo'ldi edi. Tongni qanday ottirganimni bilmayman. Bomdodni o'qidim-u, kitob o'qib o'tirdim. Qo'lim ishga bormadi. Hatto eshik supurmadim. Bolalarim kech turardi. Shu sabab abeddagi uyqusini peshindan keyin uxlashardi. Men faqat kitob o'qib o'tiraverdim. Farzandlarim turgunicha. Undan keyin ham chiqmadim. Ayajon, qornim ochdi. Ahmadni mo'ltillagan ko'zlarga qarab o'zimda kuch topdim. Bolalarim och qolsinmi? Ularga jahl qilaman deb aslo. Men kuchli bo'lishim kerak. Ertalab bomdoddan qaytsam ko'chalar supurilmabdi. Seni bunday odating yo'q edi-ku. Anvar akam biroz betartib hovliga qaradi. Hovli ham shu ahvolda. Nilufar ozodalikni yaxshi ko'rishimni bilasan-ku. Nega bugun bu ahvol? Menga savol berib javobini kutardi. Uyimizda yangi kelin borligiga. O'sha supurar debman. Teskari qarab Ahmadni ovqatlantiraverdim. Hech kim sendek tutolmaydi uyni. Sen menga nima yoqishini bilasan? Yo'q. Bilmas ekanman. Men sizga nima yoqishini bilmas ekanman. Farzandlarimizga ilm o'rgatuvchi o'rnak bo'luvchi inson deb bilardim. Adashibman. Men endi xohlamayman. Farzandlarim sizdan o'rnak olishini xohlamayman. Hali ham ularni ilmli qilib tarbiyalayman. Foydasiz. Nega ekan? Farzandga qancha ilm berishga boshqarishga urinmang. Uni qancha tarbiyalamang. Har bir farzand ota-onasiga o'xshashni xohlaydi. Shuning uchun avval o'zingizni tarbiyalang, degan hadis bor. Bilmasangiz agar. Gapga usta bo'lib ketibsanmi? Gapga usta bo'lsa ham shirin so'z bo'la olmayman. Javobimni bering. Ketay. Xo'p. Faqat ozginadan keyin. Dadam va ayamga Malika haqida aytib olay. Indamadim. Yuzimni burib oldim-u, ko'z yoshlarimni ushlab tura olmadim. Eshik ochilib yopilgandan Anvar akamni chiqib ketganini bildim. Juda tez rozi bo'ldilar. Qadrimga achinib ketyapman. Kecha tunni u bilan o'tkazganiga mijja qoqmadim. Bugun esa hissizlarcha gapirgan gaplardan to'kilib ketdim. Allohim, yana qancha sinoving bor? Bardoshim yetarmikan? Belim yana og'rishni boshlagan. Ammo bu og'riq qalb og'rig'i oldida zarra kabi ham emas ekan. Ofiyat 10 ko'rinishdadir. Ularning 5tasi dunyoda, 5tasi oxiratdadir. Dunyodagilari ilm, ibodat, halol bo'lgan rizq, qiyinchilikdagi sabr, ne'matga shukr qilish. Alhamdulillah, imkonim yetgancha ilm oldim. Yetmagani Allohdan. Alloh buyurgan ibodatlarni imkonim qadar qilaman. Yetmagani Allohdan. Rizqimiz halol. Anvar akam mehnat bilan boqadi. Men ham ignalab topaman. Qiyinchiliklarga sabr qilaman inshaalloh. Mehribon Allohim sabrim qadar sinov beradi. Bergan ne'matlariga shukr qilaman. Farzand ne'mat, rizq ne'mat, hayot ne'mat. Men o'zimga sabrni yo'ldosh qilib oldim. Biroz sabr qilsam hammasi yaxshi bo'ladi. Mayli. Anvar akamga shirin so'z kerak ekan. Yashayversin. Men ketaman. Bolalarimni olib ketaman. Malika ko'p farzand tug'ib beradi. Men bolalarimsiz yasholmayman. Oradan bir hafta o'tdi. Bu bir hafta men uchun asrga tatigulik edi. Anvar akam bir haftadan buyon Malika bilan tunaydi. Qalbim chil-chil sinib to'kilardi har kecha. El og'ziga elak tutib bo'larmidi? Teshik quloqi borki, hamma narsani eshitadi. Ayniqsa qishloq joyda. Qo'shnilar bilan devorimiz bir odam bo'yicha edi. Baland-baland devorlar yo'q edi. Oyoq ostiga bir g'isht qo'ysa, qo'shnini uyi ko'rinadigandek edi. Anvar akam yetaklab kelgan ayol oddiy mehmon emasligini qo'shnilarimiz shu hafta ichida sezib, bilib bo'lishgandi. Bugun tongda ko'cha supurayotsam,
Qo'shni ayol menga achinib ketayotganini aytib ko'z yosh ham qildi. Bu eringizni oyog'i tuzalib ko'zi ko'r bo'libdi-da. Sizdek ayolni bilmabdi. Ko'r bo'lgani yaxshi emasmidi? Essizgina ya. Qaynona qaynotangiz aslo qabul qilmasa kerak bu tavyasini. Sizni qanday duo qilib rahmat aytishlarini butun mahalla eshitgan. Qishloq joyda hamma bir-birini taniydi. Kelin bo'lib tushgan uyimiz 3 ko'cha narida bo'lsa ham, odamlar bir-birini yaxshi tanishardi. Kechga yaqin qozon boshida kuymalanib yurgandim. Anvar akam ishdan qaytadigan payt ham bo'lib qolgandi. Ularni yuzini ko'rsam ham qalbim og'riydigan bo'lib qoldi. Umuman yuziga ham qaramay qo'yganman. Gaplariga bitta ishora ham qilmay qo'ydim. Yonayotgan olovga qarab xayol surar ekanman, kichikkina darvozamiz asabiy taraqlay boshladi. Borib ochsam, g'azabdan qizargan Adham turardi. Qanu, qani kelnoyi, u manjalaqi qayerda? Juda ham asabiy, meni deyarli turtib ichkariga kirdi. Qayerda pisib o'tiribdi u fohisha? Anvar akam keldimi? Nega baqir? Malika tashqariga chiqib gapirayotgandi. Adhamni ko'rib rangi o'chib gapidan to'xtab qoldi. Adhamni ko'rinishidan men ham qo'rqib ketgandim o'sa. Sen mo'sha iflos? Adham tez borib Malikani sochidan changalladi. Akamdan boshqa er topolmadingmi? Shunchalik iflosmisan? Oilali erkakka osilib. Senga er kerak bo'lsa, hozir mahallani alqashlariga beraman seni. Butun umr er desang ko'ngling ayniydigan qilib berishadi. Adham Malikani sudrab ko'cha tarafga yura boshladi. Uni g'azabidan qo'rqib ketdim. Uni to'xtatish kerak. U Anvar akamdagi vazmin emas. Tipirchilab qoldim. Keyin ortidan yugurdim. Borib qo'llariga osildim. Qoching kelnoya, aralashmang. O'ldiraman men buni. Adham meni salkam siltab tashladi. Sharmandasini chiqaraman bu ersiraganni. Qancha harakat qilmay uni to'xtata olmasdim. Darvoza oldiga yetganda Anvar akam ham tashqaridan kirib keldi. Jon holatda Malikani Adhamni qo'llaridan tortib oldi. Uyalmaysanmi ayol kishiga qo'l ko'targani? Adhamga qarab boshqirdi. Men bu yerda faqat bitta ayolni ko'ryapman va men u ayolni o'z opamdek e'zozlayman. Bu esa qo'lini Malikiga qaratib bigis qildi. Ayol degan nom uvol bunday fohishalarga. O'chir ovozingni. Anvar akamni ovozi mahallaga eshitildi-yu. Sen xonamizga kirib tur. Malikiga qarab shunday dedi. Malika to'zg'igan sochlar, qizargan yuz, ko'z yoshlari bilan o'sha chekkadagi uyga qarab yugurib ketdi. Adham, meni eshitib ol. Vajohatingdan hammasini eshitgan ko'rinasan. Ko'rinasan? Aniq eshitdim. Butun mahalla eshitib bo'lgan. Uyma-uy yurib, dadam bilan ayamga aytib qo'ymanglar deb tayinlab chiqdim. Nahotki shu gaplar rost bo'lsa, o'sha iflosdan nima topdingiz? Bas qil. Og'zingga erk berma. Har xil gaplar chiqyapti. Yaxshi-da, egasiga yarasha gaplar chiqyapti. Men u fohishani sharmanda qilib qishloqdan quvib solaman. Hech qachon. Anvar akam Adhamga yeb qo'ygudek qaradi. Nilufarga qanday muomala qilsang, Malikaga ham shunday muomala qilasan. U meni xotinim, seni esa kelnoying. Aslo xayol ham qilmang. Adham akasiga nafrat bilan qaradi. Undan nigohini uzmagan ko'yi menga gapirdi. Kelnoyi, jiyallarimni oling. Bu uyda qiynalib yashamaysiz. Akam yangi xotinchasi bilan yashayversin. Uyni fayzi ham qolmaydi yaqinda dedi. Og'zingga qarab gapir. Men seni akangman. Anvar akam Adhamni yoqasidan olib tishlari g'ichirlab gapirdi. Shukr qiling akam ekanligingizga. Adham ham undan kam gapirmadi. Agar akam bo'lmaganingizda oyog'ingizni sindirib, qaytadan aravangizga o'tkazib qo'yardim. Anvar akani yuzi og'riqli tus oldi. Menga ham xuddi shu og'riq bilan nazar tashladi. O'tmishimni yuzimga solyapsanmi? Shunga majbur qildingiz. Yomon kuningizda sizga o'zini tutgan yelkalarni unutdingiz. Sizni deb dard orttirgan halolingizni qalbini sindirdingiz. Shumi men havas qilgan oila? Shumi men tan bergan muhabbat? Adham akasini chaqib ochdi davom etdi. Aka, siz ochiqchasini aytganda nomardlik qildingiz. Indamadi. O'ylanib qoldi. Adham menga narsalarimni yig'ishimni aytganda ham indamadi. Men ham javob bermaganini qarshiligi yo'q deb tushundim. Xonamizga kirib ketdim. Kelnoyi, ertaga ayamni tug'ilgan kunlari. Shunga bugundan keldim deb qo'yaverasiz. Shu kun o'tsa o'zim tushuntiraman. Bir qo'limda ikki tugun. Ahmad amakisini oldida bidillayapti. Akbarjonga boraman deb. Muslima bir qo'limda.
Adham qo'limdan tugullarni olib, darvoza tomon yurarkanmiz, ayam haqida tayinlardi. Men bosh silkib javob berdim. Bevafoyim o'sha joydan qimir etmabdi. Uni oldidan o'tar ekanman, qani edi bu kunlar tush bo'lsa deya xayolimdan o'tkazdim. Afsuski tush emas, barchasi haqiqat. U ketmaydi. Darvoza oldiga yetganimizda Anvar akamdan sado chiqdi. Ketadi, qolishiga asos yo'q. Yana Sarvinozni aytishicha bel og'rig'i yana bezovta qila boshlagan ekan. Shu holida sizni va anavi satang xotiningizni xizmatini qilmaydi. Asosi bor, u meni xotinim. Hech qisi yo'q. Sizda xotin bitta emas-ku, o'lib qolmaysiz. Adham akasiga kinoya bilan gapirdi-da menga qaradi. Ketdik kelinoya, deya yura boshladi. Men ham o'ylana-o'ylana ortidan yurdim. Darvozaga yetgandim, chiqish uchun bir qadam tashlasam bo'ldi edi. Ammo ortimdan kelgan ovoz sabab to'xtab qoldim. O'sha qadamni bossang, sendan rozi emasman. Tanam muzlab ketdi. Bu so'z ayol uchun qanchalik og'ir yuk. U dunyo saodatidan mahrum etuvchi so'z-ku. Nega Anvar aka? Sizga nima zararim tegdi? Menga buni ravo ko'ryapsiz. Nahotki menga shunday so'zni ravo ko'rsangiz. Nahotki shuncha yashab roziligingizni ola olmasam. Aka, tilimni qichishtirmang. Siz anavingizni nikohga olishdan oldin kelinoyimdan rozilik so'ramadingizmi? Haqqingiz bormikin endi bu so'zni aytishga? Adham akasini urib yubormaslik uchun zo'rg'a o'zini bosib turardi. Nega? Nega ruxsat bermayapsiz? Dadam ayam bilguncha qo'yib yubora olmayman degandingiz. Mana, bilish paytlari kelibdi. Endi ketsam bo'laveradi. Muslimani Adhamga berib, ilojsiz ishora qilishga tushdim. Ruxsat bering, ketay. Sizga qaslasha olmasligimni bilib turib meni qiynamang. Kelinoya, bo'ldi. Ketamiz. Hamma narsani biladi akam, faqat o'z foydasiga. U ketmaydi. Anvar akam menga qarab gapirardi. Ertaga o'zim bilan boradi. Keyin uni ertasiga dadam bilan ayamga aytib, o'zim ruxsat berganimdan keyin ketadi. Ketadi aka, ketadi. Qiynamang uni. Oxirgi gapim shu. Hozir ketsa rozi emasman. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam shunday marhamat qildilar. Agar ayol 5 vaqt namozini o'qisa, farjini, iffatini saqlasa va eriga itoat qilsa, jannatning istagan eshigidan kiradi. Erga itoatsiz bo'lgan ayol bu dunyoda qiyin hayot kechirishi bilan bir qatorda qattiq gunohkor bo'ladi. Qaysi bir ayol to erining yuziga xo'mirayib qarasa, to eriga tabassum qilib ko'nglini olmagunicha Alloh undan norozi bo'ladi. Qaysi bir ayol uyidan erining ruxsatisiz chiqsa, to qaytgunicha unga farishtalar la'nat aytishadi. Men bunday qila olmayman. Qo'limdan kelmaydi. Qalbim sinsa ham saodatimdan kecha olmayman. Ketdik kelinoya. Adham, men keta olmayman. Noiloj qaradim. U menga achinayotgani yuzidan ma'lum. Keyin Anvar akamga qaradim. Tug'ilgan kun ertasiga ketishimga ruxsat berasiz. Xo'p. Birgina so'z bilan javob berdi. Men ilojsiz Adhamning qo'lidan tugullarni oldim. Ikki aka-ukani yolg'iz qoldirib, xonamizga kirib ketdim. Kirdim-u, qadrimga achinib yig'lab yubordim. Alloh, o'zi sabr bersin menga. Chidolmayapman, yonib ketyapman. Kelinoyi, qancha vaqt o'tdi bilmayman. Tashqaridan Adhamning ovozi keldi. Ko'z yoshlarimni artib chiqdim. Kelinoyi, Ahmadni olib ketaman. Akbarjonga boraman, deyapti. Sizni ham olib ketay. Qarang, yana yig'layapsiz. Yaxshiman Adham, ertaga boraman. Erta kundan. Xo'p, kutaman. Ahmadni olib ketdi. Muslima bilan qozon boshiga bordik. Yaxshiyam suyuq ovqat edi. Bo'lmasa kuyib ketarmidi. Ovqatimdan xabar olgach xonamga kirib ketdim. Anvar akam ham Adhamni ortidan ko'p o'tmay chiqib ketgandi. Hamon yo'q. Malika o'sha chekkadagi uydan qaytib chiqmadi. Menimcha, uni yuragi tushdi-yu. Muslimani uxlatdim. Hech uyqum kelmadi. Bitay deb qolgan ko'ylak bor edi. Shuni chalasini bitkazishni o'yladim. Mashinani taraq-turuqiga darvozani ovozi qo'shildi. Anvar akam qaytgan bo'lsalar kerak. Kech bu qadar kech kelmasdi. Darvozani ham betartib taraqlatardi. Nilu, Malika, ochinglar eshikni. Biroz baland ovozda gapirdi.
Nega ikkimizni ham birdan chaqiradi? Ana, malikasi ochsin. Darvozani ochkim kelmadi. Ammo bo'lmadi. Malikai turandot chiqay demas. Anvar akamni ovozi tobora balantlarda. Bunday davom etsa, mahallani boshimizga ko'taradi. Ilojsiz darvozani ochdim. Yo xudoyim, aroq hidiga ko'nglim aynib ketay dedi. Anvar akam ichmasdilar-ku. Bilardim. Eshikni o'zing ochishingni bilardim. Meni uxlamay kutishingni bilardim. Hiqillab-hiqillab gapira boshladi. Xonalaringizga kirib uxlang. Burchakdagi uyga ishora qildim. Men sizni kutmadim. Tikish ishim zarur edi. Shunga boshqa gapirishni istamadim. Xonamizga kirdim. Ko'p yig'laganimgami, bir nuqtaga tikilib ish tikkanimgami, yoki tun yarmiga borib qolganigami, ko'zlarim tinib ketdi. Shkafdan yengilroq kiyim olib almashtirdim. Endi joyimga yotmoqchi edim. Eshik ochilib, mastligidan ko'zlari suzilgan Anvar akam kirib keldi. Avval ichmagani uchun oyoqda zo'rg'a turardi. Nega kirdi ekan? Kayfligiga meni biroz qo'rquv bosdi. Adashib qoldingizmi? Yo'q. O'zimni xonamga kirdim-ku. Ko'zlarini zo'rg'a ochib turardi. Chiqib keting. Hozirda sizning xonangiz emas bu. Nilo, ko'zimni ocha olmayapman. Ertaga gaplashaylik. Ishorangni to'liq tushunmadim. Chayqalib kelib yotog'iga yotib oldi. Kel Marvaratam. Ko'zlari yumuq, qo'lini ikki yonga ochib meni chaqiryapti. Masligida nima qilayotganini bilmayapti shekilli. Bu xonaga faqat kiyimini olish uchun kirardi. Ora-orada kiygani kir bo'lib almashtirmoqchi bo'lsa, Muslima emizikli bo'lgani, Anvar akam uyda ko'p bo'lmay qolgani uchun men ko'proq bolalar xonasida uxlardim. Tashqi eshikdan tashqari ikki xona o'rtasida ham eshik bor edi. Nilufaram, kelmaysanmi? Bu safar ovozi g'udranib chiqdi. Malikasini chaqirsin. Jahlim chiqdi-da, qizimni oldiga kirib oldim. Beshik yoniga bitta ko'rpachani tashlab yotdim. Ko'zim endi ilinganida ortimdan quchilganim sabab cho'chib ketdim. Qancha tipirchilamay, besamar. Jimyot Nilu, tipirchilab uyqimni o'chirsang, seni ham uxlatmayman keyin. Bu holat o'zimga yoqmayotgan bo'lsa ham, jim yotishga majbur bo'ldim. Mast odamdan har balo kutsa bo'ladi. Muslima kechasi bir marta uyg'onardi. Ingiragandek bo'ldi. Turmoqchi edim, qimirlay olmadim. Men teskari qarab yotgandim. Qachon Anvar akamga qarab yotib qoldim ekan? Iyagini boshimga tirab olgan, sochlarimga uning nafasi urilib turardi. Xuddi qochib ketishini istamayotgandek. Bir qo'li yelkamdan, bir qo'li belimdan mahkam quchoqlab olgandi. Ko'zlarimni yumdim. Ko'ksi bilan birlashgan burnimdan chuqur nafas oldim. Bir necha kunlik qalb og'riqlarim bir lahzada aragandek bo'ldi. Muslima yana ingiragani uchun ko'zlarimni ochdim. Asta bag'ridan chiqmoqchi edim, Anvar akam g'udrandi. Jimyot Malika. Bu gapdan jonim halqumimga keldi. Yuliqib bag'ridan chiqdim. Yana qanchaga sabrim yetarkan? Bir yarim kun. Bir yarim kun chidasam bo'ldi. Ketaman. Qoramni ham ko'rsatmayman. Alloh, shu kungacha bergan sabringni yana ozroq berib turgan. Beshikka suyanib Muslimani qornini to'yg'azar ekanman, hech narsa bo'lmagandek uxlayotgan insonimga qarab jahlim chiqdi. Xo'rligim keldi. Nilufar, Nilufar, Anvar akamning ovozi va avaylab turtishidan ko'zimni ochdim. Beshik quchib o'tirgan holimda uxlab qolibman. Ularga yov qarash qildim. Nega unday qaraysan? Hayron bo'ldilar. Men nega bu yerdaman? Alkash, nima? Esing joydami sen qizni? Joyida. Ichib olib qayerda yotishingizni ham bilmay qolibsiz-ku. Tortishib ichimdagilarni bildirib qo'ygim keldi. Men ichmayman, jinni bo'lma. Aqling joydami? Men jinni emasman, xo'mraydim. Aqlim ham joyida. Har qalay, sizga o'xshab halolim turib boshqani qo'yniga kirmadim. Yoki malikangizga o'xshab bir oilani buzmadim. Uni bunda aybi yo'q. Menga ham shirin so'z kerak. Mehr qorishiq. Yuzimga soling. Shu deyarli 10 kun ichida qalbimni og'ritmagan kuningiz qoldimi? Men shunchaki haqiqatni aytayapman. Hamma ham shirin so'z gadosi bo'ladi. Bilasizmi nima? Ko'zlarim jiqqa yoshga to'ldi. Uni hissizlarcha aytayotgan gapidan qalbim vayron bo'ldi. Men doim gung bo'lsam ham yashayotganimga,
kimgadir og'irligim tushmayotganiga shukr qilardim. Bugun ilk bora siz sababli soqov ekanimga shukr qildim. Rahmat sizga, ilk bora shaxsan nuqsonim uchun shukr qilishimga sabab bo'ldingiz. Men dil og'rituvchilardan bo'lmayman. Xohlasam ham bu ishni qila olmayman. Ming shukr. O'ksib-o'ksib yig'ladim. Gaplarim ta'sir qildimi? Indamay tezda chiqib ketdi. Qancha vaqt o'tdi bilmayman. Azon ovozidan sergak tortdim. Namozga hozirlandim. Quyosh sal ko'tarilsa, katta hovliga boraman. Bir kun sabr qilsam ketaman. Xayollarimni darvozani asabiy taraqlashi va akamning jahl bilan baqirayotgani buzdi. Nahotki ular ham eshitgan bo'lsa. Ey xudoyim, endi nima qildim? Akamga nima deyman? Asta eshikni ochdim. Qani u? Qani u it? Men unga ko'rsatib qo'yaman singlimni ustiga xotin olishni. Akam vajohat bilan kirib keldilar. Qani u Nilufar? Aka, tinchlaning. Qanday? Qanday tinchlanay? Senga shuni ravo ko'rdimi? Nilufar, tinchlikmi? Kim baqiryap? Akam jahl bilan baqirar ekan, eshikdan qo'lida qog'oz paket ko'targancha Anvar akam kirib keldi. Akamni ko'rib gapiga kuniga yetmay to'xtadi. Assalomu alaykum. Keling Jamshid. Salomingni pishirib ye it. Akam tez borib Anvar akamga musht tushirdi. Ular deyarli teng bo'lgani uchun ismlarini aytib murojaat qilishardi. Akam g'azabda Anvar akamni to'xtamay urardi. Muslima qo'rqib ketib yig'lay boshladi. Na uni ovutishni, na akamni ajratishni bilmay qoldim. Malika uydan bir chiqdi-da, yana qaytib kirib ketdi. Adhamni ishidan keyin yurak oldirib qo'ygani aniq. Qo'shnilar tezda yig'ildi. Akamni changalidan Anvar akamni zo'rg'a chiqarib olishdi. Qo'yib yuboringlar meni. O'ldiraman u ko'rnamakni. Qo'y vor. O'zini ushlab turgan erkakni siltab tashlab, yana Anvar akamga tashlandi. Anvar akam javob qaytarmas, hatto qarshilik ham qilmasdi. O'tirarding aravangda. Singlim parvarishlab oyoqqa turg'azdi. Endi odam bo'lib qoldingmi? Akam tiliga nima kelsa aytardi. Eh, aka jonima. Bunchalar menga jon kuyiktirasiz-a. Singlingizni Alloh shunchalar sabrli qilib yaratibdi, qarang. Hatto kundosh bilan bir uyda yashayapti. Erini kunda u bilan qolishiga chidayapti. Qalbim dardlarga to'la. U dardlarni o'sha qalbimga ko'mib qo'yganman. Nilufar, tez bo'l, ketamiz. Akam jiddiy gapirdi. Bu uyda soyang ham qolmaydi. U ketmaydi. Nihoyat Anvar akamdan sado chiqdi. Shuncha kaltaklarga miq etmagan inson ketishim haqida gapirilganda tilga kirdi. Sen o'chir ovozingni. Hozir o'ldirib qo'yaman. U ketmaydi. Olib keta olmaysiz. Meni nikohimdagi xotinim. Ruxsatimsiz olib keta olmaysiz. Yana nikohni pesh qildi. Ammo akam ham o'ziga yarasha qaysar. Unda hozirni o'zida javobini berasan dedi akam. Uni yoqasidan tutib turg'azarkan, hoziroq singlimni javobini berasan. Bermayman. Akam jag'iga yaxshigina tepdi. Tez bo'l. Akam uni yoqasidan tutib turg'azdi. Javobini ber, olib ketaman. Yo'q, u hozir ketmaydi. Ayamni tug'ilgan kuniga boradi. U men bilan ketadi. Quda xolamni tug'ilgan kuniga yangi kelinini olib borasan. Yo'q. Nilufar boradi. Ayam Malikani baribir qabul qilmaydi. Yuzsiz. Anvar akam musht zarbidan yana yerga yiqildi. Tez bo'l. Tez bo'l, ketamiz. Menga qarab gapirdi. Ketmaydi. Yana shu gap. Sen odammisan o'zi? Akam yana g'azablana boshladi. Mahallaga tayyor tekin tomosha edi. Hech kim na gapga aralashardi, na chiqib ketardi. Aka, meni katta hovliga tashlab qo'ying. Ayajon yaqinda yaxshi bo'ldilar. Bugun ko'pchilik kelarkan. Shunday kunida yonida turay. Axir ular menga biron marta yomon gapirishmagan, ko'nglimni o'ksitishmagan. Seni bu iflos bilan tashlab ketmayman. Meni o'zingiz tashlab qo'yasiz. O'zlari rozi bo'lgan tug'ilgan kun o'tgach, ketishimga ruxsat berganlar. Inson shunchalik ham yuzsiz bo'lishi mumkinmi? Akam yuz ko'zi ko'kargan, erimga jirkanib qaradi. Shuncha harakat aybingni berkitish uchunmi? Insofsiz ekansan. Keyin menga qaradi. Seni hammadan avaylab, ko'nglingni o'ksitmay asradim. Bildirmadim, ammo senga og'iz solgan yoshi katta erkaklarni tavbasiga tayantirardim topib. Bu yuzsizni ahvoliga achinib rozi bo'lib mana. Anvar akamga qo'lini bigiz qildi. Endi oyoqqa turganda sen keraksiz bo'lib qolibsanmi? Bir gap bor xalq orasida. Ko'r insonni ko'ziga nur ato etilsa, eng avval doim yonida bo'lgan hassasini uloqtirarkan. Mana isboti.
Aka, bo'ldi, asabiylashmang. To'xtatmasam, akam achchiq gap aytishda davom etardi. O'zingiz menga ilmli bo'lishimni tayinlagansiz. Insonlarni ko'ziga chaqchayib tik qarama degansiz. Men sizni tarbiyangizda katta bo'lganman. Aka, Alloh bor-ku. Jon kuyuktirishimiz shart emas. Jonim singlim o'zimni. Akam meni quchib oldilar. Sendan xabar ololmagan akangni kechir. Ish bilan ketgandimda kelsam shu gap. Sen meni joni jahonimsan. Senga bu ishni ravo ko'rgani uchun hali hisob beradi. Mayli, bugun o'tsin. Keyin gaplashamiz qolganini. Meni bag'ridan bo'shatdi. Yuzlariga qaradim. Mehribonima, kipriklari namlanibdi. Bu namlikni ikkinchi bora ko'rdim. Birinchi marta meni to'yimda ketar chog'im duoga qo'l ochganda ko'rgandim. Aka, tashlab qo'yasizmi? Ha, tashlab qo'yaman. Bu uyga qaytma. Kechqurun o'zim olib ketaman katta hovlingizda. Bu uyga qaytmaysan endi. Qaynota qaynonang haqqi hurmati tashlab qo'yaman. Qalbimda bo'shliq. Nahotki bu uyga rostdan qaytmasam. Akam katta hovliga tashlab qo'ydi. Sarvinoz ayajonni oldida hech narsa deyolmayapti-yu, ich-ichidan menga achinayotgani ko'zlaridan ayon edi. Mehmonlar kelguncha ikkimiz hamma narsalarni tayyorladik. Kech tushar payt. Kutilgan mehmonlar birin-ketin kela boshlashdi. Anvar akam ham. Yuz ko'zlari bir ahvolda kirib keldi. Anvar akamni ko'rib hamma hayron bo'ldi. Nima bo'ldi deb so'raganlarga talpada bo'ldi deya qisqa javob qaytarib qo'ydi. Bir alohida xonaga kirib ketdi. Mehmonlarga ham qo'shilmadi. Oshxonada Sarvinoz bilan hasratlashayotsak, Adham kirib keldi. Kelnoya, Jamshid aka akamga rosa pecha turibdi-yu dedi. Gapiga na kulishni bilaman, na Anvar akamga achinishni. Kechga meni olib ketadi. Ayajon va dadajon uchun ko'ndilar bu yerga kelishimga. Rahmat. Sog' bo'lsinlar. Sen nega yig'layapsan? Boyadan buyon menga achinib yig'layotgan Sarvinozga qaradi. Opamga achinib ketyapman. Agar siz ham akangizdek qilsangiz, oldindan aytib qo'yay. Ikki dunyo sizdan rozi emasman. Qiyomatda ikki qo'lim yoqangizda bo'ladi. Uvillamay-e, o'zi asab joyda emas. Akamni oldiga kirib urushdan o'zimni zo'rg'a tiyib turibman. Menga kelsak, ikkinchi xotinni hech ham keragi yo'q. O'zing yetyapsan soch oqartirishga, deya oxirda menga ko'z siqib kulib qo'ydi. Yaramas, men oqartiryapmanmi? Sarvinoz labini burdi. Hazilda, sarvishim. Seni topguncha, oho, o'rningga hech kim egalik qila olmaydi. Akamni ham boshi bir kun devorga uriladi. Ammo kech bo'lmasa bo'ldi. Kelnoyi, siz ko'p siqilmang. Biz sizdan boshqasini tan olmaymiz barbar. Kechgacha mehmonlarni kuzatib Sarvinoz bilan hamma yoqni chinni-chiroq qildik. Negadir shu xonadonni yaxshi ko'raman. Qalbimdagi g'amgillik arigandek bo'ldi. Kayfiyatim yaxshi edi. Qachonki Anvar akam ketdik dema buni kecha. Men siz bilan ketmayman. Ayajon sezib qolmasin deb chetroqqa o'tib ishora qildim. Ketasan. Yarim kecha bo'ldi. Bu yerda qolmaysan-ku. Akam kelaman degan. Nilufar, jinni bo'lma. Ayamlarga nima deysan keyin? Men emas. Siz aytasiz nima bo'lsa. Chetga o'tib nimalarni gaplashyapsizlar? Ayajon oldimizga kelgani uchun ularga qaradim. Hech narsa, ayajon. Anvar, ammangni tashlab o'tgan bolam. Mashinaga sig'madi. Qizim, siz ham Muslimani olib chiqib oling. Qaytib ovora bo'lmaydi, Anvarjon. Ahmad qolaveradi. Hamma bolalar uxlashyapti. Qolganini bezovta qilmang. Ayam tezda ketib qoldi. Mashinaga chiqib tur. Akang baribir kelmaydi yarim tunda. Muslimani o'zim olib chiqaman deya ketdi. Ilojsiz qoldim. Istamasam-da yana o'sha uyga qaytdim. Anvar akam mashinadan tushib, Muslimani qo'limdan olib bolalar xonasiga olib kirdi. Ahmadni joyiga yotqizdi. Senga gapim bor. Hozir Malikadan xabar olib chiqay. Qo'rqmadimikin yolg'iz deya chiqib ketdi. Akajon, nega kelmadingiz? Siz kelganingizda bu og'riqdan ertaroq qutulardim. Bu uydagi har bir daqiqa meni ado qilyapti. Allohim, bardoshim yetganicha sinov berding. Rahmat senga. Shunday bardoshli qilib yaratganing uchun. O'zing mushkulimni oson qil. Qalbim chil-chil bo'lgan uy ostonasidan chiqmagunimcha
yiqilmasligimga o'zing ko'mak bo'lgan. Hayotim davomida eng avvalo o'zingga ishondim. Sendangina umidvor bo'lib, duoga qo'l ochib yashadim. Yaqinlarimga suyandim. Ming shukr. Suyanchiq berganing uchun ham taqdirimni o'zingga tavakkal qildim. Inshaalloh, sen bitganing eng xayrlisi. Allohga ich-ichimdan nola qilar ekanman, ortimdan quchilganim sabab seskanib ketdim. Qo'rqma, menman. Anvar akam yana ham qattiqroq quchdi. Tipirchilay boshladim. Biroz jim turdi-da, sal bo'shatib o'ziga qaratdi. Meni yana qimirlay boshladim. Jim turasanmi sen, xotin? Bu gapiga nafratim qo'zadi. Bu safar qimirlasam bag'ridan chiqa oldim. Balki meni gapimni bilish uchun qo'yib yuborgandir. Menga teginmang. Juda tez harakat qildim. Nega ekan? Xotinimsan. Xohlaganimni qilaman. Xohlaganingizni malikangiz bilan qilasiz. Afsus, uxlab qolibdi-da. Bu meni muammoyim emas. Uyg'otib oling kerak bo'lsa. Uyg'oq bo'lsa ham bu kecha shu xonada tunardim. Tushingizni suvga ayting. Siz bu xonaga begonasiz. Kechamda xona meniki, xotin ham meniki. Men ketaman. O'zingiz va'da bergansiz. Tug'ilgan kun o'tsa ketishi mumkinligiga. Shunday ekan, men hali javobingni bermadim. Va senda haqqim bor hali ham. Bu bilan nima demoqchisiz? Seni xohlayman. Boring malikangizni oldiga. Meni xohlashga haqqingiz yo'q endi. Adashasan. Hali ham haqqim bor. Va bu kecha vidolashuv kechamiz bo'ladi. Men boshqa ishora qila olmadim. Anvar akam meni o'ziga tortib bag'riga bosdi va bir urinishda ko'tarib yotoq ustiga joylashtirdi. Qancha urinmay, bari befoyda, ularga kuchim yetmasdi. Alam qilarlisi, erim tomonidan zo'rlanish arafasidaman. Dod solib yig'la olmayman. So'zda bo'lsa ham qarshilik qila olmayman. Anvar akamni qancha yaxshi ko'rmay, hozir ularni xohlamayman. Oxirgi marta mendan foydalanib olmoqchi. Qanday pastkashlik. Bo'g'zimga dardlarim vulqon qadar tiqilib keldi. Bor kuchimni yig'ib, ularni o'zimdan itardim. Ko'ylagimni biroz orqaga tashlab, sal ochilib qolgan oldimni yashirdim. Qayta menga yaqinlashmoqchi bo'lganini ko'rib asabiylashdim. Yetar, bas qiling. Yetar, alam bilan yig'lab yubordim. Yetar. Yetar. Nihoyat, nima bo'lganini tushunib ulgurmasimdan Anvar akam qattiq bag'riga bosdilar. Nihoyat men kutgan onlar keldi. Bilardim, ishongandim shunday bo'lishiga. Qimirlab bag'ridan chiqmoqchi bo'ldim. Sekin bo'shatib ko'zlarimga birin-ketin qaradi. Jonim o'zimni, e'tibor bersam, kipriklari namlanibdi. Marvaridam, qoching. Ey xudoyim, yuz ko'zimdan o'pa boshladi. O'zingga shukr, Robbam. Tegmang. O'zimga ishona olmasdim. Men gapirayapman. Tilim aylanishi qiyin bo'lyapti, ammo gapirayapman. Sizni yomon ko'raman. So'zlarim uzilib chiqardi. Ammo gapirayapman. Mayli. Hammasiga roziman. Muhimi gapirayapsan. Anvar akam bir meni quchar, bir yuz ko'zlarimdan o'pib chiqardi. Tegmang. Ularni o'zimdan itardim. Malikangizga qiling bu qilig'ingizni. U meni malikam emas. Meni faqat Nilufarim bor. Marvaradim bor. Qayta bag'riga bosdi. Ming shukr, Robbam. Vijdonimga qarshi chiqib tavakkal qildim. O'zingga shukr. Ming shukr. Yelkam issiqlikni tuydi. Anvar akam yig'layaptimi? Nega? Gapirganim uchunmi? Malikam emas dedi. Meni ishontira olmaydi. Qancha qiynaldim axir ikkisini deb. Ammo vijdonimga qarshi chiqib degani nimasi? Menga tegmang, o'zimdan itardim. Xafaman sizdan. Bag'ridan bo'shatib yuzlarimni kaftlari orasiga oldi. Nigohlarida mehr va quvonch qorishib turardi. Mayli xafa bo'lsang ham, ranjisang ham, buni eng boshidan bilganman. Buni bilib shu ishga qo'l urdim. Men uchun muhimi maqsadimga erishdim. Gaplariga to'liq tushunmasdim. Qanday ish? Qanday maqsad? Bu bilan nima demoqchisiz? Hammasi reja bo'yicha edi. Seni ovozingni eshitish uchun edi bari. Aldayapsiz. Oxirgi 10 kunlik hayotim yodimga tushib ko'zlarim yoshlandi. Qarshimdagi insonni so'zlari bir dilimni og'ritsa, kechasi Malika bilan tasavvur qilib yig'lab chiqqanlarim bir edi. Bularni unutib bo'larmidi?
chiqib keting malikangizni oldiga. So'zlarim uzilib chiqqani uchun gapirish noqulay tuyuldi biroz. Yana ishora qildim. U meni malikam emas dedim-ku. Burib olgan yuzimni o'ziga qaratdi. Bari yolg'on edi. Hatto uni nikohimga olganim ham. Sendan boshqasi kerakmas menga, jonim o'zimni. Ishonmayapsan-a? Ko'zlarimdan sezdi shekilli ishonmayotganimni. Eshitishga tayyormisan? Nega o'zgarganimni sababini? Meni avramoqchimi? Ishonmayman, Barbar. Yo'q, ishonmayman. Ishonmayman, Barbar, sizga. Teskari qarab oldim. Mayli, ishonma. Ammo men aytaveraman. Uxlamoqchiman. Anvar akamga ters o'girilib yotib oldim. Nega yana ishora qilyapsan? Indamadim. Mayli, shunday aytib beraveraman. Ortimdan quchib yotib oldilar. Tegmang. Shuncha kun tegmaganim yetadi. Gapimni parvoyiga ilmay mahkamroq quchdi. Bilasanmi, bari nimadan boshlandi? Sen Muslima tug'ilganda uylaringda ekanligingda gazetada bir maqolaga ko'zim tushdi. Poytaxtda bir shifokor tug'ma bo'lmagan, ammo keyinroq gapira olmay chiroyli yuzimga havas qilyapsanmi? Parvo qilmay kuldi. Men bu gapdan xabarim yo'q edi, dedim nikoh yorilgan chakkasiga qo'limni uzatib. Rostdan soqoligim tug'ma deb o'ylardim. Bu haqda bilgach, savdo bilan borganda o'sha doktorni topdim. U psixolog ham ekan. Vaziyatni tushuntirdim. Umid bo'lishi mumkin, dedi meni tinchlagach. Ko'chib o'tganimizdan so'ng seni bu vaziyatga ishonishing uchun oldindan o'zimga imkon to'g'irladim. Bir kunda bitadigan ish uchun atay 3 kunlab qolib ketardim. Atay senga e'tiborsizlik tutardim o'zimni. Bir necha oy o'tgach esa rejani asosiy qismiga o'tdim. Ya'ni malikani olib keldim. Shu joyda qalbim yana og'ridi. Olib kelganidan ko'ra meni kar va soqov degani alam qilgandi hammasidan ham. Yomon ko'raman sizni. Ko'ksiga kuchsiz musht turdim. Men esa sen uchun jonimni beraman, dedi qo'limdan tutib. Eshitmadim gapingizni. Men karman-ku, soqovman. Qo'limni tortib olib, ishora orqali gapirdim. Kechir jonim, majbur edim. O'ylagan maqsadimga erishish uchun ko'p bora qalbingni og'ritdim. Asli xohlagan deb o'ylaysanmi? Uni deb meni urdingiz ham. Yillar davomida ilk bora yegan tarsakim yodimga tushdi. Nilufarim, bilasanmi? Aslida urush rejamda yo'q edi. Shunchaki seni ishontirish uchun o'ylanib qoldilar. Yuzimni asta siladi. O'zimdan nafratlanib ketdim o'sha kuni. Sendan urganim uchun kechirim so'ramoqchi bo'lib, necha bor shu xona ostonasidan o'tolmay qaytdim. Ammo tiydim o'zimni. Gaplariga ishonayma. Meni deb qilgani bilan dilimni juda ko'p og'ritdi. Unutish qiyin bularni. Ammo nafratlana olmadim. Olmayapman. Baribir xafaman. Qo'limni qara. O'ng qo'liga ishora qildi. Men uni jazoladim. O'sha kuni tasodifan kuygan deb o'ylaysanmi? Yo'q. Men atay kesovni qizdirib kaftimga bosdim. Seni yuzingni qizartirgani uchun o'zini qizdirdim. Ichimdan nimadir uzildi. Qo'liga qaradim. Kafti oqarishib qolibdi. Yiringlagan ko'rinadi. Bir zumda ko'zimdan yosh sizib chiqdi. Yig'lama marvaridam. Ko'z yoshlarimni avaylab artarkan, qo'lidan tutib o'sha kuygan joyiga lab bosdim. Ichimdan to'lib yig'lab yubordim. Men aslida juda kechiruvchan edim. Ammo bu holatda men kechirishim emas, rahmat aytishim kerak. Sizni yomon ko'raman, ammo baribir qizg'onaman, dedim hiqqillab. Siz meni tun qo'ynida qalb og'rig'iga qoldirib, malika bilan bir xonada yashadingiz. Baribir xafaman, dedim. Sen shunday o'ylaysan. Aslini bilmaysan-ku. Xo'sh, ayting-chi unda aslini. Qovoq uydim. O'lay agar bir bora uni qo'lidan tutmaganman. Aldamang. Atxamni qo'lidan men tortib oldimmi? Ha, u bechorani yomon sudrayotgan ekan-da. Bechoramish. Rashkingdan. Burnimdan chimdib qo'ydi. Bilasanmi, men ovqatlanadigan xonamizda tunlarni o'tkazdim. Alloh shohid. Malika tunayotgan uyni ostonasidan ichkariga bir qadam ham bosmadim. Nega men sezmadim? Sen turguningcha bomdodni masjidda o'qish uchun ertaroq chiqib ketardim-da. Aldang. Nega ishonmaysan? Ko'zlarini yumib oldi. Seni ko'p xafa qildim-a? Juda. Kechir. Yo'q. Menga qarang. Ko'zlarini ochib,
dimog'ida javob berdi. Adham kelgan kun nega ichdingiz? Bunday odatingiz yo'q edi-ku. So'zlarim uzilib chiqqani uchun ishorada tushuntirdim. Ichmadim. Yuzini yuzimga yaqin olib keldi. Seni sog'ingandim. Shu sabab mastroliga kirib iforingni tuydim. Necha kundirki behalovat edim. Taskin topib tinch uxladim. Aroq hidini yaqin turganiga hayajon bosdi. Bir shisha aroqni ustimdan qo'ydim. Qarabsanki, tuppa tuzuk alkashlarni hidi keldi mendan. Astag'firulloh, siz aqldan ozibsiz rostdan ham. O'zimni sal ortga oldim. Men nega bu insondan nafratlana olmayapman? Har bir so'zi o'tgan kunlarimdagi og'riqlarimga birma-bir malham bo'lyapti. Jon chekmasang, jonona qayda? Qosh qoqib kulib qo'ydi. Lekin Malika jimyot deganingizchi? Atay aytgandim. Malikang boshingda qolsin deb urvorishingni kutgandim. Sen esa gapidan to'xtab yuzimga qaradi. Nega ishora qilyapsan yana dedi. Uzun gaplarni gapirish qiyin ekan. Xo'sh, men esa oxirgi 3 so'zni ovozda aytdim. Sen esa xafsalamni pir qilding. Yaramas xotin. Soxta jahl qildilar. Nilufaram, endi uxlaylik. Juda charchadim. Qolganini ertaga aytib beraman, dedi xorg'an. Bechoragina, asablari charchagan. Akamdan rosa keltak yedi, o'ylanib qoldim. Akam nega kelmadi ekan? Akam bilan gaplashdim ekan. Malikani qayerdan topgan? Bularni bilmasam qanday uxlayman? Hoy, uxlamang. Bir zumda ko'zini yumib oldi. Menda savollar ko'p. Uxlagan marvardim. Uyqum qochdi. Endi sizni ham uxlatmayman. Rostdanmi? Negadir sirli jilmayib qaradilar. Ha, rostdan. Qat'iyat bilan gapirdim. Qara lekin, o'zingga yomon bo'ladi dedi ko'z siqib. Fikri buzuq, labimni burdim. Shunga tinchgina uxla. Davom ertaga. Qanday uxlayman? Hali hamma gapni aytmadingiz-ku? Xo'p. Eshitunda. Lekin ertaga meni o'zim turmagunimcha uyg'otmaysan. Xo'p. Xo'p, Malikani dadasi yosh uzatmoqchi bo'lganda uydan qochgan ekan. Teatrga ishga kirmoqchi bo'libdi. Chiroyli qiz emasmi? Ay, yovvoyi mushukmisan? Malikani chiroyli deganiga biqinidan chimdib oldim. Qovoq uyib o'tirib oldim. Obbo, rashkmi bu? Men uchun sendan chiroylisi yo'q. Qari uni kinoteatrga ishga olishadigan bo'libdi. Faqat rasmiyatchilik uchun mablag' kerak bo'lgan. O'sha doktorning ishxonasida farrosh bo'lib ishlarkan. Doktor tavsiya qildi menga. U asli yomon qizmas. Maqtamang menga. Xo'p, kulib qo'ydi. Akangga kelsak, menimcha dadang jo'natmagan ko'rinadi. Dadam? Ha. Dadangning hammasidan xabari bor edi. Faqat seni qiynaladi deb avval rozi bo'lmadi. Keyin muddat qo'ydi. O'sha muddat ichida natija bo'lmasa, to'xtatishimni aytdi. Qachon edi o'sha muddat? Ertaga. Ko'zlarimga ma'yus boqdi. Shu uchun oxirgi chora deb gapidan to'xtab o'ylanib qoldi. Nilufar, bilaman. Oxirgi ishim hammasidan ortib tushdi. Kechir. Qayta joyimga yotib pinjiga kirib oldim. Hech qachon kechira olmasam kerak deb o'ylagandim. Yo'q, adashibman. Hozir ulardan zig'ircha ham xafa emasman. Ertaga ketishimga qo'yib bermoqchi edingiz. Ketsam ortimdan borarmidingiz? Yo'q. Yo'qmi? O'rnimdan turib oldim. Nima, rostdan ikkinchi xotin olarmidingiz keyin? Qoshlarimni chimirdim. Ha, yo'q. Istamagini ular ham o'tirib oldi. Ortingdan borish uchun avval ketishing kerak. Aytchi, seni qo'yib yuborarmidim? Sensiz nafas olishni ham xohlamayman. Senga haqiqatni aytmoqchi edim ertaga. Yuzimga kulgu yugurdi. Yana joyimga yotib oldim. Necha marta o'tirib yotding-a sen qiz? Kulib yonimga yotib mahkam quchdi. O'zim turmagunimcha uyg'otma. Xo'p, mamnun jilmaydim. Va ko'zlarimni yumdim. Necha kunki bedor tunlarim nihoyasiga yetganda. Endi avvalgidek tinch, xotirjam uxlayman. Asli ancha kech yotib, bomdod mahallagacha uxlagan bo'lsam, xotirjamligim sabab uyquga to'yibman. Anvar aka, hoy, ularni turtdim. Ko'zlarini ochgisi kelmasdi. Turing, bomdod o'qiymiz. Necha kunki birga namoz o'qimadik. Sog'inibman shuni ham.
ko'zlarini ochkisi kelmay zo'rg'a turdilar. Tahorat olgach, uyqusi sal yozilgandek ko'rindi. Nilu, men yana uxlayman. Hamma yerim zirqirab og'riyapti. Namozdan keyin yana yotib oldi. Bechoraginam, yegan kaltaklarini zarbidan og'riyotgandir. G'ingshigan Muslimani qornini to'ydirib, yana uxlatib qo'ydim. Qancha kundirki ishtiyoqsiz ko'cha supurardim. Bugun unday emas. G'ayrat bilan ish boshladim. Ko'cha yu hovlilarni suv sepib supurib tozaladim. Nonushta tayyorlash uchun samovarga suv qo'yib o't qaladim. Shu payt chekkadagi uydan biroz xorg'in ko'rinishda Malika chiqib keldi. Anvar akam uyda yo'q bo'lsa, o'sha uydan chiqmasdi. Avval o'ylab ahamiyat bermagan ekanman. U bechora tushlik ham qilmasdi. Meni ko'rib shoshib ortiga qaytmoqchi edi. Malika deganimdan so'ng to'xtab qoldi. Qo'rqib yana ortiga qaradi. Opa, siz gapiryapsizmi? Ko'zlari yoshlanib yonimga keldi. Nihoyat vijdonim qiynalib ketdi, opa. Meni kechiring, dedi. Xo'p, sizdan xafa emasman, dedim qo'lidan tutib. Uzr, yangi gapirganimga tutilib qolyapti, tushuntirgan bo'ldim. Mayli, muhimi gapiryapsiz. Shuncha ko'ngil og'ritganimizga yarasha natija bo'lsin-da deb umid qilayotgandim. Bu qiz juda samimiy qiz ekan. Bir zumda chiqishib oldik. Bolalar turdi. Ularga nonushta berayotsak, darvozadan akam kirib keldi. Yonlariga shoshib bordim. Yagonam, yaxshimisan? Kela solib meni bag'riga bosdi. Kechir, kecha olib keta olmadim. Mohirani mazasi qochib qoldi. Shaharga olib borishga to'g'ri keldi. Kech qaytdim. Seni olib ketaman desam, dadam qo'ymadilar. Kuyov bilan gaplashgan ekan. Meni bag'ridan bo'shatib yuzimga qaradi. Shu gaplar rost ekanmi? Rostdan ham hammasi meni gapirtirish uchun ekan. Akamni gapini o'zim to'ldirdim. Ta'riflab bera olmayman o'sha paytdagi akamni holatini. Jonim singlim, meni bag'riga bosib yig'lab yubordi hisob. Kelinoyim yaxshimi? Akam bilan ancha turganimizdan so'ng so'radim. Ha, Mohirani ko'zi yoriydigan paytiga oz qoldi. Shunga tashlab keldim. Nazoratda tursa ko'nglim tinch bo'ladi. Ha, yaxshi. Akam bilan yana ancha gaplashdik. Goh gapirardim, charchab qolsam ishora qilardim. Anvar akamni uyg'otishimni istamadi. Dam olsin. Boshqa safar kuyovdan uzrimni so'rayman deb ketdi. Kechga yaqin hammamiz bir bo'lib katta hovliga bordik. Eshikdan kirganimizda Adhamni kulib turgan yuzi Malikani ko'rib o'zgardi. Bu iflos yuzsiz bu yerda nima qilyapti? Uni vajohatini ko'rib Malika shoshib ortimga yashirinib oldi. Bechora qiz ancha yuragini oldirib qo'yibdi. Qaysi yuz bilan kelding, benomus? Adham, shoshmang. Siz aralashmang, keli. Adham yonimizga yetib birdan to'xtab qoldi. Kelinoyi, hozir siz ismimni aytdingizmi? Ha, Adham, jilmaydim. Adham hayratdan qotib qoldi. Kechirasiz. O'sha kuni qizishib ketganimdan bilmasdan sizga qo'pollik qilib yubordim. Adham hamma gapni bilgach Malikadan uzr so'radi. Hech qisi yo'q. Malika jilmayib qo'ydi-yu, Ahmadni oldiga chiqib ketdi. Nima? Adham belidan chimdigan Sarvinozga norozi qaradi. Nima qilsin Malikaxon? Sarvinozni chimirilgan qoshini ko'rib kulib qo'ydim. Ko'rmading-da, darvozani oldigacha sochidan sudrab borgandim. Adham afsuslangandek gapirdi. Ja, achinyapsizmi deyman. Borib o'sha tortgan sochidan silab qayta kechirim so'rang unda. Sarvinoz to'mrayib chiqib ketdi. Hayron qarab qoldim. Kelinoyi, haligi toksikoz deganlari juda yomon narsa ekan. Adham chuqur uh tortdi. Borib kelaychi. Shunga ham 80 ta gap qilib ertalab kecha uxlatmaydi bo'lmasa deydi-yo qilib. Boshini orqasini qashlagancha chiqib ketdi. Ortlardan kulib qo'ydim. Dadajon, ayajon, o'zimni ota-onam, ikki oila kechki yig'ildik. Meni gapira boshlaganimni bir to'ydek nishonladik. Men qiynalsam ham ko'proq gapirishga harakat qilardim. Yaqinlarimni quvonchini ko'rib, yarim kechasigacha o'tirdik. Keyin uy-uylarimizga tarqaldik. Malika Ahmadni o'zi bilan yotishini iltimos qildi. Yo'q demadik. Muslima ham Ahmad ham allaqachon uxlab qolgandi. Ahmadni Malika yashayotgan uyga Anvar akam tashlab chiqdi. Keyin Muslimani oldi.
meni avaylab ko'targizmasdi. Malika kirib ketdi. Men ham ustimdagi libosimni yengilrog'iga almashtirdim. Shu onda ortimdan qadirdon qo'llar mahkam quchdi. Qo'lingiz og'rimayaptimi? Entikib ketgan bo'lsam ham, kunduzi tozalab dorlagan qo'lini so'radim. Sen qarab qo'yasan-u, yomon bo'ladimi? Asta o'ziga o'girdi. Og'riyaptimi? Yuzi bo'ylab qo'limni avaylab yurgizdim. Malham surib qo'yaymi? Malhamim o'zingsan. Yuzimni kaftlari orasiga olarkan, meni ajib hislar qamrab olgandi. Bu og'riqlar qalb og'rig'i oldida nima bo'libdi? Yuzi yuzimga yaqinlashayotgani sabab titrardim. Anvar aka, balki Nilufarim. Bu qalb og'rig'ini faqat bir davosi bor. Bu qalbim sog'inchni qondirishni xohlaydi. Seni istaydi. Seningla taskin topadi. Anvar aka meni javob qaytarishga ulgurmasimdan ovozim chiqmasligini ta'minlovchi to'siq o'rnatdi. Anvar aka, ko'ksiga bosh qo'yib yotar ekanman, o'zimni qiziqtirgan savolni berishga ahd qildim. Ikkita farzand bilan o'tib ketamanmi degandingiz? Shunga u gap atay aytilganda, menga ikkita farzand yetadi. Balki yana aslo. Muslimada yaxshigina qiynalding. Boshqa tug'ishingga ruxsat bermayman. Menga seni sog'liging hammasidan muhim. Shukr yo'q emas. Ikki farzandimiz bor. Shularni kamolni ko'rishni nasib qilsin Alloh. Anvar akamni gaplari alla misol yoqib, ko'zlarimni behol yumdim. Tushlikka yaqin darvozamiz taqilladi. Eshikni ochsam, Anvar akam yonida yosh kattaroq bir erkak va bir ayol bilan turardi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nilufar, mehmonlarga joy hozirla. Hayron bo'lib turganimga Anvar aka menga ma'noli qarab qo'ydi. Amaki, bu men sizlarga aytgan ayolim dedi. Mehmonlarni malika tunayotgan uyga dasturxon solib o'tkazdim. Anvar aka, kim bular? Malikani ota-onasi izlab topib kelishibdi. Uni chaqir. Xo'p. O'zimiz choy ichadigan xonaga kirsam, malika jovdirab o'tirardi. Opa, dadam meni o'ldiradi, dedi yig'lamsirab. Boshlarini egib chiqib ketganim uchun. Yig'lamang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sizni chaqirishyapti. Xohlamaygina chiqib ketdi. Anvar akam, sen kirma degani uchun jim kutdim. Malika kirgandan ko'ra ancha yaxshi kayfiyatda chiqdi. Dadasi kechirganini aytib, narsalarini yig'di. Mehmon do'st xalqimiz. Bitta oshni pishirib, yedirib, keyin jo'natdik. Anvar aka, ish qilib, malikani uylariga borgach, dadasi qattiq ushmasmikan? Bir xayolim malikada qolgandi. Yo'q, uni uzatmoqchi bo'lgan yigit maktab bitiruvchi sinfidagi bir qizni nomusiga tegib qo'yibdi. Odamlarga hayronsan. Malikani dadasi o'zi muallim ekan. Ziyoli bo'la turib qizini yosh umrini xazon qilishiga oz qolibdi. O'sha pastkashdek nafs qullari uylanib ham bunday bemazi ishlarni qilishdan toyishmaydi. Malikaga nima bo'ladi endi? Hech narsa. Dadasi o'qitib keyin uzataman dedi. Anvar akam meni o'ziga tortib, qo'llarimni qo'shib quchib oldi. Meni marvaridim nega gapirmasdan ishora qilyapti? Ovoziga intizor qilishini sababi nedir? Uzun gaplarga qiynalayapman. Mumday erib, Anvar akamni bag'riga singib ketdim. Alloh bergan umrimni har oniga shukr aytaman. Hayotimdan hech nolamayman. O'ziga shukr. Ming shukr. Ertalabdan keldi ketdi yana boshlandi. Men hech charchamasdim umra ziyoratidagi taassurotlarimni aytishdan. Ayajon, toliqib qolmadingizmi? Kel qizim. Toliqmadim. Peshin namozini ado etgani kirgandim. Ha, sizni mehmonlar kutyapti. Hozir chiqaman qizim. Anvar akam aytganidek ikki farzandimizni kamolini ko'rish nasib etdi. Ahmad qori yigiti bo'lib ulg'aydi. Soliha qizga uylantirdik. Muslimamni ham imonli, diyonatli yigitga uzatdik. Ikki farzandimiz ham o'zlaridan ko'payib, bag'rimiz nabiraga to'lgan alhamdulillah. Ahmad bu yil dadasi ikkimizni umra ziyoratiga jo'natdi. Ming shukr yetganlar bor, yetmaganlar bor. Alloh yetkazganiga shukr. Bu o'tgan yillar davomida ota-onam, qaynon necha kunki hech tinchlik bermaydi. Nilufar, sen ahvoling yaxshimi? Yuzi nurli turmush o'rtog'im holatimni sezib qoldi. Yaxshiman dadasi, toliqqan ko'rinaman. Tez-tez charchab, xansirab qolyapman. Yur shifokorga boramiz. Shart emas,
o'tib ketadi. Quloqsiz xotin bo'layapsan desin. Anvar akam aytganini qildilar. Shifokorga bordik. Dorilar yozib berdi. Muolajalarni olganim bilan o'zimni hamon lanchlashgandek his qilardim. 2 kun o'tmay boshimni ko'tara olmay qoldim. Balki Alloh huzuriga chaqirayotgandir. 3 kundan buyon juda chiroyli tushlar ko'ryapman. Nurga burgan olamga tushib qolgandek bo'laman. Nilufaram, bu nima yotish endi? Anvar akam qo'llarimdan asta tutdi. Dadasi, sizga erkalangim keldi-da, jilmayib qo'ydim. Butun umr erkakligingni ko'taray marvaritam. Faqat yonimda bo'lsang bo'ldi. Qo'llarimni uqalagandek bo'lib gapirdilar. Voy dadasi sekin, eshitganlar qarib qo'yilmaganlar deyishmasan. Tobim qochganiga meni yo'qlab qoni qarindoshlar bir-bir kelib ketib turishganda. Shularni nazarda tutib biroz xijolat bo'ldim. Deyishsa deyishaversin, havas qilishsin bizga. Ah, xotina, hozirgi yoshlarni ko'rmaysanmi? Bir sinovga chidolmay yuz ko'rmas bo'lib ketishyapti. Yana sevgi muhabbat deb boy urushlarga o'layma. Mana biznikini aytsa bo'ladi muhabbat deb. Sen bilan ne kunlarni ko'rmadigan Nilufaram. Ha, dadasi, bizni hayotimiz hech kimnikiga o'xshamaydi. Muhabbatimiz ham. Anvar akam ro'molimni to'g'irlab, oqarishib qolgan sochlarimni qirg'azib qo'ydi. Sen ko'zimga shu qadar farishta misol ko'ringaningdan, sochlaringga oq oralaganini ham sezmabman, marvaridam. Bu qirovlarda meni hissam juda katta. Xursinib qo'ydi. Yoshimiz ham oq qirov paytiga yetib keldi-da, dadasi. O'zingizni ayblamang. Sen doim men uchun qanotsiz farishta bo'lib gavdalangansan. Dadasi, qo'limni hadeb uqalayotgan Anvar akamni qo'lidan mahkam siqdim. Yashab o'tgan umrimiz uchun mendan rozimisiz? Anvar akamni qo'llari bo'shashdi. Yuzlarida ilojsizlik aks etdi. Hali bu so'zni aytishga erta marvaridam. So'zlari bo'g'ziga tiqilib chiqqanini sezdim. Ayni vaqtda sezayapman. Alloh huzuriga borarim yaqinlashganini. Nilufaram, unday dema. Meni sensizlikda qoldirma. Hammasi Allohda. Endi ayting, rozimisiz? Dedim. Qanchalik urinmay, bora-bora holsizlanayotgandim. Avval sen ayt, men bilan yashab o'tgan umringa rozimisan? Esingizdami? Nima uchun gapirishimga bunchalik harakat qilganingizni so'raganimda aytgan gapingiz? Jilmayib dedim. Esimda, esimda. Yelkalari silkinib, ko'zlari yoshlandi. Ammo bu qadar tez kelishini o'ylamagandim. Sizdan mingdan ming roziman, dadasi. Meni kalima keltirib olamdan o'tish nasib qilmaydi menga degan gapim uchun. Qancha tanadashnomlarga chidab, shu narsa nasib qilishi uchun harakat qilganingiz uchun. Doim meni sevib ardoqlaganingiz uchun. Mingdan ming roziman, dadasi. Nilufaram, men ham roziman sendan. Meni xasta holimda suyanchiq bo'lganing, yaxshi yomon kunimda yelkadosh bo'lganing uchun roziman, marvaridam. Dadasi, shuncha yil yashab, bir bora sevaman deb aytmadingiz? Butun umrim bir onda kino tasmasidek aylandi ko'z o'ngimda. Mehrini, muhabbatini doim o'zgacha so'zlar bilan ifodalab kelganlar. Bir bora sevaman so'zini aytmaganlar. Hazil qilgim kelib shu gapni aytdim. Aytmabmanmi? Mayus boqdilar. Yashab o'tgan umrim guvoh. Seni jon berar darajada sevdim, Gulfaram. Rahmat. Qo'lini mahkam siqdim. Endi hech qanday armonim yo'q. Siz bilan yashagan umrimdan minnatdorman. Nilufaram, tutib turgan qo'limdan o'pib qo'ydilar. Men ham sendan minnatdorman. La ilaha illalloh. Muhammadur Rasululloh. Ancha yillar avval armonmikin deya aytgan kalimamni ovoz chiqarib aytdim. Kipriklarim og'irlik qila boshladi. Majolsiz ko'zlarimni yumdim. Anvar amaki ayoli mahkam siqib turgan qo'li bo'shaganini his qilib og'ir yutindi. Ko'z qorachiqlarida bir zumda yosh mavjlandi.
ayolini farishta misol yuziga qarab ichi to'lib ketdi. Ranging sarg'ayib qolgan ekan kumarvarida. Munkaygan yelkalaringda meni hissam katta edi. Nilufarim o'zimni tashlab ketding ya meni. Taqdirni zalvorli kunlarni sensiz qanday ko'tarar ekan bu yelkalarim? Sensiz qanchaga sabrim yetarkan? Pichirlagancha ayolini qo'llaridan o'pib yig'ladi. Shu kun bu uyda ko'z yoshlar mehmon bo'ldi. Nilufar ayani yaqinlari, farzandlari mung'ayib qoldi. Anvar amakini holiga chidab bo'lmasdi. Kechir Marvaradam, tobutingni ko'tarishga kuchim yetmayapti. Oyoq qo'limda mador yo'q. Go'yo sen o'zingga qo'shib meni bor quvvatimni ham olib ketgandek. Sen bilan yashagan har bir kunim uchun minnatdorman. Tobutingni bergim kelmayapti go'rkovlarga. Seni ko'z oldimda qora tuproq bag'riga singdirishlarga chidolmayman, Nilufaram. Qara, qara seni olib ketishyapti. Yuragim uvishyapti. Qara Marvaridam, esimni tanibmanki, g'urur sabab birovga ko'rsatmagan ko'z yoshlarimni hech kimdan yashirmayapman. Ota-onamdan ayrilganimda senga suyanib senigina oldingda ko'z yosh qilgandim. Ayt, ayt endi kimga suyanay? Chidolmayapman-da. Atrofni unutib yosh boladay ko'z yosh qilyapman. Sensiz qoldimmi endi? Yillar davomida yelkama yelka turib, endi qaraganimda yolg'iz tashlab ketding-ku. Adolatsizlik qilding-da. Birinchi kelgan, birinchi ketish kerak emasmidi, Nilufaram? Mendan keyin yana yashashing kerak edi-da. Sensiz qanday yashar ekanman? Chiday olarmikanman? Anvar amaki tobora tuproq qardi qolayotgan ayolga qarab, yelkalari silkinib-silkinib yig'ladi. Na yeyishida, na uyqusida halovat qolmadi. Nilufar aya hayit kunida olamdan o'tganda, jannati ekan dedi hamma bir-bir. Anvar amaki 3 kunda Qur'on xatm qildi ayoliga atab. Payshanba kuni Nilufar ayaning maraka va uchini bir qilib o'tkazishdi. Anvar amaki kechasi bilan tunni bedor o'tkazdi. Bomdodgacha ayolini nurli siymosi gavdalangan surat bilan suhbatlashib chiqdi. Bomdodga hozirlik ko'rib, ayoli bilan birga yashagan uyga joy namoz yoydi. Bomdod namozini o'qigach, Qur'on tilovat qildi. Oxirgi bor sajdaga bosh qo'ydi. Ahmad dadasini nonushtaga chaqirish uchun bordi. Xonani taqillatdi. Dadasini chaqirdi. Javob bo'lmagach, xorg'in holda asta xonaga kirdi. Bir chetda sajda qilayotgan dadasiga mehr bilan qaradi. Ammo bir lahzada hozir namoz payti emasligi yodiga tushib, tanasini titroq egalladi. Shu kun juma namozida Anvar amakiga janoza o'qildi. Adham ayoli Sarvinoz bilan ota-onasi, akasi va kelinoyisini qabrlari boshida turib tilovat o'qidi. Men suv olib kelaman dadasi. Gullarni tagi quruqshab qolibdi. Sarvinoz suv olish uchun ketdi. Aka, sizga, sizni muhabbatingizga tan berdim. Kelinoyimni shu qadar sevarmidingiz? Esizdami? Ular siz qayergadir borsangiz, uzog'i 3 kunda ortingizga qaytardingiz. Bu dunyoda ham ularsiz 3 kundan ortiq yasholmadingiz. Kelinoyimni jannat erkaklardan qizg'onib ortidan tezda ketib qoldingiz. Bundan ortiq muhabbat bormikan? Mana shu emasmi asl muhabbat? Sizlarni sog'indik aka. Joylaringiz jannatda bo'lsin. Adham ko'z yoshlarini sindirib tashladi. Dadasi, bugun Ahmad keladigan edi. Ertaga payshanbaga akamiz bilan Nilufar opam haqqiga ihson qilmoqchi ekan. Hozir Sarvinoz. Adham xolsiz o'rnidan turdi. Biz yana kelamiz. Qator turgan 4 qabrga ma'yus boqdi. Ketdik deya ayoliga yuzlandi. Ikkisi ichi to'la sog'inch bilan qabristonni tark etishdi. Sakina. Thank you.
Sakina. Tirik tobutlar. Muallif Fahriya Yoqub. Qalb nimaga muhabbat qo'ysa, o'sha bilan balolanadi. Ibn Qayyum rahimahulloh. Insonlar sevsalar ham, sevmasalar ham, bog'lanib qolsalar ham, Allohga taslim bo'lib, dunyoni tark etsalar ham sinaladilar. Singan ham, kuygan ham, jarohatlar yeridan qora va qizil cho'g'li qon oqqan ham qalb. Ba'zi jasadlar tirik, lekin qalblari uchun tobutdirlar. O'likning ustini yopgani kabi. Erta tong, quyosh ufqdan ko'tarilib, kun yorisha boshladi. Derazadan bu manzaraning go'zalligiga hamohang bir qiroat yangrardi. Tilovat qilib bo'lgach, qo'llarini duoga ochib, Allohim, qalbimni oshiqlik bilan balolama. Sen ne desang, hukmingga sabr etishimga kuch ber. Kutsiz va holsiz man. Sen rahim qilmasang ruhim notanch. Qalbim yonyapti dedi-yu, boshqa duo qila olmay yig'lab yubordi. Qo'llari yuzini silarkan yoshlar quyilib, uning sho'r ta'mi dimog'ini achittiradi. Xonaga onasi kirarkan yoshlarni ko'rib, qoshlarini chimirdi. Yarim yildir shu ahvol. Yoki sen birovning rahmini keltirishni yaxshi ko'rasanmi? Qiz bola boshing bilan sevaman deyishinga balo bormi dedi qiziga yaqinlashib. Faqat sizlarning rahmingizni keltira olmadim. Yarim yildir Allohga qasam dedim, uni sevaman. Bizga oq fotiha beringlar dedim deya oldi. Agar otang shu gapingni eshitsa, sen bilan yuz ko'rmas bo'lib ketadi. Qiz bola ota-onasi turganda o'zi xohlaganga tegib ketmaydi. Dadang ham o'sha yigitni surishtiribdi. Onasi o'lgan, otasi bilan Namanganning it topmas joyida yasharkan. Kambag'al qishloqini nima qilasan? Qayerdan topgansan o'sha avliyoyu anziratingni? Bizni avloddan o'zicha sevib, ersiragan qiz chiqmagan. Bilmayman, sen kimga o'xshading dedi. Qiz yig'lagancha nafas olib, so'ng o'pkasiga qattiq urdi. Mana bu ko'ksim yonyapti ona, u ham Allohning bandasi-ku. Nega qishloqi deb ajratishimiz kerak? Nega arzimagan vajlar tufayli sevgimdan voz kechishim kerak? Uning axloqi, dini va Allohdan hayosi manaman degan shaharliklarda topilmaydi. Nega turmush masalasida dinga va axloqqa emas, boy va shaharlikni tanlashim kerak? U menga yetarlicha pul, siz va dadam uchun orzu havaslaringiz bo'lgan katta to'y qila olmas. Biroq qalbimga azor bermaydi. Kecha tanishgan odamingni deb ota-onang bilan kurashyapsan. Oq bo'lib ketasan, ikki dunyoda xor bo'lasan. Qiz yig'idan siqilgan ovoz bilan, agar uning axloqida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning odoblarini ko'rmaganimda, dinidagi muqimligini bilmaganimda sizlar bilan kurashgan bo'lmasdim. Ona, men u bilan taskin topaman. Sizlardan halol bo'lgan haqqim, sevgimni nikohini so'rayapman. Agar siz islom shariatini bilmaydigan johil ayol bo'lganingizda, bularni sizga aytmasdim. Tushunsangizcha. Onasi parvosiga ham ilmay, men bilan janjallashishni o'rgatadigan odamni odobli deb ko'kka ko'taryapsanmi? Illo billo rozi emasman sendan. Qiz tuqquncha it tuqsam bo'lmasmidi? Es sevarmish. Uyatsiz qiz bola bo'lib turib yuzimizni yerga qaratding. Tushuntira olmayapman ona sizga. Sevish gunoh emas-ku, ayta olmasam. Men bu yo'lni halol rishtalar bilan bog'lamoqchiman. Siz meni eshitmasangiz, dardimni siz bilan bahslashib ham anglata olmasam. Ertaga boshqa odamni seva olmay qiynalib, harom tomon qadam bosib qo'yishim muhim emasmi? Sen bizni tushunmaysan. Bir haftadan keyin senga sovchilar keladi. Dadang bu ishingdan keyin seni ularga bermoqchi. Agar ularni qaytarish uchun nimadir qilsang, bu uydan tobuting chiqadi.
Otang o'z qo'llari bilan ko'markan seni. Uyimizda janoza bo'lgandan ko'ra to'y bo'lsin. To'y ko'raylik deb qizining usidan kula-kula chiqib ketdi. Allohim, ularni shunday jazolaki afsusdan qadlari cho'ksin. Ammo meni badbaxt va mazlumlardan qilma deb sekin pichirladi. Qiz yig'lashdan ortiq foyda yo'q ekanini tushunardi. Chunki ota-onasining qalbi qizining sevgisiga nisbatan qattiq muhrlangandi. U Alloh bergan bor kuch bilan nikoh uchun kurashdi. Uni qabul qilishni esa ota-onasi istashmadi. Qizning bu ishda yagona aybi ota-onasi ruxsatsiz sevgani edi. Qizning adashayotganini anglatish maqsadida o'zlari ma'qul ko'rgan oila bilan nikoh aloqasini o'rnatmoqchi edilar. Shu voqealardan so'ng bir hafta o'tib, ota-onasi aytgan sovchilar kelishdi. Choy olib kirarkan, ularning hurmati uchun tabassum qildi. Yigitning ammasi va chap tarafda o'tirgan onasi marjondek tizilgan tishlari ko'zlaridagi o'rrazil niyatni berkita olmasdi. Qiz bularni ko'rarkan seskanib ketdi. Ular ketishgach onasiga yana bir bor jazm qilib, ularning yuz ifodalaridagi kinoyalarini aytdi. Ona, menga u xotinlar yoqmadi. Menga xuddi arpasini xom urib ketgan odamdek g'alati qarashdi. Ulardan qandaydir yomonlikning hidi kelyapti. Senga yoqish shart emas, bizga yoqsa bo'ldi. Undan ko'ra tayyorgarligingni ko'r. Ertaga uchrashuv. Indinga esa fotiha. Nega buncha shoshyapsizlar? Ularni ham surishtiring. Yigit kim? Nima ish qiladi? Diniga amal qiladimi? Sendan yaxshi amal qiladi. Onasi aytdi, birorta qizga qaramagan ekan. Onasi qayerdan biladi? Balki uni ham yaxshi ko'rgani bordir. O'zingiz ham bugun kelgan xotinlarni deb 20 yillik qizingizni yerga uryapsiz. Biz hech qanday ayb ish qilganimiz yo'q. Raqamimizni bilsak-da bir on bo'lsin suhbat qurmadik. Bechora sizlarni rozi bo'lsin deb shahardan ijara ham topib qo'ygandi. Yana o'sha vodiyliging haqida gapiryapsanmi? Agar yana bir marta shuni nomini tilga olsang, tilingni sug'urib olaman, dedi ko'zi olayib. Qiz qayta-qayta bu haqida gapirmasin nafi tegmasdi. Sabab ota-onasi qizi uchun qilganlarini doim to'g'ri deb bilgan. Qizning yoniga dugonasi keldi. Ota-onasi hatto qizini ko'chaga chiqarmayotgandi. Dugonasi uni bu ahvolini ko'rib, mahkam bag'riga bosdi. Onasi ularni holi qoldirgach, Samira, senga nima qilishdi? Bu darajada mag'zun ko'rmagandim seni. Bilmayman. Bu kunga qadar o'zimni bunchalik zaif bo'laman deb o'ylamagandim. Imonim kuchsizlanyapti. Ularga qalbimni tushuntira olmayapman. Bilasanmi, bizning uyda islom yashamas ekan. Faqat Allohni namoz o'qiyotgan deslar ekanmas. Onam ham, otam ham menga achchiq qilib to'y qilishyapti. Ularga ko'ngilsiz qurilgan nikoh botil bo'lishini aytdim. Ammo ular eshitishmayapti-da. Qizlarimiz bizga omonat, ularni majburan nikohlashimiz joiz emas degan otam. Agar aminga turmushga chiqsam, mendan ketishini aytib tursa, ayollarga pand nasihat qilgan onam o'z qiziga dushmanlik qilsa, qo'limdan nima keladi? Men ularni tushunishga harakat qildim. Balki sevgidan ko'zim ko'r bo'lgandir deb. Lekin ularda arzirli sabab ko'rmadim. Birgina sabab bizning avlodimizda sevganiga turmushga chiqqanlar yo'qligi ekan. Aslida qishloqlik ekani ham bahona emas. Dugonasi uning boshini silab, "Men seni tushunyapman, ammo biror nima qila olmaganimdan afsusdaman. Amakim bilan gaplashayma." "Aslo. Agar otam sendan buni eshitsalar, uyning gapini ko'chaga olib chiqdingmi deb to'yni yanada tezlashtirib yuboradi. Ularning maqsadi nima o'zi? Seni baxtingdan boshqa hamma narsami? Yuragingni siqma. Kiyo kim? Nima ish qiladi? Necha yoshda ekan?" "To'g'risi, hech narsani bilmayman. Menga uni hatto rasmini ko'rsatishmadi. Uchrashuvga chiqishga ko'ndirish uchun. Bilgan birgina narsam, Turkiyadagi imom xatib litseyda o'qigan. Shuning uchun ham uni dindor deb o'ylashyapti. Shoshma.
imom xatib litseyda meni amakim ishlaydi. Bundan kelib chiqadiki, u yigit rostdan u yerda o'qiganmi yoki yo'q bilsak bo'ladi. Ism sharifi, tug'ilgan yil sanasini bilsang aytib yubor. Men qo'limdan kelganini qilaman. 2 kundan keyin telefonimni 1 soatga ishlatishga berishadi. Shunda yozib yuboraman. Dugonasi xo'p degandek bosh chayqadi. Men senga kuchli iymon va sabr tilayman. Ko'z yoshlaringni ortiq ularga ko'rsatma. Ular senga yana ham kuchliroq bosim qilishadi. Istig'forla yur. Sening yoshlaringga faqat Alloh guvoh bo'lsin. Agar qadaringda amin bilan bo'lish bo'lmasa, demak kimdirlar bundan dars oladi. Bir kunmas, bir kun seni albatta tushunishadi. Bu safar Samira kuchliroq yig'ladi. Dars olishsin. Lekin men ortiq zulmga chiday olmayman. Mening baxtsizligim evaziga ularning qalb ko'zlari ochilishidan qo'rqaman. Duo qil. Robbim rahmatiga qovushtirsin. Agar o'lim sen uchun bu holingdan xayrli bo'lsa, Robbim qiyinchilik va gunohlarsiz joningni olsin dedi. U ham yoshlarni artib, amin senga xat berganda. O'qib bo'lib javob yozsang, unga berib qo'yaman. Samira xatni olib bag'riga bosib turdi. So'ng o'qidi. Nima deb yozishni bilmayapman. Biz boricha harakat qildik. Niyatimizni faqat Alloh bildi. Agar visoling rahmati bu dunyoda nasib etmasa, mahsharda to'planadigan kunni intizor bo'lib kutaman. Samira xatga o'ta qisqa javob yozdi. Bu dunyoda sizni butun qalbi bilan sevgan bir inson borligini unutmang. Uchrashuv kuni Samira va onasi aytilgan joyga vaqtida yetib keldi. Kuyov bolaning ammasi va onasi ham ularni kutib turishardi. Biroq kuyov boladan darak yo'q. Samira bundan o'ta xijolatda edi. Yarim soatlardan so'ng restoranga kuyov bo'lmish kirib, uzrni aytdi. Samiraning qarshisiga o'tirarkan, yigitdan kelayotgan yog' hidi va uni yashirish uchun sepilgan atirning achchiq qo'lansi hidi Samirani o'ylantirib qo'ydi. U yigitga boshdan oyoq sinchkovlik bilan nazar soldi. Kechga qolganga qaraganda, bu uyidan kelayotganga o'xshamaydi. Agar uyidan bunday badbo'y holda chiqqanda, onasi buni sezmasmidi? Bu aniq qayerdandir kelyapti. Uchrashuvni restoranga belgilagan odam ko'chada yog'da pishirilgan ovqat yemasa kerak. Bu aniq ovqat pishirilgan oshxonada o'tirib kelgan. Yoxida o'rnashganini yashirish uchun atirni hamma joyga sepib olibdi deb tahlil qilarkan, shunda yigit biror nima buyuramizmi, ovqat kelgancha tanishib olardik. Shunda Samira ochmisiz dedi qoshini hayratomuz ko'tarib. Ha dedi-yu o'zini tanishtirishga o'tib ketdi. Samira iboli xayoli qiz niqobini bir chetga surib, uning ko'zlarini, qo'l harakatlarini diqqat bilan kuzatdi. Yigit o'zini qanchalik xotirjam tutishga, jilmayishga harakat qilmasin, yuzi kulgan bilan ko'zlarida negadir xavotir va huzursizlik bor edi. Samira uning ko'ylagiga nazar tashlarkan, yoqasiga yopishib qolgan uzun soch tolasini ko'rdi. Buni sezib qolgan yigit tezda yoqasidagini yo'q qilishga shoshilardi. Boya do'konga kirgandim. Yalang bosh qizning ortida navbat kutib turgandim. Yomon xayolga bormang. Samira kinoyali tabassum qilib, yomon xayolga borganimni qayerdan bildingiz? Yoki qo'rqadigan yeringiz bormi? Yigit chuqur terga botdi. Tushundiki, bu qiz anoyi emas. Gapni boshqa tomonga burdi. To'ydan keyin ishlamaysiz. Rafiqamga o'zga nigohlar tushishini istamayman. Sizga meni ishlaydi deb kim aytdi? Yoki oilasidan ishni afzal ko'radigan qizga o'xshaymanmi? Birinchi berilgan savol o'sha insonning qandayligini bildiradi. Birinchi uchrashuvdan bu savolni bergan odamni men befarosat deb hisoblayman. Yigit kuldi. Samiraning qalbi esa ilohim zarracha ham yoqtirmasin deb duo qilardi. Shunda yigit onasi o'tirgan stolga qarab, biror yerda aylanamizmi deb so'radi. Samira bu yigit aslida o'z xohishi bilan uchrashuvga chiqmaganini angladi. Samira ham yig'ida kuldi.
Men ko'cha kuyda yura olmayman. Aytingchi, oila qurishdan maqsadingiz nima? Agar ota-onangiz majburlashgani sabab bu yerda o'tirgan bo'lsangiz, yaxshisi barchasini bekor qilamiz. Ota-onamga itoat qilishimni nimasi yomon? Shu kungacha aytganlarini qilib kam bo'lmadim. Ilk uchrashuvda yoqonasi bilan kelmagan o'g'ilni itoatkor deb o'ylamayman. Yigit o'zini zo'rg'a tutdi. Mendan hisob so'rayapsizmi? Astag'firulloh. Men shunchaki oramizga yolg'on aralashishidan qo'rqaman. Chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam mu'min yolg'onchi bo'lmaydi deganlar hadislarda. Sizni kuzatib o'tirarkanman, haqiqatga dalolat qiladigan biror javob olmadim. Menga xuddi xotiningizdek shart qo'yib ketdingiz. Ammo savollarimga javobingizni ayta olmayapsiz. Siz o'ta rostgo'y qiz ekansiz. Nahotki tortinmasangiz. Men yonimdagi odamning erkin fikrini eshitishni xohlayman. So'zlaringizdan erkin fikr bildirishdan qo'rqadigan ko'rinasiz. Ha, keyin nega taqdirim hal bo'lish pog'onasida ekan, andisha qilishim kerak? Demak, sizga yoqdimmi? Meni anglamadingiz chog'a. Taqdir degani faqat to'y yoki yoqtirish bilan hal bo'lmaydi. Inson Allohni qanchalik tanishida va qo'rqishida oydinlashadi. Faqatgina ojizlargina yoqtirish bilan kifoyalanadi. Kuchlilar esa Allohdan qanchalik hayo qilishiga qarab tavakkul qiladi. Men Imom Xatib litseyda o'qiganman. Menga Allohdan hayo qilish nimaligini ayting. Qayerni tamomlaganingiz, qanday uyda yashashingiz keyingi masala. Umrimda birinchi bor uchrashuvga chiqsam. O'zingizni tutishingiz meni biroz. Agar men hayotingizda birinchi bor uchragan ayol bo'lganimda, uchrashuvga kechikib kelmasdingiz. Ishlarim borligi uchun ushlanib qolganimni aytdim, dedi jahlomuz. Xo'p, mayli. Shundoq ham deylik. Nima ish qilasiz? Qandolat fabrikam bor. Hamkorlar bilan ushlanib qolgandim deb turib, nega men o'zi sizga hisob berishim kerak? Bir befarosat dedingiz, indamadim. So'pilarga o'xshab Allohdan hayoni so'raysiz. Tag'in yana restoranda. Men nima? Tergovga keldimmi? Shu payt onalar stoldan sekin qo'zg'alishdi. Yigit hammasi joyida degandek ularni tinchlantirdi. Agar sizga o'z kelajagingizdan ko'ra restorandagi ovqat va menga qo'yadigan talablaringiz muhim bo'lsa, sukut qilganim bo'lsin. Shundan so'ng yigit Samirani gapga solishga harakat qilsa-da, u churq etmasdi. Ro'parasidagi odamga misli ko'rilmagan nafrat uyg'ondi. Allohga istig'for et Samira. U ham Allohning bandasi. Nafrat qilmaki, Robbim senga g'azab qilmasin deb sukutda davom etdi. Uyiga kelganlardan so'ng, ona, u yigit menga yoqmadi. Birinchi uchrashuvda ham naqd yarim soat kech qoldi. Shu payt ketaylik desam qo'ymadingiz. Vaznini qarang. Salkam qorin qo'yaman deydi. Allohdan hayo nima desam, men sizga so'pimanmi deydi. Imom Xatib litseyda o'qigan dedi-ku. Shuni o'zi yetmaydimi? Nima bo'pti semiz bo'lsa? Yuz oydek yigit. Oydek emas. Yog'liqqina patirdek deng. Oy ham xijolat bo'lsa kerak dedi qizishib. Semizmi, ozg'inmi, Allohning bandasi. Astag'firulloh de. Kibrlanma dedi onasi. Kibrlanmayapman. Yashaydigan men bo'lsam, menga ham yoqishi kerak-ku. Nega doim qiz bola jim o'tirishi kerak? Nima? Qiz bola jim o'tirmasinmi? Ko'chadan yetalab kelgani bilan to'yini qilsinmi? Ota-onasini yuzini yerga qaratsinmi? Alloh shohidim, sizlarning yuzingizni yerga qaratadigan ish qilmadim. Kimligimni unutmadim. Agar sizlarni haqiqatdan yuzingizni yerga qarashni istaganimda, nafsim istagan ishni sizlardan yashirincha qilardim. Nikohga imkoniyatim borligi uchun haromni hayol qilmay deb kurashdim. Nega aminga bermoqchi emas sizlar aytayman? Chunki u mening tanlovim edi. Sizlarniki emas. Shuncha yil Samira buni qilma. Nega unday qilasan Samira? Qo'y tegma degan taqiqlar bilan o'sdim. Ota-onam deb hurmatingizni qilishdan og'rinmadim. Ammo birgina tanlovimni bajarishimga yo'l berasizlar dedim. Bildim. Aslida bu oilada mening faqat ismim o'rin egallagan ekan. Meni odam deb bilmas ekansizlar. Shu payt akasi kelib,
Haddingdan oshma. Tuqqan onangga tilingni birro qilasan yoki o'ldirib qutulmoqchimisan deb baqira ketdi. Onasi o'rtaga tushib, "Bo'ldi balam, hali o'zi ham ona bo'ladi-ku. O'shanda ko'ramiz gap qaytarish qanaqa bo'lishini." Shunda Samira yig'lab, "Qarg'anglar, qarg'anglar, men odam emasman" deb pichirladi-yu, o'zini bosdi. Istig'for bilan o'zini tutib turdi. "Amin" Samiraning otasini ko'ndirish harakatida edi. O'zaro suhbatlashgisi keldi. Otasining burni osmonda, unga mensimay qaradi. "Nima ish qilasan hozir?" "Hozir o'qiyman. Qo'shimchasiga ishlayman ham." "Toshkentga ko'chib kela olasanmi?" "Ikki xonali uyni ijaraga olganman. Alloh xohlasa, kattaroq uy sotib olaman." "Samira, meni ikki o'g'ildan keyin tug'ilgan birgina qizim. O'zimiz shaharlikmas. Qizimizni viloyatliklarga ishona olmaymiz." Bu so'z Aminni ochiqchasiga yerg'urish edi. Biroq Amin sevgan insonning otasiga behurmatlik qila olmasdi. Shunday qilsa jabrini Samira tortishini o'ylab yolg'on tabassum qildi. "Bir kun ota bo'lsang tushunasan, qiz o'stirish qanaqa bo'lishini. Endi Amin, gap bunday. Biz toshkentlik eshonlar avlodidanmiz. Qizimizni tug'ilishi bilan kimga tegishini tayinlab, shunga qarab o'stiramiz. Mana shu oy to'y, oshga o'tarsan. Yigitchilikda nima bo'lmaydi deysan? Sen ham hali o'z baxtingni topib ketasan" deb yelkasiga qoqib xayrlashdi. Amin o'zini qanchalik ojiz his qilayotganini ta'riflash ojiz edi. "Shu oy to'y dedimi? Qanida, buni eshitgandan ko'ra, yo Allohim, men nima qilay? Mening qalbim Nilufari, xumo ko'zligimni boshqasi uchun ataganmiding? U nima qilyapti? U bunga qanday bardosh beryapti? Erkak bo'lib men yiqildim-ku Robbim" der edi Amin ohini yenga olmay. Samiraning dugonasi u bilan uchrashib xatni yetkazdi. Amin ham xatni ochmay turib asta ko'zini yumdi. Uning chuqur nafasi istirobining haroratini bildirardi. "Sizni bu dunyoda butun qalbi bilan sevgan bir inson borligini unutmang." Buni o'qirgan dugonasidan so'radi. "U shunchalik umidsizmi?" "Alloh taolo nafas bergani uchun yashab yuribdi xolos. O'z uyiga zindon band qilingan. Allohim, ota-onasining ko'ksini keng qilsin." "Amin. Unashtirilgan yigiti bilan gaplashing. Gaplashsangiz balki biror chora topilar. To'y to'xtar." "To'y to'xtar, ammo Samiraning otasi avval Samirani, keyin esa meni o'ldiradi. Meni o'ldirsa ham bunga roziman. Lekin Samiraning joni va sharafini xavf ostiga qoldira olmayman." Dugonasi u yerdan ketarkan, "Chin ishq qissasi yo'q bu dunyoda" deganlar bu so'zni eshitsa, "Allohim, bu qanday muhabbatki, biri ikkinchisining sharafiga qildik dog' tushmasligi uchun qalbidagi sevgisini o'zgasiga berishga majbur qolsa" deb yig'lab ketardi. Otasi uyiga qovog'idan qor yog'ilib kirib keldi. Samirani onasi bilan xonasiga chaqirib, "Bugun birigacha men bilan ko'rishdi. Seni qo'lingni so'radi." Samiraning ko'zlari tizilib kelayotgan inju yoshlarni mushkullikla qo'yib yubormay turardi. "Keyin men uni to'yingni oshiga taklif qildim. Yoki sen ham o'zingcha uni sevasanmi?" Samira ko'z yoshlari oqqach pastga qarab oldi. Sukut saqladi. Onasi esa uni turtib, "Ha? Nega indamaysan? Dadang so'rayaptilar sendan." Samira rost so'zlasa ham, yolg'on so'zlasa ham, otasi uni Aminga bermasligini yaxshi bilardi. Sukut eng to'g'ri qaror. Otasi mushtini devorga urib, "Agar shunga tegmoqchi bo'lsang, o'z qo'lim bilan o'ldiraman seni. Sen kimsanki, hali ota-onang turib o'zingga yer tanlaysan. Yeshit, agar shuni deb yig'layotgan bo'lsang, to'yingda oxfotiha berib kuzatmayman" deb otasini quchoqlamoqchi bo'ldi. Ammo otasi "Yo'qol" deb bag'ridan quvdi. Samira uchun otasining mehri qaynoq bag'ridan quvilish ayanchli kun yakuni bo'ldi.
Kullar o'tgani sayin Samira o'zini xuddi 7-chi osmonda uchayotgan qiz qilib ko'rsatardi. Otasining duosi bilan o'z uyidan chiqib ketish uchun. Ammo qalbidan nimalar o'tayotgani Allohga ayon. To'yga bir kun qolganda to'y pardozi uchun taraddud bahonasida ko'chaga chiqishga ruxsat oldi. Shunda onasi bizning paytimizda kelinlar soch bo'yatishmasdi. Samira esa kulib, ona bir ochilay axir. Umrimda birinchi marta turmushga chiqyapman. Dugonasi Samiraning bu qadar shod ekaniga hayron. Nahotki Aminning chuqur muhabbatini unutgan bo'lsa, bir bora uchrashgan yigiti Amindan ustunmi? Bu ham boshqa qizlarga o'xshab, uning sevgisi aslida yoqtirish ekanini aytsa ya deb o'ylardi. Uydan uzoqlashib taksiga o'tirishgandan so'ng dugonasi Samiraga Aminning gaplarini aytdi. Samiraning tabassumi so'nib, peshonasiga kafti bilan urib yig'lay boshladi. Men sevmagan insonim uchun sochimni bo'yashga ketyapman. U yerda esa shanimni deb biri o'lyapti. Ayt, men shunaqa odammidim? Qani edi, bugun o'lib ketib qolsam, qalbingda boshqa yo yoningda boshqa bo'lsa yasholasanmi? Yoningda haloling yodingda esa deb kuchliroq yig'lay boshladi. Dugonasi uni quchoqlab, ko'z yoshlari tamom bo'lgunicha qo'shilishib yig'ladi. O'sha kuni dugonasining yelkasi yoshlar to'fonida yuvilgandi go'yo. Samira ota uydan chiqib ketarkan otasining chehrasi ochilganini ko'rdi. Nahotki u odam uchun ayolning go'zal tarbiyasi faqat o'ziga majburiy qilingan itoat deb tushunsa. Yonimdagi bu sovuq basharaga butun umr shunday itoat qilishimni kutishyaptimi? Men inson emasmanmi Allohim? Nega meni xumraygan bu yuzlar qo'liga tashlab qo'yding? Qalbimdagini sengagina aytgandim-ku. Yo Allohim, nega boshqasiga nikohlansam ham qalbim o'shal qulingla bog'lab qo'yding? Yo ularning bu qilgan adolatsizligi uchun qiyomatda haqqimni talab qilishimni xohlayapsanmi? Yo Rabbim, agar men hozir mazlum bo'lsam, duolarim pardasiz o'tadi, a? Unda qalbim qo'llarini senga ko'tarib, ularga shuni tilayman. Yo Alloh, ularning qalb ko'zlarini och. Islom faqatgina ota-onaga itoat emasligini anglasinlar. Ularga ibodatlarni ixlos va ilm bilan ado etuvchi tafakkur ber. Meni azobga solganliklarning oqibatini qon yig'lab to'lasinlar. Allohim, o'zing ularga bu nikoh huzuringda botil ekanini anglat. Robbim, bu qirg'ish emas. Mazlum qalbimning haqqi. Ularni shunday jazolaki, badalini oxiratda o'tasinlar deb duo qildi. Hamma narsa Samiraning ota-onasi ko'zlagandek dabdabali kechdi. To'ydan keyin challari xonanda yo sozandalar bilan o'tdi. Samira qizlik uyidagi qiz bola jim o'tiradi degan qonun kelinlik uyidagi qonunga ham aylandi. Bechora har kelinning vazifasi deb atalgan uy ishlaridan ortmas, qaynonasi qolib qaynotasi unga 24 soat u 7 kun qanday kelin bo'lishi kerakligi haqida tinmay dars o'tardi. Samira bularni tabassum ila qarshi olar, ko'ngliga olmasdi. Qizlik uyi bilan kelinlik uyining yagona farqi, Samira qizlik uyida kelinlik uyiga nisbatan ko'proq uxlagani edi xolos. Qarindoshlar va mehmonlarning yangi kelin uyidan oyog'i uzilmas, dasturxonlarni to'ldirib, uyini g'iybat koshonasiga aylantirgan qaynonasi 2 oylik homilador keliniga kelganda muzlatkichni qulflab qo'yardi. Samira bu haqida hech kimga yomonlay olmasdi. Yomonlagandan ne naf? Har bir o'zbek xonadonida bunday kelinlar topiladi. U esa bunday gapni ko'paytirib, o'zgalarning rahmini keltirish Alloh bergan taqdirga isyon ekanini bilar, insonlar va hatto eriga ham o'zining siniq qalbini ko'rsatmasdi. Insonlar ko'ziga u dunyodagi eng baxtli ayoldek ko'rinardi. Ammo qalbi sekin asta majruh bo'lib borar. Aminda ko'rgan haqiqiy Allohga yaqinlik va gunohlardan tavba, asl islom fitratini sog'inardi.
Oradan ko'p oylar o'tdi. Bir kun qaynonasining bazmida xizmat ko'rsatarkan bir ayolning ayollarni g'ibatdan to'xtatib, buning gunoh ekanini aytayotganini eshitdi. Bu ayolga qadar hali hech kim bu ziyofatda Allohning zikrini eslatmagandi. Mehmonlar uchun issiq kunda bir patnis ovqat tashib kelayotgan og'iroyoq Samirani ko'rgan ayol o'rnidan turib qo'lidan patnisni oldi. Mehmonlar orasida xijolat tortmay o'tirgan qaynisinglisini urishib berdi. Kelinoyinga qarasang bo'lmaydimi? Hadimay sen ham kelin bo'lasan. Og'iroyoq holiga yugurib xizmat qilyapti deb qaynisinglisining o'rniga Samirani o'tkazdi. Uni esa xizmatga solib yubordi. Samira ozgina hordiq olgach, qorin va bel sohasida qattiqroq og'riq borligini endi his qildi. Biroz yegulik yeb, og'rig'i yo'qolganligini payqadi. Xizmat ko'rsatishga shoshilmadi. Chunki uning vujudida jajji himoyachisi bor va unga hech kim yomon gapira olmasdi. Ayniqsa mehmonlar orasida. U ayol Samiradan ismini so'radi. Samira deb javob berdi. Shunda ayol, isming ma'nosi baxtli degani. Ilohim baxting to'kis bo'lsin. Eson omon bag'ringa bosib ol dedi. Samira amin dedi-yu qalbi larzaga keldi. Shu yaqin bir yil ichida u sevgilisining ismini pichirlab ham zikr etmagandi. Ayol bilan suhbat qurarkan u ayolda sog'inib yurgan Allohning eslatmalarini oldi. Suhbatda Samira, men oldinlari ayolning o'rni deganda faqat uy ishi, Allohga ibodat deganda esa faqat namozni tushunardim. Aslida inson Allohni tanib borar ekan tirikligini his qiladi. Shunda ayol, sen bunday ilm mohiyatini tushunganing olqishlarga loyiq. Bu xonadon uchun rahmat bo'lib kelibsan. Ilk bor bu xonadonda biri hech kimni ayblamay, g'ibat qilmay ixlos haqida gapira oldi dedi. Men litseyda o'qigan vaqtim bir ustoz bo'lardi. Ustozdan maqsad esa ixlosni ta'riflagan amin haqida eslash edi. U ustoz bilan darsdan tashqari 5-6 ta qiz va bolalar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning siyratlari bo'yicha musobaqa o'ynardik. Ustozimiz doim yutqizardi. Biz esa uni ustidan kulardik. Savollar murakkablashib borarkan, biz yengilar, ustoz esa yutardi. Hayron bo'lardik. Bilsak, ustoz bizni topsin, rag'bati oshsin deb oson savollarni bilmaganlikka olarkanlar. Bizning fitratimizda biror bir ilmdan boxabar bo'lsak, darrov boshqalarga uni bilishimizni isbotlashga harakat qilamiz. Lekin ularda bu narsaning teskarisini ko'rganimiz uchun ilmga ixlosimiz ortgan deb ko'zlari porlab gapirarkan, qaynonasining unga otilgan nafrat to'la nigohlariga ko'zi tushdi. O'rnidan qo'zg'alib, mehmonlarning bo'shagan idishlarini olib chiqib ketdi. Ishlarini tugatgach, shishgan oyoqlari va kamqonlikdan etiga yopishib ketgan tirnoqlarini ko'rib, yotoqxonasiga chiqdi. Birdan yana aqliga muhabbati amin kelarkan yum-yum yig'lardi. Vujudida tipirchilayotgan jigar porasini sekin ovutib, qo'rqma bolajonim, seni juda yaxshi ko'raman. Nima qilay bolam? Qalbim Alloh bog'laganiga tegishli. Onang buni nima qilmasin chiqara olmaydi. Qo'limda emas bu hislar deb qattiq yig'lardi. Eri uni bu ahvolda ko'rmasligi uchun yuzini yuvib, pardoz bilan ko'z ostidagi qoraygan izlarni berkitdi. Amin Namanganda ishlashni tanladi. Ortiq xumo ko'zli yori unga begona ekan, Toshkent ko'chalarida nima qiladi? Bir yildan beri Samirani unuta olgani yo'q. Uni tanigan bir do'sti shunday dedi. Birodar, qachon uylanasiz endi? Amin esa yolg'on gapirmay, qalbimda boshqa dildorning sevgisi bor ekan, bu holimda uylansam birovning begunoh bolasiga zulm bo'ladi. Shunda do'sti, bir yil bo'lgan bo'lsa, u hademay bolali ham bo'lsa kerak. Siz bo'lsa zulm deb umringizni o'tkazyapsiz. Bu yerda undan ham go'zallari bor. Uylaning, baxtli bo'ling. Amin esa kulib, men baxtlilar jannatdadirlar degan oyatning ma'nosini bir yil avval totib ko'rdim. Majnundayin halok bo'lmasangiz bo'ldi. Alloh zindon etgan dunyodan majnundayin ishqa mahkum bo'lganim xayrli. Dunyoga maftun va majruh bo'lgandan ko'ra
Oradan 2 oy o'tib Toshkentga kelgan Amin Samiraning dugonasi bilan uchrashdi. Dugonasidan Samira bilan ko'rishdimi yo'qmi so'radi. Shunda dugonasi Samira oilasi bilan baxtli, yaqinda qizlik bo'lishdi. Agar rostdan ham baxtli bo'lsa, Allohim uni jannatda ham baxtli qilsin. Sizcha Amin, uylanmaysizmi? Allohdan har olgan nafasimda uni sevdirmasligini so'rab duo qilyapman. Qiyin bo'lyapti. Unuta olmayapman. Allohim, sizga ham mos ayol tanlab qo'ygan. Bir kun albatta bermaganlar uchun undan minnatdor bo'lasiz. Bunga so'zsiz ishonaman, ammo hozir mening qalbim bir yil oldin o'lgandek. Ikki oyog'im esa mayitni ko'tarib yurgan tobutga o'xshaydi. Aslida ikkisining ham qalbi muhabbat deb atalgan tobutga qo'yilganda. To nabiralariga sarpo olib bormagunicha otasi Samirani erkatoy ayolining qudalar haqidagi fikrini ayollarning keraksiz g'avg'olari deb bilardi. Aksincha, bir yuk sarpo va noz ne'matlarni qizining uyiga tashirgan nogoh ko'zlari tug'ruqdan hali to'liq tiklanmagan qiziga tushdi. Qudasining kelganini payqamay, kelinini mehmonlar xizmatiga yollayotgan qaynonasi, belingiz og'rib bitta qiz tug'ib qo'yganingizga kerilyapsizmi? Belingizni mahkam boylang-da, ishga tushing. Bizni paytimizda tug'ruqxonadan shart chiqib non yopardik. Siz 10 ta mehmonga og'rinasiz. Xudo biladi, o'g'il tug'sangiz boshimga chiqib olmasangiz bo'ldi deb duqdan soniya o'tmay, voy bolama, tashqarida turmang, shamollab qolasiz. Aylanib ketayga o'zgarib qoldi. Samira ortiga o'girilarkan ichkariga yashik-yashik sovg'a salom tashiyotgan akalari va hovli o'rtasida jahlidan zo'rg'a insoniylik xoshiyasini saqlab turgan otasini ko'rdi. Otasi Samiraga mo'ltirab, "Hali shularga chidab yuribsanmi?" deyotgandek edi. Qudasi soxta nomuslik bilan ularni ichkariga taklif qilarkan, agar taklifni qabul qilsalar, hali suyak-suyagiga qo'shib darmon yig'olmagan Samirani ovora qilishlarini bilishardi. Shuncha narsa qildirganga yarasha arzirli narsa bilan qudalarning dasturxonini qaytarmadi. Ota bularni ko'rarkan ko'cha tomon yurdi. Agar bunday qilmaganda qiziga aslida qanday muomala qilishlariga guvoh bo'lmagan bo'lardi. Shunda Samira, "Oyijon, hech bo'lmasa buvimga yaxshiroq pishiriq bering. Ular meni ko'rgani tug'ruqxonaga ko'p borganlar." Qaynonasi bir quti eskirgan pahlavon olib chiqib, Samiraning qo'lidagi buvisiga atagan shirinliklarni zarb bilan uzib o'rniga unib berdi. Bechora Samira yiqilgudek bo'lib tebranib ketdi. Bularning barchasini otasi darvoza ortidan kuzatib turardi. Samira bir ko'chada turgan yuk mashinasiga, bir qo'lidagi eskirgan pishiriqqa qarab yum-yum yig'lardi. Buni ko'rgan otasi, "Samira, biz ketdik. Dasturxon qaytaraman deb yurma. Bu birinchi nabiramga sovg'amdir. Sovg'aga javob kutilmaydi" deb qizining peshonasidan o'pib xayrlashdi. U kungi otaning pushaymonini hech bir qalam qog'oz qoralab tugata olmasdi. Otasi uyga kelgandan so'ng ayolining yoniga kirdi. Eridagi bunday xafalikni ko'rib, ayoli ham qizining uyda nima bo'lganini taxmin qildi. "Nima bo'ldi?" derkan ayoli, otasi mag'zun ohangda, "Meni o'lib qolmasin desang, buni so'rama. Samira yaxshimi?" Otasi tomog'ini ishqalab nafas olgach, "Ming pushaymonman. Bolamni odam deb ko'rishmas ekan." Onasi akalarga qaradi. Ularning ham ko'zi to'la yosh. "Iltimos, meni holi qoldiring," dedi otasi. Qorong'u xonada Allohga sajda qilib, qizining bir yil avvalgi ko'z yoshlarini esladi. "Sen ham o'zingcha o'shani sevasanmi?" deb so'raganimda, aytolmay titragan yoshlari oqqan Samira keldi qarshisiga. "Hamma aytganingizni qilaman, bo'ldi. O'zimga keldim." Aminni viloyatlik va kambag'al deb rad etgani, "O'zimiz shaharlikmas. Qizimizni viloyatliklarga ishona olmaymiz." Uning qo'liga taklifnoma tutgani, "Mana shu oy to'y. Osh ko'tarsan." Aminning ko'zlaridagi muhabbatni
kibri sabab tanımagan uchun soqoli xol bo'lguncha ham yig'lashda davom etardi. Allohim, kibrim sabab bandalaringa zulm qilganim uchun o'zingdan panoh tilayman. Yo Rabbimdan boshqa kalima topa olmasdi. Yillardir farzandiga yaxshi bo'lsin deb qilganlarining aslida unga qanday hayot berganini o'ylardi. Onasi akalardan nima bo'lganini so'radi. Shunda katta akasi yuklarni uyga tashiyotgan vaqtimiz qaynonasi mehmon kutayotgan ekan. Samira esa xizmatda. Yana nimadirlar dedi xullas. Zamon ko'tarsa-yu oldimizga solib olib ketsak singlimizni. Uni ko'rganingizda edi. Og'riqdan tebranardi. Alloh kifoya qilsin bunaqa Allohning omonatini saqlamaganlarga. Singlim sho'rlik sevdim desa xato qildi debmas. O'zimiz katta xatokor ekanimiz deb yig'lab yubordi. Ikkinchi akasi esa qishloqi deb bermay, o'z singlimizni o'z qo'limiz bilan cho'ri qildik deb u ham yig'ladi. Shunda onasi, u yigitning Allohdan hayo va qo'rquvdan boshqa hech narsasi yo'q edi. Biz Allohga hisob berishni unutib, qizimning qalbiga xilof ish qildik. Endi esa u qiynalyapti. Biz esa tomoshabin deb yig'i-yig'iga ulandi. Oshiq ayolning bir kuni zabardast uch erkakni cho'ktirdi shu dam. Samiraning dugonasi chaqaloqni ko'rgani Samiraning kelinlik uyiga bordi. Uni kutib olgan qaynonasi va qaynisinglisi qo'lidagi sovg'alardan so'ng chehralari yorishdi. Samirani ko'rgan dugonasi ko'z yoshlarini kulguchlari orasiga yashirdi. Samira hali ham yaxshi o'yinchilik qilayotgandi. O'zi kulsa-da, qalbi yig'lardi. Mehmonxonaga kirganda dugonasi uni mahkam quchoqlab, suyagi qolgan vujudiga mehr taftini bag'ishladi. Choy damlab kelgunga qadar chaqaloqni o'pib hidladi. Samiraga to'yib olish uchun urintirib o'tirmadi. Xo'sh, ona bo'lish qanday ekan? Ajoyib. Ba'zida qizimga qarab haqiqatdan ham uni men dunyoga keltirdimmi deb o'ylab qolaman dedi kulib Samira. Ismi nima deb so'radi dugonasi. Amina dedi sekin jilmayib. Amina deb jilmaydi takror dugonasi. Dugonasi diqqatini chaqaloqqa va Samiraga qaratdi. Shunda Samira uydagilar juda o'g'il kutishgan ekan. Ism ham tanlab qo'yishganda Muhammad Amin deb. Lekin ularni emas Allohning istagi qizlik bo'ldik. Ismini men qo'ydim. Har tugul shunga imkon berishdi deb kulib qo'ydi. Dugonasi hayratini ichiga yutdi. Demak, u ham unutmabdi. Yashirsa ham, kulsa ham qalbining tub-tubida sevgi alangalanib turibdi. Unutmadingmi dedi Samiraga qarab dugonasi. Samira yoshlarini humo ko'zlardan qo'yib yubormay, asta tabassum qildi. Ko'rsatkich barmog'i bilan eshik ortida gap boylayotgan qaynisinglisiga ishora qildi. Dugonasi uyatdan labini tishlab, keyin atayin qaynisinglisi haqida gap ochdi. Qaynisingling juda chiroyli qiz ekan. Uzatmaysizlarmi? Akamni uylantirmoqchi edik. Qaynisinglisi shodligining cheksizligidan balandroq ovozda kulib yubordi. Shunda dugonasi, "Iya, nimani ovozi? Kimdir bormi?" Qiz yugurib u yerdan ketdi. Samira esa balki unga akang yo'qligini aytarmiz dedi kulib. Bo'lsa ham kelin qilmasdim. Eshikdan kelgan odamni qo'liga qarashini qara. Molparast va ochko'z odamlarni endi ko'risham. Bir hafta oldin dadamlar bir yuk mashina to'la buyum ovqat tashlab ketdilar. Beshik to'y uchun. Hech bo'lmasa buvimga yangi pishiriq beray desam, arzon va muddat o'tay degan pishiriqni berib yubordi qaynonam. Dadamga buni berishga uyaldim. U kungi holatimni tasvirlab bera olmayman. O'lsam u yerga ko'milsam rozi edim. Eringcha bunga hech narsa demadimi? Bu uyda faqat qaynonamning aytgani bo'ladi. Agar aytganini qilmasang majburlab qildiradi. Qaynotam ham mayda gap ayollarni o'zi. 60 yoshdan oshgan odam har kuni qancha non yedim, necha marta xob bo'ladi deganimni sanab o'tiradi. Qaynisinglimni o'zing ko'rding. Erim bularning yuzidan o'tib hech narsa deya olmaydi. Tug'ishimdan oldin yonimni olmoqchi edilar.
Qaynonam yerga yotib shunaqa tomosha ko'rsatdi. U bechora onamga oq bo'lib qolmay deb titrab qoldi. Farzandlarini qo'rqitib qo'ygan, hayotimizga bemalol aralashadi. Hech bo'lmasa, ering yaxshidir dedi dugonasi. Meni yaxshi ko'rdi, lekin minnatli. Homilador paytim uning yordami kerak bo'lardi. Ammo yordam qilmadi ishon. Bitta homilador bo'lgan senmi? Muncha yota qolding. Muncha yotaverasan deb jirkib tashlardi. Bu xonadonda yashab shuni bildimki, mendan boshqa hamma bu yerda odam hisoblanar ekan. Bulardan keyin qalbimga faqat amin bilan bo'lganimda bunday bo'lmasdi degan gumonlar keladi. Istig'for aytib o'zimga bundan battar bo'lmagani uchun shukr qilishni o'rgataman dedi Samira. Agar amin bilan bo'lganingda u seni o'zidan ko'proq tushungan bo'lardi dedi dugonasi afsus bilan. Qizimni qo'limga olgan kunim Robbim meni lutf qilganini tushundim. Men bolamga erkinlik berib o'stiraman. Bir yildan beri nega aynan bu xonadon bilan sinalayotganimni o'ylab yurdim. Qizim dunyoga kelgandan keyin balki Alloh bu xonadonda qiz bo'lib tug'ilish mumkinligini uni dini yo'lida tarbiyalay olishim uchun tushurgandir dedim. Qizim bilan o'rtamizda masofa bo'lmasligi uchun qo'limdan kelganini qilaman. U mendan nimanidir so'raganda, bilmadim, buvingdan so'ra demayman. U menga uyalmay sevgisi haqida gapira oladi inshaalloh. Allohim bu yo'lda senga tavfiq bersin. Bundayin qoloq insonlar orasida farzandingni ularga o'xshamasligi uchun duodaman. Dugonasi birpas o'tirib, so'ng yana ortiga qaytdi. Islom bizning jamoatda faqat namozda amal qilinadigan ibodat bo'lib qolgan ekan. Odamlar ko'ngillarga farmon beruvchi Alloh ekanini unutib, o'z hukmlarini o'tkazish bilan avora. Tavba. Samiraning ota-onasi qalbini ozorlab, nimaga erishdi deb o'ylardi. Amin Toshkentdan qaytib otasining yoniga bordi. Otasi bilan iliq suhbatlashdilar. Keksaygan ota yana o'g'lining uylanishi haqida gap ochdi. Amin esa bunga javoban: "Dada, agar xizmat yuzasidan kelin olmoqchi bo'lsangiz uylanaman. Ammo baxtli bo'lishimni istasangiz, iltimos, buni so'ramang. Toshkentingni hali ham sevasanmi?" U qalbim bog'chasida ungan Nilufar. Unutmoq uchun ko'ldagi baqa bo'lish kerak. Lekin men ko'lman. Nilufari bag'ridan uzilgan. Samiraning ota-onasidan farqli jihati, Aminning otasi uni qattiq hurmat qilar, hislariga bosim o'tkazmasdi. To'g'ri aytasan. Agar niyatim orzu havas evaziga qalbing istamaganini istash bo'lsa, bu orzuni bizga nima foydasi bor? Amin otasining peshonasidan o'pib, siz mening nafaqat otam, balki ma'naviy ustozimsiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Sizni rozi qilishni Alloh nasib qilsin. Insonlarni rozi qila olmaysan, bolam. Sen Allohni rozi qilishga harakat qil. Men sendan rozi bo'laman. O'zingga va menga go'zal xotima tila. Chunki mu'min jannat talabida ekan, iymonli o'limga ehtiyoji bor. Otasi biroz tin olgach yana gapida davom etdi. Qachongacha uni sevmoqchisan, bolam? U o'zganing mahrami-ku. Undan ayrilmagunimcha qalbimga chuqur joylashganini bilmabman. Allohdan qalbimni keng qilishini so'rayman. Alloh esa xayrli vaqtda menga bir yechim ko'rsatadi. Hozir mendan talab etilgani sabr va taqvo. Ko'nikish va sabr bilan Samiraning 5 yili o'tdi. Ikkinchi farzandi ham 1 yoshni qoralab qo'ydi. Ammo eski yaralar bitmay yangilarini ochardi. Ikkinchi farzandi ham qiz bo'lganligi uchun qaynonasi qolib eridan ham shafqatsizlik ko'rardi. Samiraga unday insonlar orasida yashab ham tafakkuri, izlanishi, qat'iyati o'lmaganiga, orzulari va yorug' kelajakka farzandlarini ham chorlaganiga tahsin aytmay iloj yo'q. Salkam o'tgan 6.5 yil ichida u eriga mehr ko'rsatishda kamchilikka yo'l qo'ymadi. Farzandlarining otasi sifatida doim uni hurmat qildi. Ota-onasining kuyovi haqidagi salbiy fikrlarini o'zgartirdi. Kunlardan bir kun qaynonasi yana o'g'il tug'magani uchun kesatiq qildi. Qo'shnimiz Asila opa bor-u, shu yaqinda o'g'il nabirali bo'libdi.
Endi kelgan tog'orilarni aytmaysizmi? Shunaqangi ko'pki, kelini ham bir chiroyli. Bari bir o'g'il boshqacha savlat beradi-da. Indamay oshxonada xamir yoyayotgan Samira o'g'ilmi, qizmi, Robbim ota-onalik baxtiga musharraf qilganiga shukr. Qancha dugonalarimning mendan oldin to'yi bo'lgan, hali farzandli bo'lishgani yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kimning uch qizi bo'lsa jannatidir deganlar. Robbimning sevikli qullari ekanimizki, bizga o'z omonati bo'lgan qizlarni berdi. Qaynonasi Samiraning tilidan hadis chiqsa afti burishardi. 7 yil bo'ladi kelin bo'lganingizga. Bitta xamirni eplab yoyolmaysiz. Kechki ovqatga hadisingizni yeymizmi? Tezroq qimirlang, deb urushib chiqib ketdi. Negadir Samiraning ko'zi yoshlanib, xamir yoyarkan yoshlar quyila boshladi. Bugun hayotidagi ilk sevgisi Amin bilan tanishgan kuni edi. Hayotida qanday zulm ko'rmasin, aqliga birinchi u kelardi. Qiziq, u hozir qanday ekan? Hoynahoy uylangandir. Unga turmushga chiqqan qiz hozir mazza qilib yashayotgandir. Ota-onam uni qancha yerga urmadi. Qishloqi kambag'al deb. Shuncha gap-so'zdan keyin boshqa qizni tanlamay iloji yo'q. Tavba, nima deyapman o'zi? Allohim, qanchalik azob ekan bu. Afsus tuyg'ular, agar va koshki degan gumonlar 6 yil Aminning qalbidagi bog'lardan xalos bo'lish ketmagandek, otasining bu dunyodan ko'z yumishi ushbu sinovning ustiga yana yuk qo'shdi. Shuncha paytgacha bo'ydoq yurganini ko'pchilik shoirona tabiatiga yo'rdi. Amin bu xulqi bilan ko'plab qizlarni qiziqtirardi. Ayniqsa undan dars oladigan bir qiz unga juda oshiq bo'lgandi. Bir kun ustoz, nega 30 ga kiray desangiz ham turmush qurmagansiz? Muhammad sallallohu alayhi va sallamning sunnatiga ergashmaysizmi? Nikoh yosh ishi emas, qalb ishidir. Qayerdan bilasan, balki uylanarman. Senga savol beraman. O'zgasi qalbingda bo'lsa-yu, sen qalbingda bo'lmagan bilan yoshing o'tgani sabab turmush qursang, haloling chehrasi o'rnida ishqing sababchisi gavdalanaversa, bu begunoh bir ayolning ayanchli azobiga olib kelsa, Allohning huzurida yolg'onchi bo'lib qolmaysanmi? Bu ishimni ham oqlamayman. Robbimdan panoh tilayman. Demak, rost ekanda, siz Majnunga taqlid qilib aqldan ozibsiz. Talabalar ularning tortishuvidan zavq olayotganda, Majnunni oshiq qilgan ham Alloh, ma'shuqasidan ayirgan ham. Allohdan boshqaga xush uchganlar Majnunning aqlidan emas, iymonlardan xavotir olsinlar dedi. Qiz barcha ketgandan so'ng qalbingizga kirgan o'sha ma'shuqning aqalli bir zarrasi bo'lishni orzu qilganlar bordir deb xat tashlab ketdi. Samira ota uyida mehmonda edi. Qizlari tog'alari bilan o'ynardi. Onasi Samiraning ozg'inligidan sanalgan suyagini ko'rib yig'ladi. Agar xohlasang dadang ajrashtirib oladi. Ozg'inligingni qara, biror kasallik orttirib o'lib ketsang, ering ortingdan yig'laydimi? Boshqasiga yuguradi. Bolalaringga keraksan, dedi onasi. Samira o'tmishning achchiq alamini oldi. O'zingiz bergan odamdan o'zingiz ajratmoqchimisiz? Yillar oldin menga yaxshi bo'lishini aytgan odamingizga nikohlanarkanman. Ortiq sizlarning hukmingizda emasman. Erim taloq bermaguncha ajrim mening huquqimga kirmaydi. Bolalarimni yetim qila olmayman. Atigi 6 yilda kim ham o'zgarardi? Vaqt o'tsin, ularga ham Alloh insof berar. Ertaga qizlarimni sevgilari va otasining oq fotihasi yo'ldoshligida yorlarga uzataman. Robbimga bergan va'dam ustidan chiqishim kerak. Ko'p yig'ladim, ona. Ota-onamni rozi qildimmi Allohim deya. Sizlarni bilmadim-u, men o'zimni rozi qilishga urinib ham ko'rmabman. Birovga qilgan zulming uchun bir yil tavba qilarsan, u ham rozi bo'lar, kechirar. Lekin o'zingga qilgan zulmga o'zing tavba qilib tugata olmas ekansan. Hech qachon o'zingni kechira olmas ekansan, deb ko'zi yoshlandi Samiraning.
onası ham yig'lab, "Bolam, sen bizga keraksan. Jonimizning eng shirin joyisan, bolam. Bizga bunday qilma, qizim. O'zingni o'tga otma." Qalbi allaqachon o'lgan odamni bir kun janoza o'qib, tuproqqa iturlar tortiq dedi pichirlab. Balki o'shanda mukammal onaligingiz buzilishidan qo'rqmaganingizda, meni tinglab, uni sevib qolganimning sababini o'rganganingizda, dadamning ham qalbi menga yumshagan bo'lardi. 6 yil o'tgan umrimda yaxshiliklar ham ko'rdim. Faqat zulm ichida yashadim desam, Robbimga noshukrlik qilgan bo'laman. Erim zarracha zulm qilsa, og'zaki oson kechirdim. Lekin qani edi o'shanda aminga turmushga chiqsaydim. U menga bitta ovqat uchun shapaloq tushirmasdi deb yashardim. Men Alloh bergan oila hayotimda o'zgasining xayoli bilan yashayapman. Bu qanday og'ir gunohligini bilasizmi? Menga qanday hukm berilishinicha? Hamma menga havas qiladi ya ona. Qaynonasi urushsa ham, qaynotasi nonni o'lchab bersa ham, qaynisinglisi akasiga yomonlasa ham chidab yuribdi. U jannati ayol. Shuncha narsaga sabr qilyapti deb. Sizlar ham sabrimdan g'ururlanasizlar. Men esa tirik murdaga aylanyapman. Na og'riqni sezadigan tanam, na qalbim qoldi. Bilaman. Bu gaplarim sizlarga qilgan yomon odobim. Ortida qanday azoblarim borligi sizlarga muhim emas. Onasi qizining dardlarini tinglardi. Hali seni bitta ovqat uchun urganma. Samira esa kulib javob berdi. Yangi kelinlik paytam. Bir oy to'lganda homiladorligimni sezmay ovqatni tuzini baland qilganman. O'tib ketgan narsa uchun siqilmang. Nega? Nega shuncha vaqtgacha aytmading bularni? O'sha paytda sizlar menga ishonmasdingiz. Men ayol bo'lgach, sizlarga faqat tabassumimni ko'rsatdim. Robbim iymonimni sinayotganda, sinov esa meniki. Men esa ota-onasining etagidan tutib olgan qizaloq emasdim. Onasi Samira chiqib ketgach namoz o'qidi. Ko'z oldiga qizining muhabbati uchun kurashi va hozirgi dard yashiringan tabassumi kelardi. Vaziraxon bolalarni zo'r tarbiya qilgan degan maqtovga uchib, hech qaysi bolamni eshitmadim. Ularga "Sen nimani yaxshi ko'rasan?" deb so'ramadim. Mening xohishlarim farzandlarimning xohishlari. Men ularga doim yaxshi bo'lishni ta'minlab keldim deb o'ylardim. Men faqat farzandlarimga hukmim o'tmay qolishidan qo'rqib, ularni majburlardim. Jonim qizim hech narsani aytmay kulib yursa yaxshi joyga berdim deb kerilibman. Ko'p narsani yashirar ekan deb boshiga mushtlab yig'ladi. Koshki bu yoshlar vaqtni ortga qaytara olsa. Inson dunyoga kelarkan albatta kimnidir sevadi. Seva olish va u uchun duo qilish faqat nodir qalblardandir. Alloh bu xislatni har kimga beravermaydi. Inson boshqa bir qulga qo'ygan sevgisi orqali Robbining go'zalligidagi asliyatni anglaydi. Amin ham bu asliyat va kechinmalar ustida muvozanatni saqlashga harakat qilardi. U shunday go'zal sevgisi orqali Allohga yanada mahbubroq bo'layotgandi. 6 yil sanamoqqozlik qilar, lek Aminning Alloh bilan basirat ravshanlashgan, dunyo ko'zi esa tavbalardan xira tortgan. 6 yil davomida Toshkentga bir marotaba bordi. Shundan so'ng uning qalbiga bu shahar begona edi. Chunki u shaharda kimdir, nimanidir payida yurardi. Shaharliklar pul va yaxshi hayot, farzandlarining kelajagi, qishloqliklar ham bu tashvishlar bilan band. Amin odam ajratishni nuqson deb bilardi. Qalbdagi eng chuqur kasallik edi bu. Kibrning bosh shahobchalaridan biri. Shuning uchun ham yangi Toshkentning jamolini ko'rishga shoshilmadi. Ammo taqdir yo'llari yana azim Toshkentga yo'llashini u qayerdan bilsin. Toshkentga keldi. Bahor oyi. Bodom daraxtlari qiyg'os gullagan bo'lishiga qaramay, havo dam. 6 yilda Toshkent ham o'zgarib ketibdi. Binolar, avtomobillar soni ko'paygan.
odamlar ham ulardan uzay derdi. Chorsu bozoridan o'zi va o'quvchilariga kerakli kitoblarni oldi. U yerdagi bozorlarni aylanarkan masjidda azon aytila boshladi. Allohu akbar, Allohu akbar. Allohu akbar, Allohu akbar. Bozordagi shovqin tinaydi emas. Amin bozor to'g'risidagi o'rindiqlardan biriga o'tirdi. Azon aytilgach, choh qalbini duoga ochib, sukut saqlab o'tirardi. Allohdan o'zga iloh yo'q. U holimni mendan ko'ra ko'proq biladi Allohim. Azon tugagach o'rindig'ining yonidagi boshqa bir o'rindiqda mitti qo'llarini ochib, azon duosini o'qiyotgan qizga ko'zi tushdi. Uning tili juda shirin, og'zidan chiqayotgan duosi arabiy mahrajlari tiniq. U bilan birga duoga qo'l ocharkan bir yoshroq singlisi va qo'llari qavargan onasi o'tirardi. Duo qilishgach sekin o'rnidan turib ketisharkan, amin ularni kuzatib turdi. Qiz onasiga: Allah hamma istagimni beradi, moya. Neki istasang beradi qizim. Oya, siz ham meni Allohdan so'raganmisiz? Albatta qo'zichog'im. Seni Alloh baxtli qilish uchun namoz o'qib duo qilganman. Nima deb duo qilgansiz? Duo haqida chuqurlashib savol berganga qaraganda, bu qiz multfilm ko'rib katta bo'lmagani tayin edi. Farzandim rostgo'y, omonatdor bo'lsin. Menga doim sening rahmating va jannatul firdavsni keltiradigan qiz bo'lsin deb. Agar jannatga kirsak, Oysha ham biz bilan yashaydimi? Onasi kulib, agar emas, Alloh xohlasa degan qizim. Axir u singling-ku, biz bilan yashaydi-da. Aha, oyijon, singlim ham biz bilan kiradi, lekin buvimni kirgizmayman. Amina. Buving ham Allohning senga o'xshagan qula. Alloh xohlasa, u ham kirishi mumkin. Jannat kimniki ekanini unutdingmi? Bularni eshitarkan Aminning qalbi bu taqvo egasini tanidi. Humo ko'zligining ovozi necha yillardan keyin azon ostidagi duolarda eshitdi. Bu naqadar baxt yoki naqadar dard ekanining Aminga ahamiyati yo'q. Quvonarlisi, bu hayotda u bilan birga nafas olayotganda uning ismini chaqirsinma yoki ortidan g'oyib bo'lguncha kuzatsinma, aql va yurak doimgidek tortishuvda. Birdan qalb ovozi: Robbim izni ila sening ismingni chaqiraman, dedi. Samira yuklarni tekshirish uchun boshni ortga burdi. Ko'zlar tasodifan bir-biriga tushdi. Samiraning humo ko'zlari o'zidan nur taratmay qo'yibdi. Yuzlari esa taqdir zarbalariga qalqon bo'lganini fahmlash Aminga qiyin emas. Azaldan Samiraning har bir tuyg'ularini uning qalbi tarjima qilar, o'zidan oldin uni anglardi. Ko'zlaridagi sog'inch va istirobni tabassum ortiga berkitgancha undan ko'zini uzib, begonalardek ildamladi Samira. Amin ham ko'zlarini masjidning gumbaziga qaratib, o'sha yer tomon keta boshladi. Samira bu uchrashuvni xayrga yoyib, gunoh bo'lmasligini so'rab Allohga yolvarardi. Kunlar o'tarkan Samira nafil ibodatlarini orttirar, tasbihsiz yurmasdi. Aminga bo'lgan sevgisini bir xotirga aylantirishini, o'rniga erining hidoyati va go'zal muomalasini so'rardi. Hidoyat berguvchi Allohdan eri haqqiga duo qilib, tunlarni bedor o'tkazardi. Erining himmati va sevgisi Samiraga ziyoda bo'lganida shu vaqtga qadar Aminni eslamagan bo'lardi ehtimol. Qalbi muhrlangan eri va uning oilasi zulm qilish va g'ururini toptash bo'yicha musobaqa qilayotgandek. Samiraning ham sabr va salomatlik chegaralari buzildi. Shuncha yillik duolar va harakatlari buyragiga infeksiya tushishi,
hamda kasalxonaga mixlanib qolishi bilan yakunlandi. Qizining hatto o'lik yo tirik ekani bilan qiziqib ko'rmagan qudalari bilan Samiraning ota-onasi bir necha bor janjallashdi. Ekspertiza natijalari infeksiya eridan yuqqanligini, natijada chap buyrak ish faoliyatidan chiqqanini aniqladi. Qudalari qizingiz kelin bo'lgandan beri kasalman degan tuhmatlari aslida o'zlarining dunyoda yagona o'g'illarining qadami haromga aralashganining belgisi edi. Ikkilanib o'tirmay talog'ini bergan kuyovning qilmishlari javobsiz qolmadi. Samir esa to'shakda ekan qiychuv qilib o'ynayotgan qizlarga qarab, "Endi men qanday qilib ularni otasiz uzataman? Ular mening chekkanlarimni anglarmikinlar? Oh, mening yetimlarim. Allohim, niyatim o'zingga ma'lum. Men nikohimni qalbim roziligiga bog'lashga harakat qildim. O'zing zolimlarning jazosini berasan. Bu shubhasiz bizga eng xayrli yechimni bergin" deb duo qilardi. Oylar birin ketin quvib, yilning yarmi ham o'tdi. Shu yil ichida Amin eng yaxshi o'qituvchi deb topildi. Ishi poytaxtga ko'chdi. Alloh bo'l desa, bo'lib shahar markazidan kengina uy oldi. Bularni tafakkur qilarkan Allohning ne'matlariga shukrini aytib tamomlay olmasdi. Faqatgina bir yetishmovchilik bor. Ruhi taskin topmayotgandi. Alloh bu qadar qalbiga Samirani joylaganiga hayron. Buning ortidagi hikmat oydinlashishi uchun faqat duo qilardi. Amin barcha kuyovlik nomzodiga to'g'ri kelardi. Uyi, mashinasi va daromadli ishi bor. Lekin u Namangandan turmush taklif kelgan qizlarni ham, poytaxtdagilarni ham rad etardi. Chunki u qizlar Aminning mukammal holini ko'rishgan. Bir so'msiz, uysiz qolib ketgan Aminni esa Samira qo'llab-quvvatlaganda. Muvaffaqiyat kirsa, u bilan tengma-teng uy topishga yordam bergan Samira kelardi xayoliga. Bo'lmasa kim viloyatlik notanish yigitga bunday qayg'ursin? Balki sevib qolgan uchun dersiz. Lekin Samira boshqalarga yordam berishni sevadigan inson. Hayotidagi qiyinchiliklarni osonlashtirishga vasila bo'lgan ushalmagan duo edi Samira. Har holda Amin shunday deb bilardi. Samiraning otasi qizining ajrashganidan bahoyatda xursand bo'lsa, qizining yarim jonligidan o'zini ayblardi. Boshqa bemorlarga nisbatan Samira tez oyoqqa turdi, biroq to'liq tuzalib ketmagandi. Otasi qizining farzandlarga berayotgan mehrini ko'rib o'zidan uyalardi. Samiraga bunday mehr bera olmagani uni nabiralarga e'tiborli qilishga va muhabbat ko'rsatishga undadi. Otasi bir kuni, "Qizim, shuncha azob ko'rsang ham meni ayblamading-a? Oldimga yig'lab kelmading." "Aybladim. Baxtimga to'siqsiz deb o'yladim. Yig'ladim va ko'nikdim. Alloh ko'rsatmasin, yillar oldin o'z sevgimga berganingizda ham to'kis baxtli bo'lmasam nima bo'lardi deb tafakkur qildim. Qanchalik qiyin bo'lmasin, Robbim menga shu xonadondan ibrat olishimni nasib qilgan ekan. U xonadondan ikki qizimni qutqarib olibdi. Robbimning menga bergan bir ishorasi qizlarimni adolat bilan katta qilishim ekan. Avval juda ko'p o'ylardim. Nega men bu oilada tug'ildim? Nega xuddi shunday insonni xo'rlaydigan oilaga kelin bo'ldim?" deb. Robbim anglatgani shu bo'ldiki, bu zulm zanjirini kimdir ongli uzishi kerak edi va buning uchun meni tanladi. Sizlarni aybdor qilguncha tasbih aytish menga xayrliroq. Sizni rosa sog'indim dada. Meni quchoqlarkansiz, boshimni qo'yadigan bag'ringizni sog'indim. Dunyoda hech bir narsa menga sizning bag'ringizchalik bexavotir bo'lmadi dada. To'yimdan avval siqilishdan, ayblashdan charchadim dada" deb yig'lab yubordi. "To'yimdan avval bag'ringizdan quvganingiz alami hali ham turibdi. Keling, armonlarsiz sizni bir quchay. Men o'ylashdan, siqilishdan, ayblashdan charchadim dada" deb yig'lab yubordi. Otasi ham uni quchoqlab yig'lashdilar. Otasi ishini tamomlagach masjidga kirib xufton o'qidi.
imomning ma'ruzasini tinglashga qoldi. Imom masjiddagilarga hozirgi kunchalik insonlar Allohdan uzoqlashmagan. Hozir qayerga qarama, insonlar foyda uchun haromdan tap tortmaydi. Avvallari insonlarda ilm bo'lmagan, lekin insof va Allohdan qo'rquv bo'lgan. Hozirgilarda ilm tayyor, lekin ilmni bergan zotdan qo'rquv yo'q deb nasihat qilarkan jamoat orasidan bir kishi bunga hozirgi imomlar ham sababchi emasmikan deb gapirdi. Shunda saf ichidan o'ziga yarasha kelishgan o'rta bo'yli yigit turib, avvalambor o'rningizga javob berib, gapingizni bo'lganim uchun kechirasiz deb imomdan uzr so'ragach, agar iymoningiz imomlarga bog'liq bo'lsa bilingki, Makkada bo'lsangiz ham adashasiz. Agar iymoningizni Allohdan deb bilsangiz, mingta buzg'unchi kelsin, Alloh iymoningizni saqlaydi. Agar siz halol bo'la olmayotganingizga imomni aybdor qilsangiz, bu ketishda siz hali beri iymon lazzatidan bahramand bo'la olmaysiz. Bu yigit Samiraning otasiga juda tanish ko'rindi. Bu yigitni qayerdadir ko'rganman. Tajjub. Nega ismini eslay olmayapman deb ancha vaqt o'ylab o'tirdi. Masjiddan chiqishgach otasi uni to'xtatdi. Qayrilib qaragach Samiraning otasini tanidi. Kibr havosi taralgan savlatidan asar qolmabdi. Ular salomlashdi. Mashalloh, go'zal javob qaytarding. Biz avom imomlarga bog'lanib o'rganganmiz. Toshkentda nima qilyapsan? Tilimni va qalbimni ilhomlantirgan Robbimdandir barchasi. Toshkentga kelish niyatim yo'q edi. Rizqimni Alloh shu yerga bergan ekan. Uy ham olib Toshkentda yashayapman. Allohga oson, rizqimiz yerni ostida bo'lsa ham bizni topadi. Otasi soqolini ishqalab gapida davom etdi. Farzandlardan nechta bo'ldi? Uylandingmi? Amin achchiq tabassum qilib, baxtimni hali topganim yo'q. Allohdan umidvorman. Otasi nima deyishni bilmasdi. Otang yaxshimi, bolam? Otam foniy dunyodan o'tganlarga 1 yil bo'ldi. Namanganda odamdan bo'lak qarindoshim yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdek yetimlik hayotidaman. Samiraning otasi soatga qaradi. So'ngra, "Yur bolam, uyga o't. Birga choy ustida o'tiramiz." Namangan haqida bilgim keldi. Aminga bolam deb aytilgan bu samimiy so'zlar yoqib tushdi. Endi uning qarshisida odamlarni qishloqlik yoki shaharlikka sinflaydigan odam haybati yo'qolgan. Otasidan Samiraning qandayligini so'rashga jazm eta olmadi. Agar hayoti izmida ketayotganda Aminga bunday kamtarlik qilmasligi haqida o'ylardi. Amin muloyimlik bilan rad javobini berdi. Qanday qilib borsin? U kishini ham xijolatga qo'yishni istamadi. Samiraning otasi yuzidagi ma'sumlik anchagina pushaymonlikdan darak berardi. Shu holatdan so'ng Amindan kechirim so'raydigan bo'lsa, Amin buni ko'tara olmasdi. Xayrlashuv onlardan ota unumli foydalanib Aminning raqamini oldi. Endi xohlagan payt undan kechirim so'rab, aybini yengillashtirmoqchi. Mashinasida ketarkan jamoat oldida imomni himoya qilaman deb tanganing boshqa tarafini unutganini tahlil qilardi. Boyagi kishining ham so'zlarida jon bor. Ba'zi domla va imomlarimiz ota-ona haqqi haqidagi hadislardan to'lqinlanib, farzand haqqini eslatishmaydi. Natijada farzandlar oq bo'lib qolishlardan qo'rqib, ko'ngilsiz oila quradilar. Bu oilaning sevgi bilan yashab ketish foizi Allohga ayon. Har kim ham sevib keta olmaydi. Oila buziladi deb o'ylarkan, Chorsu bozordagi mayus ko'zligini eslardi. Bunday nikohlar qurboni bo'lmasin u Allohim. Biz shunday odamlar orasida yashayapmizki, hammasi o'zini Alloh oldida haq deb ishonadi. Haq faqat Alloh ekanini unutadi. Samira bolalari bilan vaqt o'tkazishdan tashqari uy sharoitida tijorat boshladi. Oz-ozdan bo'lsa-da bolalarning kamu kustini qoplardi. Sobiq eri yarim yil ichida biror marotaba qizlardan xabar olmadi. Katta qizi dadasiga ichib ozib ketardi. Bularni ko'rarkan Samira tushkunlikka tushardi.
qizining boshini silab asta hayotni tushuntira boshladi. Amina, senga dadangni kim bergan? Alloh deb javob berdi. Alloh bergan narsalarni qaytarib oladimi? Deb so'radi Samira. Shunda qizi, "Ha, oyijon," dedi. Dadangni ham Alloh bizdan oldi qizim. Chunki biz Allohnigina sevishimiz va ungagina suyanishimiz uchun. Suyanish nimaligini bilasan, ha? Ha, biz faqat Allohdan yordam so'raymiz. Dadadan yoki buvdan emas. Alloh ularsiz ham bizga ovqat beradi degandingiz, ha? Agar dadang boshqa kelmasa, xafa bo'lmaysanmi? Qizi sukut saqlardi. Alloh bizni sevadi, qizim. Bir kuni o'zi sevganlar bilan birlashtiradi. Ungacha biz sabr qilishimiz kerak. Qizalo hayotdagi ilk zarbasini qabul qilganda, bu zarba ortida go'zal hadiyalar borligini hali bilmasdi. Aminga begona raqamdan qo'ng'iroq bo'ldi. Eshitaman, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Amin, bolam senmisan? Ha, menman. Sog'ligingiz yaxshimi, Abdurahim amaki? Samiraning otasi gapni cho'zib o'tirmadi. U bilan uchrashuv joyini tayin qilib, Samiraning otasi Aminga albatta kelish shartini qo'ydi. Ko'rishgach, bir muddatdan so'ng otasi gap boshladi. Senga past nazar bilan qarab, qizimizning muhabbatini o'tkinchi xoyu havas deb o'yladik. Ota-ona doim bolam der ekanda, qizimga yaxshi bo'ladi, hali ko'nikib ketadi deb qattiq adashibmiz. Biz umidlar bilan ularga qiz uzatsak, ular o'z foydalari uchun qizimni cho'ri qilibdi. Alloh menga sabrli qiz ato etgan ekanki, yura olmaydigan holatga kelmagunicha bizga oilasidan shikoyat qilmadi. Aminning ko'zlari hozir ahvoli qanday? Ulardan qutqardingizmi deyotganda. Buni ko'rgan otasini qaltiroq bosib, cho'ntagidan ro'molchasini olib yig'lay boshladi. Bir erkak uchun boshqa bir erkakning oldida yig'lay olish devdek jasorat talab qilardi. Yig'i ovozida, "Agar meni o'sha payt qarg'agan bo'lsang, Xudo haqqi meni kechir. Kibrim kasofati bolamga urdi. Qishloqlikmi, shaharlikmi, boymi yoki boshqa, barchamiz Alloh huzurida qul ekanmiz, bolam. Afsusdaman, kechir." Samiraning baxti mening baxtim. Nega sizni qarg'ay? Alloh nasib qilmasa, men qarg'aganim unga isyondir. Men taqdir hukmiga boshim egdim. Samiraning baxti uchun, u azor chekmasligi uchun duodaman. Hech kimni qarg'amadim. Hozir yaxshimi? Zulm ko'rgan yerga qaytib bormadimi? Joniga omonat berilgan tanasiga zulm ortmadimi? Ajrashdi. Hozir yarim jon. Qizlarini boqaman deb tijorat boshlagan. Men va akalari ularni hech narsaga zor qilmaymiz. Lekin u xijolatdan ko'p ehtiyojini aytmaydi. Zulm makoniga yubormadim. Ko'z oldimda yuribdi, dedi otasi peshonasiga terlarni artib. Nima bo'lgan taqdirda ham sizlarning boshingizdan o'tgan sinovlar zohiran jazo bo'lib ko'rinishi mumkin. Ammo bu porloq kelajak oldidan kelgan bir mo'jizadir. Sizlarni bu sinovlarni yengib o'tishingiz uchun duo qilaman. Otasi Amindagi hokisorlik va rabboniylikni ko'rib, qiziniga bunchalar qattiq sevganini angladi. Qanida, yillar oldin buni ko'ra oladigan qalb ko'zlari hozirgidek haqiqatga ochiq bo'lsa. Bu suhbatdan so'ng Amin bilan tez-tez ko'rishadigan bo'lishdi. Otasi bu yigitdagi Alloh sevgisini his qilar, unga ixlosli bo'lib borardi. Shunday suhbatlarning birida Amin, "Qizingiz qayta turmushga chiqishni istamayaptimi?" deb so'radi. Shunda otasi, "Turmushga takliflar kelyapti. Qizim bolalarni tashlab ketgisi yo'q. Otasi ketgani yetmaganidek, men ham ularni tashlab keta olmayman," deydi. Talabgorlar esa birovning bolasini boqishdan qochyapti," dedi. Amin bu ishni o'ta keng mulohaza qilib, "Samiraga qayta talabgor bo'lsam, meni qabul qilasizmi?" dedi. "Yo'q, bolam. Seni hali birinchi nikohing. Ilk nikohingga juvonni olasanmi? O'zingga nisbatan bunday qilma.
axir uni yetimlari ham bor dedi ko'zi yoshlanib. Allohga qasamki, ularni asrab avaylayman. Bir emas, uch qizingizni olyapman. Meni ulardan yana bebahr etmang. Hali o'zingning yorqin kelajaging bor. Erta indin o'z bolang bo'lishni xohlaysan. Samira bu sog'lig'i bilan senga bola tug'ib bera olmaydi dedi Bazur. Uni bu hayotda borligini o'zi men uchun eng buyuk rahmatdir. Shuncha yillik ishqimni halollash va rizqim kaliti bo'lgan qizaloqlarni qaramog'imga olishdan men sharaf tuyaman. Bu gaplarni aytgunga qadar Allohga istixora va tavakkul qildim. Yo'q demang, o'tinaman. Nikohga talabimni qizingizga yetkazing. Meni ham bu ishq sog'inchidan xalos qiling. Otasi nima deyishini bilmay Aminni bag'riga bosdi. Faqatgina yoshlar ojiz otaning shukronasidan xabar berardi. Bolalarni uxlatgach sotiladigan mahsulotlarning ro'yxatini tuzayotgan Samiraning eshigi taqqilladi. Otasi kirishga izin olgach hol ahvol so'radi. Gapni qayerdan boshlashni bilmay tutilgancha, "Qizim, senga uylanishga bir talabgor bor." "Kim ekan? Tanish odammi?" Otasi ha deb tasdiqlagandek bosh silkidi. "Kim?" dedi Samira. "Amin," dedi otasi qiziga tikilib. Samiraning vujudi u ismni eshitib titray boshladi. Boshini ko'tarib ancha gapirishga qiynalib turdi. "Unutmabdi-da. Mendan norozi ham bo'lmabdi," derdi. Qoshlarini sevinchla ko'tarib, "Uylanibdimi? Avval oila qurgan ekanmi?" dedi Samira. Shunda otasi, "Yo'q, birinchi nikohi. Buni aytguncha ancha ter to'kdi," dedi. Samiraning ko'zlari ma'yus tortib, "Holatimni aytdingizmi? Qizlarimni-chi?" "Borini yashirmay aytdim. U oyoq tirab turib oldi. Qizlaringni ham ta'minlashidan sharaf tuyishini aytdi. Axir qanday qilib unga buni ravo ko'ra olaman? Bu yuragim bir ahvol. Istalgan vaqt og'irlashib qolishim mumkin. Unga zahmat chektirishni istamayman. Meni deb o'zi rosa qiynaldi. Yana qiynalishini xohlamayman. Unga turmushga chiqolmasligimni ayting. Boshqa uni umidvor qilishni aslo istamayman." "Seni yaxshi angladim, qizim. Lekin u ham ishq o'tida yonib, boshqasini qalbiga sig'dira olmagani uchun yana eshigimiz ostonasiga kelyapti. U senga Alloh qadar qilgan juftdir, umr yo'ldoshdir, g'amxo'rdir. Buni kech tushundim. Ammo sen buni azaldan bilarding. Bu yog'iga Allohga yaxshi gumonda bo'l va bundan e'tiboran ko'zlarga haromdan parda bo'l. Agar biz yana qaysidir sabablar bilan uni qabul qilmasak, bizga Alloh taolo uchinchi imkoniyatni bermaydi," dedi qiziga mehr bilan. "Keyin yana agar shu yigitga tegmasang, sendan rozi emasman," deb hazilomuz kulib qo'ydi. Samira va otasi bu hazildan so'ng barobar kulib yubordilar. Ularning o'rtasida endi qo'rquv devori qulagandi. İki qalbning yillar keltirgan ayriliqdan so'ng ilk uchrashuv fursati yetdi. Samiraning uyiga kirishi bilan ota sog'inchi bilan ikki qizaloq yugurib chiqdi. Amin qaynotasi ruxsati bilan ularga sovg'alarni topshirdi. Ularni quchib peshonalaridan o'pib qo'ydi. Haqiqiy otalarning chehrasini unutgan bu jannat rayhonlari Aminni dadalari deb o'yladi. Shunda katta qizi, "Dada jonim, kelishingizni bilardim. Alloh sizni qaytarib berdi. Qizaloqim, endi Alloh bizlarni hech qachon ayirmasin," dedi uni ko'tarib. Tog'alari qizlarni olib, uni ichkariga taklif qilishdi. Ichkarida o'tirarkan, Humo ko'zdagi ichkariga kirib kela boshladi. Uni kuzatarkan, ko'zlaridagi ilgarigi shafaq nuri ziyoda bo'lganini ko'rdi. Samira ham unga tikilarkan, yuzining yulduz kabi yorug'lik sochishi, tunda qorong'u osmonni yoritgan oydek nur yuzlari porlayotganini sezdi. 6.5 yilning istirobi shu kirish va nigohlar to'qnashuvi tufayli so'ngandik. Samira gap boshladi. "Men sizni baxtli bo'lishingizni o'zimdan ko'ra ko'proq istayman. Qo'rqamanki,
Men sizga zurriyot dunyoga keltirib bera olmayman. Kunim faqat qizlarim bilan kechadi. Kechasi esa tanamdagi og'riqlardan ingrab uxlolmay chiqaman. Men sizga ayollik qila olmayman. Chunki zaifligimdan sizga e'tibor qila olmay, g'azabga uchragim kelmaydi dedi. Agar faqat nafsim uchun uylanayotgan bo'lganimda, allaqachon sendandan navqiron, go'zal va bokiraga uylangan bo'lardim. Biroq qalbim haqqini bera olmasdim. Agar sen zurriyot bera olmaslikdan qo'rqsang, bil, sening ikki gavharing mening zurriyotimdir. Agar sen menga mehr ko'rsata olmaslikdan qo'rqsang, bil, bu ufqdan chiqqan quyosh misoli ko'zlaringga har kun termulish menga kifoya qiladi. Agar sen tanang kasalligidan qo'rqsang, bil, shifo Allohdandir. Kel, gumonlarga qo'l siltab, duolarimizda yashaylik. Qalbimizning haqqini berishga 6 yil sabr qildik. Sen ham ortiqcha andishani qo'yda, baxtli bo'lishingga imkon ber. Birodarlaringiz, qarindoshlaringiz nima deydi? Birodarlarim meni go'shtimni chaynab g'ibat qilmaydi. G'ibat qildimi, men undan kechganim bo'lsin. Meni sendan o'zga qarindoshim yo'q. Otajonim haqning rahmatiga qovushdilar. Men yetimni qalbinga asrab olarsan dedi jilmayib amin. Va uzoq kutilgan nikohlari o'qildi. Ular saodat saroyining podshohi bo'lmish, Allohga go'zal gumon va duolar bilan yashab kelmoqdilar. Alloh taologa hamdu sano, butun koinot muallimi bo'lgan, hayotlari insonlarga namuna bo'lgan Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovatlar bo'lsin. Alloh taolo hech bir bandaga toqatidan ortiq sinov bermaydi, mukammal azob va uqubatlar yaratmaydi. Faqat insonlar bir-birlariga zug'um va fasod qilmasalar, bu asar Alloh taoloning bandasi ustiga og'irlik yuklamasligi, bil aks inson fitratiga shoshqaloqlik borligini ko'rsatib berish uchun yozildi. Hech bir qalb o'zi xohlamagan ishga majburlanmaydi, ayniqsa nikoh masalasida. Hatto Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlariga bir ayol kelib, "Yo Rasululloh, otam meni majburlab amakimning o'g'liga nikohladi" deganida darhol ajrashishni aytib, bu ishda tashabbus ko'rsatganlari haqida Oyisha radhiyallohu anhodan rivoyat qilinadi. Boshqa bir hadisda esa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam otanga yetkaz, bu nikoh Alloh va Rasuli huzurida botildir deb marhamat qildilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qalb ixtiyori ila bajarilmagan ishlarning oxiri bahayr bo'lmasligini anglaganlar. Bu asar va hayotiy qahramonlar to'g'risida yozar ekanman, Allohim muxlislarim va o'quvchilar qalbiga nafrat tug'dirmasligi uchun duoda bo'ldim. Asar orqali ota-onalarga behurmatlik tuyg'usi uyg'onmasligi hamda qalblarida va tafakkurlarida mu'tadillik tarozisini shakllanishini tilayman. Har bir satrni yozarkan men mu'tadil, eng to'g'ri yo'lni tutishga harakat qildim. Kamchiliklar, xatolarsiz barpo etilgan kitob faqat Allohning kalomidir. Asardan xato va kamchiliklar bo'lsa, Kamina Fahriya Yaqubdan deb bilasiz. Agar biror manfaat topsangiz, albatta yaratganning lutfidir. Bu asar orqali jamiyatimizda majburiy nikohlar, tabaqalanish, molparastlik va xiyonat kabi ilg'or jamiyat ildiziga bolta uruvchi illatlarning kelajagimizga salbiy ta'sirini olib chiqishga harakat qildik. Kimningdir tafakkur qilishga, farzandlarning ota-onalari va ota-onalarning farzandlariga bo'lgan muhabbat va shafqat rishtasi o'rtasiga har xil yomon gumonlar tushishini oldini olishga dars bo'la olsa, men o'z vazifamni bajara olgan bo'laman. Qimmatli umringiz daqiqalarini ayamay biz bilan bo'lganingiz uchun siz aziz muxlislarga va asar ixlosmandlarga chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Yuksak hurmat va muhabbat bilan Fahriya Yaqub.